xiyonat abror zohidov uzoq yurishdi azamat sovuq rus o'lkasining bepoyonligini yana bar bar otirgen, ifadana, lekin, ki, bir bor his qildi uning ikki yonida jipslashib o'tirgan ikki militsionerning yuzidagi ifodani zonadagi eng vahshiy zeklarda ham ko'rmagan edi vahshiylik qilmaydi lekin qarashlari shunchalar sovuqki kishan qo'lni burishga imkon bermaydi harakatsizlikdan suyaklar og'riydi hamma tomoni jips yopilgan bo'lsa da temirlardan singib o'tib etni junjiktirayotgan sovuq zabtiga oladi qayergadir yetganlarda azamatning ko'zini bog'lashdi bu choraning sababini u keyin bildi mahbus yo'lni eslab qolish uchun hech qanaqa imkoniyat qolmasligi shart lekin ko'z ochiq bo'lganda ham avtozak mahbuslar tashiladigan maxsus mashina bortining temir devorlardan boshqa nimaniyam ko'rish mumkin bo'lardi mantiqsizlik sababini ko'p o'tmay bilib oldi bu masalalarda qoidalarga bo'ysunish hamma narsadan ustun turadi turmaning maxsus qismiga kirgunlariga qadar azamatning ko'zini yechmadilar. yechmadilaryda edi azamat qora delfinga xush kelibsiz degan yozuvni o'qib yana ensasi qotgan bo'lardi sening xush kelishingni kutganlaru mulozamat qiladiganlar shunday xudo qarg'agan joyga beozor bir hayvonning nomini qo'yganlar ham bor ekan yana azamat o'zlariga qadrdon bo'lib qolgan sovuqdan tanasiyu shoxlari bo'y qizlarning bilaklaridek tirsillab turgan rusning cheksiz o'rmonidagi minglab oqqayinlarni shamol uyib tashlagan qor tog'larni ko'rmadi azamat beton o'rindiqda bir soatcha o'tirdi eshik sharaqlab ochildi kimdir azamatning ko'zlarini yechdi to'ladan kelgan ko'kko'z kishi ikki askar qo'shovida kirib kelgan edi u azamatning ko'ziga tikildi aftidan ko'kko'z azamatning ichki dunyosini o'rganishga harakat qilardi o'n soniyacha o'risning ko'k va o'zbekning qora ko'zlari urushish o'ynaganidan so'ng harbiy undan ko'zlarini uzmay gapirdi men mayor nikitinman hozir <laughs> qo'llaringni yechamiz sen kaftingni yuqoriga qilib devorga tiraysan tushunarlimi tushunarli lagerdagi itdan tortib lager boshlig'igacha murojaat qilganda grajdanin nachalnik deb murojaat qilinishi shart tushunarlimi tushunarli grajdanin nachalnik endi huquqlaring va umumiy qoidalar bilan tanishtiraman azamatning yana ensasi qotdi bunday jazoga hukm qilinganlarda qanday huquqlar bo'lishi mumkin yo'q bor ekan nikitin nikitingimacha o'qidi azamatning esda qolganlari etni junjiktirardi har kuni yarim soatdan radio eshitish imkoniyati beriladi lekin nazoratchi bu imkoniyatni bermasa e'tiroz bildirilmaydi o'n yil davomida namunali xulq ko'rsatsang o'n yildan keyin har kuni yarim soatdan televizor ko'rish huquqi beriladi yigirma besh yildan so'ng oqlashlarini so'rab ariza berishing mumkin yillar nikitinning og'zining bir chekkasidan xuddi yosh bolaga tushgacha o'ynab tur keyin onang kelib seni olib ketadi degandek chiqib ketardi o'n yigirma besh huquqlar arzimasday tuyulgani bilan tartib qoidalar anchagina ekan nikitin umumiy qoidalarning o'zini o'n daqiqacha o'qidi nazoratchi tuynikni ochishi bilan kaft teskari qilinib devorga tiraladi va ism sharif aytilib shu yerdaman grajdanin nachalnik deyiladi nazoratchi har besh daqiqada tuynukni ochgan taqdirda ham hech qanday sharoitda hech kim bilan uchrashuvga ruxsat berilmaydi savol bor yo'qligi so'ralmaguncha savol berish taqiqlanadi har qanday kichik ayb ham lager miqyosida eng og'ir jazoga hukm qilinishi mumkin azamatning ko'zlari tinib ketdi ochlik va sovuqdan sillasi quridi unga kiyimlar berishdi maxsus kiyimning yelka qismiga otning kallasidek qilib p z deb yozilgandi bu harflarning ma'nosi chaqilganda пожизнnni zaклюchenniy ya'ni butun umrlik qamoq jazosiga hukm qilingan mahbus degan ma'no kelib chiqardi azamat bir kishilik kamerada uch kun yotdi har kuni o'z vaqtida ovqat berishar kunning aniq bir paytida mayor nikitin u bilan suhbat o'tkazardi buning sababini keyin ham bildi mahbusning ruhiy holatiga ko'ra kelgusi taqdirini belgilaydigan mayor uni obdon o'rganayotgandi uchinchi kuni mayor azamatni butunlay lol qoldirib o'zbekcha salom berdi keyin angrayib turgan azamatga qarab yana ruscha gapira boshladi hayron bo'lyapsana sening o'zbek ekanligingni eshitib ishingni o'zim oldim o'zbeklar mening qadrdonlarim mening otam termiz garnizonida xizmat qilgan bag'ri keng yurtdoshlaring orasida esimni tanidim o'zbekning sening holingga tushishi meni juda ajablantiryapti millatingga hurmatim balandligi sababi seni qiziqtirsa so'zlab beraman nikitin azamatning javobini ham eshitmay xo'rsinib davom etdi yetti yoshimda ota onam avtohalokatda halok bo'ldi bizning u tomonlarda hech qanday qarindoshimiz yo'q edi men qo'shni o'zbek kampirning qo'lida qoldim sora xola farzandsiz edi yolg'iz yashardi u bor mehrini menga berdi bolalar uyiga olib ketishlariga yo'l qo'ymadi lekin taqdir menga bu mehribonni ham ko'p ko'rdi sora xola ko'z oldimda to'satdan vafot etganida o'n yasharlik bola edim kech kim yo'q uyda kampirni quchib yarim kun yig'lab yotaverganman keyin voqeadan xabar topgan qo'shnilar kirishdi menga o'zbekcha choponcha kiydirishdi va boshimga do'ppi qo'ndirib belimni bog'lashdi sora xolani ko'mib keldigu qaytib uyga kirolmadim ota onamning va sora xolamning rasmini quchib yig'lab ketaverdim moskva poyezdiga osilib katta shaharga kelib qoldim taqdirimga baribir bolalar uyida tarbiyalanish yozilgan ekan maktabni bitirayotganimda ota kasbiga qiziqishimni hisobga olib harbiy bilim yurtga yo'llanma berishdi mana o'zbekchasiga aytganda shu tomonlarga ham rizqimiz sochilgan ekan terib yuribmiz bu maskandagi eng dahshatli jazo shafqatsiz o'tayotgan vaqt ekan lekin uni hisoblashda mantiq yo'q edi xo'sh bir yil o'tar o'n yil o'tar lekin nima o'zgaradi o'limingni kutishdan ortiq azob bormi rossiya dunyoning rivojlangan davlatlari tajribasidan kelib chiqib o'lim jazosini bekor qilgandan so'ng eng oliy jazo bu soha tili bilan aytganda vishka butun umrlik qamoq jazosiga almashtirildi lekin bu almashtirish kimga yengillik berdi bunisi endi go'yo qator mantiqsizliklarning kattasi bunday mahbuslar saqlanadigan to'rtta qamoqxona ichida eng mashhuri bo'lgan qora delfindagi mahbuslarning aksariyati o'limni orzu qiladi so'radi so'raydi iltimos qiladi iltijo qiladi lekin ko'plar nomini eshitgandayoq dahshatga tushadigan ajal har qadamda bu mahbuslarni kuzatib tursa da o'z marhamatini ravo ko'rmaydi bunda mahbusning o'limini mahbus ham nazoratchilar ham xohlashadi Lekin yo'q. Hukm shunaqa, qonun bor. Mazkur qonunning asl sababini bunda yotganlar ham ularni qo'riqlayotganlar ham to'la anglab yetavermaydilar begunoh insonga imkoniyat beruvchi ushbu qonun azamatga ham najot bo'lishi mumkinligini o'zi tushunmaydi zero bu kabi va bundan ham og'irroq jazolarga loyiq insonlarning eng dovroqlisi odamxo'r chikotilo qo'lga olingunga qadar to'qqiz nafar begunoh inson uning jinoyatlarida ayblanib sud hukmi bilan otib tashlangan va har safar organ xodimlari shuncha xunrezliklarni amalga oshirayotgan aynan o'sha qotilni qo'lga tushirib jazolashayotganlarga amin bo'lishgan azamatni uch kishilik kameraga kirgizishganda dastlab bu xonadagi tartib sharoit uni lol qoldirdi xonada uch kishilik kameraga kamida o'n kishini tiqishar bitta matras yarimta yostiq uchun o'zaro mushtlashuv bo'lib ketardi hojat uchun mo'ljallangan xona burchagiga yaqinlashib bo'lmaydi o'ta yoqimsiz ter isi paytavalardan kelgan tarovat bilan aralashib ko'zni achitadi bu yerdagi uchta karavatning ikkitasiga oppoq choyshablar yostiq matraslar shunday taxlanganki qirrasi non kesadigandek biroz zax bo'yini aytmasa yoqimsiz hid ham sezilmaydi eshik ochilishi bilan ichkaridagi ikki nafar mahbus sakrab turib qo'llarining kaftini yuqorilatib devorga tiradilar va navbat bilan baland ovozda gapirdilar mahbus nikolay ivanovich kozak shu yerda mahbus leonid petrovich sviridov shu yerda azamatning ikki qo'lini qayirib boshni egib kelayotgan askarlardan biri uning qo'lini yechdi lekin boshini ko'tarishga ruxsat bermadi ikkinchi askar xonaga ko'z yugurtirdi va e'lon qildi sizlarga yangi hamxon olib keldik azamat sagatov savollar bormi ikki mahbus baravar qichqirishdi yo'q grajdaniy nachalnik yaxshi eshikdan kirgan 3 askar matras cho'yshab va ko'rpa yostiq keltirib bo'sh kravatga ke tashladi keyin uchovlashib chiqib ketishdi eshik yopilib tuynuk berkitilgandan so'ng mahbuslar ko'z qiri bilan yana bir bor nazoratchilar chiqib ketganiga ishonch hosil qilgach qadlarni rostlashdi azamat boshini ko'targanida birinchi mahbus yerda tizzasini quchoqlab o'tirar ikkinchisi unga tikilib turardi azamat qo'l uzatib o'zini tanishtirdi azamat Lyonia. azamat devorga suyanib o'tirgan mahbusning yoniga bordi va unga ham qo'l uzatdi azamat mahbus o'girilib qaradi azamat umri bino bo'lib bu qadar g'alati nigohga duch kelmagandi hissiz sovuq jon alomati yo'q lekin nimasidir borki odamga qattiq ta'sir qiladi mahbus deyarli pichirlab gapirdi nachalnik tanishtirdi ku yana nima deysan azamat o'sal bo'lib qo'lini tushirdi ularni kuzatib turgan leonid azamatga qaradi qo'yaver bu o'zi bugun faylasufning kayfiyati yo'q azamat karavotga joy soldi va uning chetiga o'tirgan ham ediki devorga tikilib turgan faylasuf o'ziga o'zi gapirganday dedi ruxsat yo'q azamat unga o'girilib qaradi nima uyqu vaqti e'lon qilinmaguncha karavatdan foydalanishga ruxsat yo'q buning ustiga yostig'ingni bunday taxlaganing uchun uch kun mehmonxonada yotasan kamiga bizni ham baloga qoldirishing mumkin azamat sheriklarinikidek uchli qilib taxlangan yostig'iga tikildi uning choki ko'rinadigan tomonga qilib qo'yilgan ekan azamat teskari qilib boshqatdan taxladi uni kuzatib turgan lyenya oyog'i bilan yog'och kursini surdi o'tir azamat kelib o'tirdi surdiyнa uning qarshisiga kursisini qo'ydi va o'tirib dedi boshla azamat hayron bo'lib so'radi nimani boshlay lyunyaning ko'zlari sovuq chaqnadi u azamatning tizzasiga kaftini qo'yib g'ijimladi va sekin javob berdi Hammasini, hammasini bir boshdan boshla. talablariga binoan o'z taqdirini so'zlab berayotgan azamat kirayotganida qaddi egik bo'lganligi uchun eshik tashqarisiga yopishtirilgan qog'ozdagi matnni ko'rmagandi unda quyidagi qisqa ma'lumotlar bitilgan edi birinchi mahbus leonid petrovich sviridov laqabi bubon 1993-1996 yillarda 11 nafar kishining joniga qasd qilgan vahshiylikka moyil ikkinchi mahbus nikolay ivanovich kazak laqabi faylasuf umumiy qotilliklari soni noma'lum 7 tasi isbotlangan miniyilda keltirilgan qochishga va odamxo'rlikka moyil bir oydayoq azamat dahshatli haqiqatni anglab yetadi huquqlar zig'irdek qoidalar hukmidan mahbus itdek edi de. itlarni xafa qilmaylik qaysi it bu mahbuslar qilgan ishni qilibdi faylasuf deganlari nikolay kazak navbati bilan yetti ayolni zo'rlab o'ldirgan uchtasining etini it ham o'zi kabi jonzotning etini yer lekin ochlikdan o'lmaslik uchun yeydi o'zi kabi jonzot o'lib yotgan bo'lsa go'shtidan bir parcha yeydi va to'ysa qanoat qiladi tirigini o'ldirmaydi faylasufga o'xshaganlarni insonga ming yillar davomida sadoqat bilan xizmat qilib kelayotgan itdek bir jonivorga o'xshatish bo'lmas lekin bir jihatdan bu mahbuslar va itlarning o'xshash tomoni bor edi bu nazoratchilarga bo'ysunishda yaqqol namoyon bo'lardi buyruqni bajarishda it ham manavi mahbuslar ham birdek buyruq so'zsiz ado etilmog'i shart yot desa yotasan tur desa turasan lekin bunda ham itlarning huquqlari ko'proq buyruqni bajarmasa nari borsa tepki yedi lekin mahbusning buyruqdan bo'yin tovlashi bu zonada aql bovor qilmas hodisa bu mahbuslarning yo'qotadigan hech narsasi yo'q azamat eshitgan sungorkin degan mahbusning qiziq taqdiri bo'ldi allaqachon o'limni bo'yniga olgan sungorkin nazoratchining miltiq qo'ndog'i bilan turtishiga qo'l oyog'i kishalanganligi bois tishi bilan javob berishga harakat qildi ko'zlari yonib so'yloq tishlar nazoratchining gardaniga chang solganida lagerda to'polon bo'lib ketdi to'rt nafar soqchi yugurib keldi sungorkinga tashlanishdi va uni yerga yotqizishdi shu ondayoq jazo turi o'ylab topildi qo'l oyoqlar baquvvat kirza etiklar bilan bosib turildi va avtomat qo'ndog'i bilan sungorkinning tishlari qoqib tashlandi shundan keyin mahbusni kanalizatsiyaning mustahkam qovuriga bog'lab qo'yishdi sungo'rkin dastlab og'riqdan azoblandi ikkinchi kuni ochlik og'riqni yengdi yu tuniki tovoqda olib kelingan yovg'onga tashlandi shu joyda yana ikki o'xshadi Sungorkin qo'li bog'liqligi bois yuzini idishga bosdi lablari kuysa ham sho'rvani xo'rillatib ichi boshladi idish ag'darilib sho'rva oqib keta boshladi beton polni yalayotgan sungorkin mahbuslarning yodidan chiqmas bir saboq bo'ldi bu voqeani o'z ko'zi bilan ko'rgan yoki hech bo'lmaganda eshitgan mahbuslar har qancha botir bo'lishmasin popuklari pasayib qolardi hali azamat bu gaplardan bexabar uni hozir bir savol qiynaydi ko'zlari sovuq chaqnab savoliga javob kutib turgan lyenaga nima deydi bor gapni aytsa bu azoblarga begunoh hukm qilinganining so'zlab bersa ishonarmikin yoki boriga baraka deb bo'yniga qo'yilgan ayblarni tasdiqlab turaversinmi lekin vaqti kelib bir kuni unga qo'yilgan ayblovdagi jinoyatlarga qodir emasligi begunohligiyu yolg'on gapirgani bilinib qolsa zonaning temir qonunlariga qat'iy bo'ysunadigan hamxonasi uni tinch qo'yarmikan qamoqqa ilk bor tushgan mahbuslarning aksariyati o'zining begunohligini ta'kidlaydi yangi mahbus kelganiga qadar uning qaysi jinoyatga qo'l urganligi yu qanday jazoga hukm qilinganligi bo'yicha aniq ma'lumotga ega bo'ladigan bu ma'lumotlar bo'lmagan taqdirda ham ko'zga bir qarab insonning ichki dunyosiyu uning nimalarga qodir ekanligini aniq biladigan zonaning mahalliy fuqarolari begunohlarning safsatalarini eshitib ensalari qotadi yangi mahbus esa shuncha bosqichlarda bo'yniga jinoyatchi degan tamg'a ilinaverganda topolmagan haqiqatni kelib kelib turmada topadigandek aybsiz qamalganini aytib tirishaveradi shularni o'ylagan azamat bor gapni aytib berishga qaror qildi onasining yolg'iz o'g'li otasining yodgori azamatni harbiydan qaytishi bilan ko'p o'tmay uylantirib ham qo'yishdi begonaga emas o'zlariga yaqin shifoxonada ishlaydigan oppoqqina hamshira qiz zarifaga azamat zarifani zimdan kuzatib yoqtirib yurardi yigitdagi hislarni ham qizning jilmayib qo'yishini ham kattalardan kimdir sezgan ekanmi ko'ngillar ochilmayoq to'y boshlanib ketdi shiringina oila qurildi azamat to'ydan keyin ham qizni yoqtirishni aytmadi zarifa ham ko'plab kelinlar kabi yangi oilasining xizmatiga kirishib ketdi yil o'tmay hammani quvonchga to'ldirib o'g'illi bo'lishdi azizbek tetapoya bo'la boshlaganida zarifa bolasini qaynonasiga tashlab ishga chiqib ketdi oddiy kunlarning birida azamatning hayotida tub burilish yasagan voqea sodir bo'ldi azamat o'zlarining yaqinidagi poyabzal fabrikasiga ishga kirgandi qiziq qiziq zamonlar edi davr o'tgan lekin undan yodgor planlar qolgan azamat ishlaydigan fabrika nima bo'lganda ham rejani bajarishga tirishar tayyor mahsulot kimga kerakligi bilan hech kimning ishi bo'lmasdi bu uslub ko'p o'tmay o'z natijalarini bera boshladi maosh olmaganlarning uchinchi oyida tashkilot rahbariyati maosh aniq beriladigan kunni belgiladi shu kuni azamat yaxshi kayfiyatda uyg'ondi ishga ketish oldidan shiringina uxlab yotgan azizbekni o'pib uyg'otdi keyin og'zini to'ldirib va'da berdi o'g'lim bugun senga shokolad olib kelaman bolakayning katta ko'zlari chaqnadi u anchadan buyon an, o'ylab yurgan orzusiga erishayotgan edi uy shokoladmi qani hozirmas kechqurun ishdan qaytayotganimda olib kelaman yanachi yana, yana senga o'yinchoqlar ham olib kelaman azizbek dadasining bo'yniga osildi ishxonaga yetib kelganida hali maosh to'g'risida hech gap yo'q hamma o'zining kundalik yumushini boshlayotgan edi kechgacha kutishdi kutilmagan yangilik bo'lmadi lekin rahbariyat o'z ishchilarini aldamadi o'sha kuni to'g'rirog'i tunda ishchilarga maosh o'rniga yigirma juftdan o'zlari tikkan poyafzal tarqatildi azamat hamma ketganidan keyin ham uzoq o'tirdi qo'lidagi tumshug'i katta botinkani hatto bittagina shokoladga almashtirishga ko'zi yetmay xo'rligi keldi keyin maoshini qopga tiqib chetga irg'itdi da xotini ishlaydigan shifoxona tomon yo'l oldi o'sha kuni zarifa navbatchi edi azamat shifoxonada xotini bilan dardlashish ro'zg'or tebratishning yo'llarini maslahatlashishni niyat qilgandi u hamshiralar xonasiga tomon yo'l oldi yo'lak oxiridagi xona eshigi yopiq lekin qulflanmagan ekan azamat eshikni ochib kirdi xonada hech kim yo'q azamat yonidagi xonada atrofi tibbiy mato pardadek qilib o'ralgan karavotdagi g'ichirlash ovozini eshitdi garchi haqqi ham xohishi ham bo'lmasida azamat beixtiyor unga yaqinlashib pardani surdi surdi yu ko'rdi zarifani yaqinda ishga kelgan yosh shifokorning quchog'ida ko'rdi ikkisining baqraygan ko'zlarini ko'rdi azamatni sochlarining uchidan boshlab tovonigacha kuydirib kelgan to'lqin yana qaytib boshi tomon tamam o'rmalaganida u go'yoki eng to'g'ri qarorga kelib bo'lgandi g'azabdan yonayotgan bo'lsa da o'zini tuta bildi qahr otini jilovladi odatda bunday vaziyatlarda kelib chiqadigan og'ir janjallardan qochdi oriyati bunga yo'l qo'ymadi u zarifaning sochidan tortib pastga sudradi va xuddi birov eshitib qolishdan qo'rqqandek qulog'iga shivirladi agar agar azizbekka yaqinlashsang so'yib tashlayman hoziroq mana bu haroming bilan yo'qolasan sir sirligicha qolsin sen iflosni deb bolam aybdordek voyaga yetmasin azamat yigitga yuzlandi sen yoki mana bu iflosning qorasi shu atrofda ko'ringan kuni ikkoving ham it o'limini topasanlar buni ol ko'zimdan yo'qol tez yo'qol azamat uyga qanday yetib kelganini bilmaydi sokin tunda buvisining quchog'ida uxlab yotgan azizbek dadasining ustma ust o'pishidan cho'chib uyg'ondi bemahalda qaytgan o'g'lining bu qilig'idan hayron bo'lgan sabohat xola paypaslab topgan ro'molini o'rashga ulgurmadi yolg'iz farzandning so'nggi so'zlari uni butkul hayrat va dahshatga botirib tashladi azizbekni hech kimga mutlaqo hech kimga bermang aya ayniqsa zarifaga kelsa dadasi olib ketdi deng nimagaligini so'ramang men ham aytmay bolani ehtiyot qiling meni kutmanglar azamat sabohat xolaning hayhaylashiga qop qora katta katta ko'zlardan shashqator yosh oqizib yig'layotgan o'g'lining qo'l cho'zib talpinishiga ham qaramay ko'chaga otildi duch kelgan mashinaga o'tirib duch kelgan tomonga ketdi uning uchun hozir shu yerlardan uzoqroq ketsa bas edio'n besh respublika yuzdan ortiq xalqning boshini birlashtirishga rosa uringan sssr degan davlat parchalanib majburan qovushtirilgan og'a inilar bir birlari bilan deyarli yuz ko'rmas bo'lib ketgan paytlar edi uyini oilasini tark etgan azamat harbiyda orttirgan do'stlarini esladi go'yo o'sha og'aynilarning oldiga borish hammasini esdan chiqaradigandek barcha muammolarni hal qilib yuboradigandek tuyuldi azamat ham xars havola qilib bepoyon yurt sari yo'l oldi harbiyda alpqomat bo'lib yurgan azamat xuddi desantda xizmat qilgan paytlaridagiday tasavvur qilib kelgan rus yigitlarini o'tgan yillar bilan aroq ancha to'kib qo'ygan ekan yaqin do'sti quroldosh birodari alek uni kutib olib uyiga boshladi alik undan oilasini so'ramadi nima tashvish bu yerlarga boshlab kelgani bilan qiziqmadi o'ttizga yetmayoq sariq sochlari to'kilib peshonasi yalang'ochlanib qolgan alekning semiz xotini bizning yovg'onga qiyos karam sho'rva pishirdi azamat aroqni qaytarmay ichardi lekin uning ichi aleg va uzoqdan kelgan mehmon sharafiga kirgan ikki o'risning ichi oldida tatib ko'rishday bir gap ekan azamat uyg'onganida soat o'nga yaqinlashgan lekin hali uy egalari turish to'g'risida xayollarga keltirmay uxlab yotishardi u shahar yaqinidagi alekning qaynonasiga qarashli yog'och uydan tashqariga chiqib kerishdi posyolkadagi одамлар энди энди g'imirlab chiqa boshlagan эдилар азамат atrofni aylandi бир уй нардаги hovlidan болтанинг овози eshitildi yog'och panjara ortida yoshkina rus juvoni qarsillatib o'tin yorardi juvon azamatga tomon o'girilib jilmayib qo'ydi zavqi kelgan azamat birinchi bo'lib gap boshladi yordam beraymi juvon savolga savol bilan javob qaytardi mehmonmisiz ha o'zbekistondan kelganman qo'shningiz alekning do'stiman o'zbekiston uzoq bo'lsa kerak a azamat juvonning qo'lidagi boltani olib javob berdi ha anchagina azamat lena tanishganimdan xursandman alig uyg'onib azamatni topib kelguncha o'tin yorib bo'lingan lena yolg'iz qizalog'ini bog'chaga jo'natib azamatni bir krujhka sut bilan siylashga ham ulgurgan edi shu kuniyoq azamat lenanikida qoldi ikki bolasi xotiniyu qaynonasi bilan uychasida qisilib yashayotgan aleg ham umuman qishloqdagilar ham buni ayb qilishmadi azamat shu yaqin atrofdagi cho'chqa fermasiga ishga joylashdi mahalliy sharoitga ko'nikib kirishib ketdi endi avvalgi azamat kun sayin yo'qolib borayotgandi tayyor uy tayyor xotin bo'lgandan keyin hujjatlarni to'g'irlash ham qiyin kechmadi u to'la to'kis fuqaroga aylanib oldi bu kunlarning tamal toshi o'sha paytlarda qo'yildi cho'chqalar bilan o'tayotgan oddiy kunlarning birida ishdan qaytgan azamat ostonada turgan eski harbiy botinkani ko'rib hayron bo'ldi ichkariga kirayotganda lena kuyib pishib gapirayotgandi stepan hammasi tamom bo'lgan irina endi seni ota o'rnida ko'rmaydi ket stol mushtlandi ortidan xirilloq ovoz chiqdi men qizimni kelgindining qo'liga qoldirmayman azamat farzandiga mehri bunchalar kuchli va lomat otani ko'rishga qiziqib eshikni ochganda dimog'iga aroq va tamakining hidi gu'p etib urildi telpagining iplari osilib yotgan eski paxtaligining yag'iri chiqib ketgan rus mujigi eshik tomonga o'girildi tikandek soqollar zahl tortgan yuzni qoplab ketgan o'siq qoshlar ustidagi ko'zlar senmisan mening o'rnimni egallagan degandek tikilib turardi til ko'zlarni quvvatladi o'zlari ekanda qahramon tarakandek bosib ketdilaring hammangni qirish kerak qirishni azamatdan boshlashni niyat qilib o'rnidan turgan stepan birinchi bo'lib qo'l ko'tardi jismonan baquvvat azamat qizishib ketib uning ta'zirini berib qo'ydi og'ir jarohatlar bilan stepan kasalxonaga azamat patrul mashinasida militsiyaga olib ketildi keyin hammasi odatdagidek prokuratura sud azamat hamma bosqichda aybdor deb topildi bezorilik yoniga millatlararo ziddiyatni keltirib chiqarishga urinish degan ayblov qo'shilib hukm ancha jonlandi va azamat to'rt yilga kesilib ketdi uch yilda qaytib chiqqanida u o'z yurtini bolasini emas shu kunlarga tushishiga sabab bo'lgan lenaning qishlog'ini qoralab keldi bu paytda azamat bilan stepan talashgan o'rinni bir gruzin egallagan xotini bilan ajrashgan alek noma'lum joylarga ravona bo'lgan edi azamatning hikoyasini tinglayotgan bu bovnni birgina jihat qiziqtirardi yangi hamxonaning qaysi qahramonliklari qora delfinga yetaklab kelgan umuman bu odamdan nimani kutish mumkin zonadagi har bir mahbus o'zicha bir olam zeklar jimitdek mahbusning poyini o'pishga tayyor turishi soqoli ko'ksini qoplagan chollar bunda yoshgina bo'lsa da ozodlikda hammaning etini junjuktirib qamoqqa tushish baxtiga muyassar bo'lgan yigitchalarning xizmatini qilishi oddiy hol bitta lagerda hatto bitta binoda birga bo'lgan ammo bir birini umuman ko'rmagan mahbuslar bu yerda g'oyibdan bo'lsa da bir birlariga bo'ysunadi o'sha şey ko'rmagan lekin qilgan ishlari dovurg'i temir panjaralar orqali yetib kelgan mahbuslarni o'zlariga birday qabul qilishadi azamat hammaning og'zidan tushmaydigan grozniy laqabli mahbusni ko'rib ensasi qotgandi jikkakina grozniyni azamatlarning xonasini shamollatish maqsadida panjara qoldirilib eshik ochib qo'yilganda soqchilar burnini yerga tekkizguday qilib olib o'tib ketishgandi ko'rgan odamga bu manzara hatto kulgili ham ko'rinardi to'rt nafar baquvvat soqchilar bir burda mahbusni xuddi yo'lbarsni olib ketayotgandek vajohat bilan sudrab olib o'tishdi keyinchalik grozniyning jinoyatlarini eshitgan azamatning badallari junjikib ketdi xotinini xiyonat ustida ushlab olgan grozniy unga qo'shib o'zining ikki qizini ham chavaqlab tashlagan keyin uyini yoqib yuborib qo'lga tushgunga qadar yana to'qqiz ayolni vahshiylarcha o'ldirib yuborgan ekan bu yerda qilingan jinoyatga ko'ra ham soqchilarning ham mahbuslarning muomalasi belgilanadi soqchilar qanchalar ehtiyot bo'lsalar mahbuslar shunchalik ko'kka ko'taradilar hali bubon azamatni bu yerga nima yetaklab kelganini yaxshi bilmaydi azamatning o'zi ham qilgan jinoyatini to'la to'kis anglab yetmagan lenaning qishlog'idagi o'rnini butkul yo'qotgan azamat shaharga ketdihisni qilib kun ko'rib yurdi yurtiga qaytish xayoliga ham kelmas kelganda ham unda na oriyat na imkoniyat bor edi shunday kunlarning birida azamatga yaxshi odamlar uchradi ko'chada olti yuz raqamli mersedesning baloni qo'yib yuborib nima qilishni o'ylab turgan bu yurtlarda novi ruskиy deb ulug'lanadigan rus yigitga azamat yordam berdi boyvachcha uni dala hovlisiga olib ketdi azamat yuranikida ham issiq o'ringa ham to'rt besh tangaga ega bo'ldi uning vazifasi juda oson juda oddiy edi dachani qo'riqlash kechasi qo'yib yuboriladigan ikkita nemis avcharkasini boqish va salom yura haftada bir <laughs> marta dachaga qadam ranjida qilardi kelganda ham o'ziga o'xshagan 2 ikki uchta badavlat o'rtoqlari bilan yosh <laughs> yosh qizlarni yetaklab kelishardi tong otguncha bazmi jamshid davom etar keyin tushgacha uxlashardi bunday paytlarda azamat yuraning buyrug'iga ko'ra hovliga hech kimni kirgizmas eshiklarni tambalab tashlardi yuraning yana bir qiziq buyrug'i bor edi ketayotgan paytida azamatga xonasiga kirib turishni buyurardi mashinalar chiqib ketgandan keyingina azamat hovlini supurib qo'yar lekin uy ichiga kirmasdi uyni keyinroq yura yuborgan bir yigit kelib yig'ishtirib ketardi million hattoki milliardlab g'ofil bandalar singari azamat ham mana shu issiq o'rnini yo'qotib qo'yishdan qo'rqib kelajagini o'ylamay yurardi lekin bu dala hovlida bo'layotgan ishlar bir kuni uni shu kuylarga solishni bilganidam edi o'sha kuni ham yura tikandek sochlarini tikka qilib boshining markaziga qirra qilib uyilgan ikki yigit bilan bir qizni boshlab keldi qiz hali juda yosh nari borsa o'n yetti o'n sakkizga kirgan azamat darvozani yopib xonasiga kirib ketdi bugun bemalol uxlasa ham bo'ladi uy ichida odam bor qattiq qo'riqlashga hojat yo'q azamat burjuykaning issig'idan uyqu elitib pinakka ketdi tun yarmidan oqqanda yura uni turtib uyg'otdi azik tur qani yur bugun mening saxiyligim tutgan kun seni bir mehmon qilay bahonada do'stlarim bilan ham tanishtirib qo'yaman azamat yuraning bu g'alati kutilmagan taklifini mastlikdagi tantalikka yo'ydi taklif o'ziga ham yoqib tushdi tayyor ziyofatni ahmoqlargina rad etishadi bahonada o'zi qo'riqlayotgan uyning ichini ham ko'rib oladi muhtasham zalning dasturxon tuzalgan stol o'rnatilgan qismi teatr sahnasini eslatardi baxmal pardalar tutilgan xona burchagi kuchli projektorlar bilan yoritilgan azamat nima maqsadda bunday qilinganini o'ylab ham ko'rmadi uni ko'proq kattakon tovuq butunicha pishirib qo'yilgan uzun uzun shishalar joy olgan dasturxon qiziqtirardi azamat oynavand mebel ichiga ustalik bilan o'rnatilgan kameralarni ham ko'rmadi yuraning butun badanlarini tatiirovkalar bosib ketgan ikki do'sti dasturxon atrofida o'tirishar gavana deb atalmish bahaybat sigaralarning tutuniga to'lib ketgan xonada boya kelgan qiz ko'rinmasdi yura qadahlarga to'latib aroq quydi ichdilar uchinchi yo to'rtinchi qadahdan so'ng yura stol ostidan bitta shisha chiqardi va azamatning rumkasiga to'latib aroq quydi va shunday dedi bu osobiysi davramizga kech qo'shilganing uchun shtrafnoy azamat uni ham ichib yuborgandan so'ng yura qinga solingan dastasi chiqib turgan pichoqni uzatdi qani azik azamat pichoqni charim qindan chiqardi bu ikki tig'i yaltirab turgan rostakam xanjar edi olmani ikkinchi qo'liga olgan azamat ko'z oldi qorong'ulashib gursillab yiqildi u dahshatli og'riqdan o'ziga keldi ko'ziga tushgan kuchli yorug'lik butun tanasi bo'ylab taralgan g'alati hisdan boshi aylandi og'riq qo'lidan tarqalayotgandi azamat qo'lini bo'shatmoqchi bo'ldi lekin qayirib turganlardan biri oyog'idan chalib yiqitdi va ustiga minib oldi kimdir uning peshonasiga to'pponcha tiradi qimirlama azamat o'zining qayerdaligi bular kimlar ekanligini anglashga urindi jimirlayotgan ko'zlariga derazadan taralayotgan quyosh nurlari urilardi bir lahza voqelikni anglolmay karaxt ahvolga tushdi keyin anglagani butun umr yodidan chiqmaydi bu dahshatli manzara tushlariga kiradi vahimadan ko'zlari chaqchayib sakrab turib ketadi taqiqlanganiga qaramay kunda yangi yangi nomlar bilan internet saytlarida paydo bo'layotgan ko'cha ko'yda yomg'irdan keyingi qo'ziqorinlardek bosh ko'tarayotgan kichik do'konlardan tarqalayotgan bu tahlid qisqa metrajli filmlarga qarshi butun dunyo afkor ommasi bilan bir qatorda rossiya hukumati ham kurashmoqda edi aksariyatining syujeti bir xil bir necha daqiqa mobaynida ko'z ko'rib quloq eshitmagan shafqatsizlik shahvoniy ko'rinishdagi suratga olinadi nihoyasida kimdir odatda hech gapdan bexabar qiz vahshiylarcha o'ldiriladi non berma tomosha ko'rsat deguvchilar istagancha topiladi shunday ekan bunday filmlarga ham istagancha tomoshabin bor hafta o'tmay shunday san'at asari ishqibozlarning kompyuterlari yo'q uyali telefonlarni egallaydi bu tomoshaning orqasida minglab millionlab pul o'ynaydi bu yo'nalishdagi ijodkorlarning ham ijodlari ming taqiqlarga qaramay gullab yashnayveradi shaharlarda nazorat kuchayib bu kabi filmlarni suratga oluvchilarning anchasi fosh etilishi va jazoga tortilishi muammoga to'la to'kis barham bera olmadi jihozlash va kerakli qahramonlarni topish aytarli xarajat va harakat talab qilinmaydigan bu kabi studiyalarning biri aynan azamat qo'rqilayotgan dala hovliga ustalik bilan joylashtirilgan kelgindining mehribona yura esa bu kabi xunrezliklar ortidan dunyo dunyo pul to'plab yana xuddi shu yo'ldan qaytishni xayoliga ham keltirmagan inson edi oxirgi filmlari katta narxlarda sotilib yangi yangi buyurtmalar tusha boshlaganida uning izidan tushishdi lekin qisib olishi mumkin bo'lgan xalqa toraya borganida yura vahimaga tushmay hammasini sovuqqonlik bilan hal qildi vositachilar orqali ijaraga olingan hovliga azamat keltirildi azamatning ko'zlari yerda qip yalang'ochligi yetmaganday badani tilingan kechagi qizga tushganida seskanib ketdi eng dahshatlisi qizning bo'ynida g'ajilgan kabi iz qolgan edi azamatning tishlari g'ijirladi og'zidan g'alati tam keldi beixtiyor tuflab yuborganida og'zidan qotib qolgan qon laxtalari to'kildi qon o'ziniki emasligini bilganida ko'ngli ag'darilib o'qchib ketdi uning ikki qo'lini qayirib ko'tarishayotganida kimdir qizning oldida yotgan tungi ziyofat chog'ida azamat olma artgan xanjarni paketga ehtiyotlik bilan solayotgandi hammasi yura kutgandan ham silliq kechdi azamatning muqaddam qamalganligi qolaversa dalillarning mutlaq rad qilib bo'lmas darajada ekanligi tufayli ish muvaffaqiyatli yakun yasalayotganida yura allaqaysi dengizning qumli qirg'oqlarida oftobda toblanib yotardi hamtovoqlari cho'ntak telefoniga qo'ng'iroq qilib hammasi silliq kechayotganini aytishganida u mamnuniyat bilan qo'llarini bir biriga ishqab qo'ydi endi dam olishdan ko'ngildagidek maromiga yetkazib yangi loyihaga qo'l uraverish mumkin azamat dunyo voqealariga unchalik qiziqmasdi lekin butun dunyoning og'ziga tushgan voqealar uning ham qulog'iga kirmay qolmadi taqdir bu maskanni ravo ko'rganida azamat dahshat bilan birga hayrat hissini tuydi hayrat qanday insonlar bilan bir tom ostidaligida har kuni uzun tor yo'lak bo'ylab qisqa muddatli sayrga olib chiqib ketayotganlarida u imkon qadar atrofni o'rganishga harakat qilardi bilganlari lol qoldirardi o'zlarining xonasidan keyingi uchinchi xona eshigiga yozilgan ma'lumotni o'qish uchun bir hafta vaqt kerak bo'lgandi chunki soqchilar uni eshiklar oldidan juda qisqa muddatda olib o'tib ketishar yana o'girilishga ruxsat berishmasdi bir haftada har kuni o'qib o'tilgan ikki uch so'zdan tugal ma'lumot hosil bo'ldi andrey chikotillo o'ttiz kishining qotilligida ayblangan o'zi ellik uch kishini o'ldirganligini tan olgan azamatning etlari jimirlab ketdi kechqurun hamxonalari bilan yolg'iz qolganda u lenadan sekin so'radi nahotki o'sha mashhur chikotillo ham shu yerda bo'lsa lyena g'alati kuldi mashhurligini bilibsanu vishkani eshitmabsan da u bu yerda juda qisqa vaqt bo'lgan adashmasam o'n yilcha bo'ldi yu otib tashlanganiga eshikdagi ma'lumotni o'qibsan shekilli uni nega olib tashlamaganlarini hech kim bilmaydi balki bizga qarata shu iflos bilan birg go'rsanlar degandek tegishmagandir lyena bir lahza o'yga tolib sekin qo'shib qo'ydi o'zi hammamizning davomiz vishka lekine buning ilojiyoq shu kuni lyenya azamatga o'zining taqdirini bu yerga tushish tarixini so'zlab berdi leonid mashaga uylanish niyatida edi masha ham ko'zoynak taqib yuradigan sal badqovoq odamoviy yigitning niyatini bilar keltirgan sovg'a salomlarini olar lekin to'yni orqaga surar bu masalada sira gaplashgisi kelmasdi ke yigitning muhabbati samimiy u oila qurish ko'p ko'p farzandlarga ota bo'lishni niyat qilardi lekin qiz hali bunday narsalarni o'ylamas uni ko'proq to'kin ziyofatlaru maishat qiziqtirardi shunday ziyofatlardan birida qiz ancha chegaradan chiqib ketdi ichkilik bilan musiqadan mast bo'lib unga ko'zini suzayotgan kelishgan yigitni uyiga sudradi lyena ham aynan shu kuni qo'lida gul bilan mashaning uyi oldida qizni kutayotgandi begona yigit bilan qo'ltiqlashib kirib kelayotgan masha yigitni ko'rib ko'rmaslikka oldi lyena bir lahza qotib qoldi qo'lidagi gul pastga tushib sochilib ketganda ular ikkovlashib 4 qavatdagi uyga kirib ketishga ulgurishgandi balki leonid ko'pchilik oshiqlar singari bu vaziyatda muhabbatidan voz kechib jo'nab qolganda taqdiri millionlab insonlar singari kecharmidi lekin lyunya butunlay boshqa xulosaga keldi qiz adashgan hammasiga qizni sudrab ketayotgan anovi yigit aybdor uning qo'lidan qutqarish lozim eshik ochiq edi lyuna ichkariga kirganida ular allaqachon ichkilikni boshlab yuborishgan qiz qiqirlab kulardi yigitning ovozi keldi avi so'takmidi kavalering ha lekin o'rtamizda hech narsa bo'lmagan uylanarmish vav wow, qara ya haliyam shunday yaxshi yigitlar bor ekan lyuna ularning ustiga bostirib kirdi lekin kutilganidek u ikkisi sarosimada sakrab o'rinlaridan turib ketishmadi aksincha masha pinagini ham buzmay unga gapirdileoniotib uning baqrayib qarab turishidan g'azablangan yigit o'rnidan turib yelkasidan itarib eshik tomon sura boshladi g'azablangan lyonya yigitga qo'l ko'tardi lekin bir mushtiga baquvvat yigit o'nta javob qaytardi keyin sulayib qolgan leonidni sudrab podyezdga uloqtirdi va qaytib kelib hammasini va mayli maylixotira kuzatib turgan qizning pinjiga otildi lyuna boshini changallab uzoq o'tirdi o'rnidan turganida uning vujudida uyg'ongan nimadir tufayli qat'iy qarorga kelib bo'lgandi qo'shnilar bir necha kun o'tib bu kvartiradan kelayotgan badbo'y hid tufayli militsiyani chaqirishganida lyena bu yurtlardan minglab chaqirim uzoqlashib ketgan endi u butunlay boshqa odamga aylangan edi yillar o'tib qo'lga tushganida militsiya faqat o'sha ikkisining o'limidagi leonidning qotilligini to'liq isbotladi dalil sifatida ko'rsatilgan kichik lo'mga qarab lyena g'alati bo'lib ketdi boshqa qotilliklarni o'zi tan oldi bu qotilliklarda marhumlarning zig'irdek ham ayblari yo'q edi ular faqat keraksiz vaqtda keraksiz joyda bo'lgan edilar xolos azamat beshinchi eshikdagi ma'lumotni ham bir haftada o'qib tugatdi salman raduyev chechenistonda hukumatga qarshi tuzilgan ekstremistik guruh yetakchisi uning buyrug'i bilan milliy adovat asosida yuzlab odamlar o'ldirilgan lyenya mashhur ekstremistning taqdirini ham so'zlab berdi raduyev bu yerda bor yo'g'i 3 oy bo'lgan uni mahbuslar urib o'ldirishgan 2 oy ichida azamat deyarli barcha to'g'risida eshitdi boshqalar ham uning tarixini bilib olishdi lekin azamat qora delfin sharoitiga sira ko'nika olmadi garchi hech kim unga zug'um o'tkazmasa da sharoit ham qanchalik g'alati tuyulmasin oddiy qamoqxonalardan ancha yaxshi bo'lsa da kimdir uning bo'g'ziga pichoq tirab turgandek edi eng yomoni bu pichoq na sanchila qoladi na olinadi uyqusiz tunlarda azamat yurtini bolasini juda ko'p eslaydigan bo'ldi lekin bu xayollar endi faqat va faqat ruhiy azob berardi u ketayotganida bo'yniga osilib yig'lagan o'g'ilchasi hozir katta bola bo'lib, bolib qolgandir dadasini eslarmikin onasi chi o'tgan yillar uning bardoshiga qanchalik ta'sir qilgan ekan insoniyat qiziq har qanday sharoitda ham ko'ngil bilan nafsning tizginidan chiqib keta olmaydi har doim ham o'ziga ermak topishga intiladi deyarli bir yil o'tdi bu orada azamat chiqib ketishdan butkul umidini uzib bir xil hayotdan zerika boshlagandi bu yerda anchadan beri tutqunda bo'lganlar ham bu bosqichdan allaqachon o'tganlari sababli o'zlariga turli xil ermaklar topib olgan edilar shulardan eng mashhuri zeklar tili bilan aytganda de, sayr deb nomlanardi azamat tez orada sayrning ma'nosini bilib oldi bunda deyarli hamma mahbuslar atrofi baland qilib o'ralgan sayr maydoniga olib chiqiladi devorning usti qalin panjaradan tom qilib yopilgan uning ustida soqchilar miltiqlarini shay qilib uyoqdan buyoqqa yurganlaricha pastni diqqat bilan kuzatadilar sayrgohning yonida joylashgan turma rahbariyati o'tiradigan baland binoning ham derazalari shu kuni ochiladi u yerda qo'liga qadah yoki chiroyli sigara tutib olgan harbiy kiyimdagi boshliqlar va ba ularning xonimlari elas elas ko'rinadi lekin ularga deyarli hech kim qaramaydi barchaning e'tibori davra qurib olgan mahkumlardan ajralib chiqqan mushaklarni o'rnatayotgan ikki kishiga qaratiladi sayr kuni hammaning kayfiyati a'lo bo'ladi shu kuni mahkumlar og'izlariga kelganini qaytarmay baqiradilar so'kinadilar dir filtrsiz sigaretlar paydo bo'ladi va chekkan chekmaganga baravar tarqatiladi kimdir o'tirib kimdir tik turgancha qarsak chalib o'rtaga tushganlarni og'zidan tamakini burgsitgancha olqishlaydi azamatning sayrga ilk bor chiqishi edi u hayron bo'lib davraga qo'shildi bugun davraga birinchi bo'lib yettinchi kameradagi laqabi ham o'zi singari cho'tir bo'lgan qop qora mahbus chiqdi hamma unga qarshi da'vogar kimligini o'ylab turganida azamatning yonginasida turgan bubon lyenya davraning markaziga otildi va tishlarini g'ijirlatib paxtaligini yecha boshladi hamma unga qarab qiyqirdi azamat hang mang bo'lib qoldi u lenaning har kuni yakka kurash usullarini mashq qilishni bilar lekin sababini so'ramagan shunchaki sog'liq uchun deb o'ylardi endi anglab yetdi demak bugungi tomosha ya'ni sayrgohdagi sayr puxta o'ylangan reja asosida amalga oshirilmoqda va har doim ham shunday bo'lib kelgan azamat yuqoridagi soqchilarga qaradi ular ham jang boshlanishini kutib turishar lekin bir lahzaga ham sergaklikni susaytirmadilar jangni to'xtatish hech kimning xayoliga kelmas aksincha hamma shu jumladan soqchilar ham bugungi olishuv oldingilarga nisbatan qiziqroq bo'lishiga umid qilib tikilib turishardi lyuna tap tortmay cho'tirga yaqinlashdi cho'tirning ham ko'zlari chaqnadi aftidan u ham bu jangni intizorlik bilan kutgan edi ikkovlari yonma yon turganlarida cho'tirning gavdasi ancha kattaligi o'zi ham jismonan bubondan ustunligi yaqqol namoyon bo'ldi lekin lyenя hozir bu haqda o'ylamasdi u birinchi bo'lib qo'l ko'tardi nogahoniy zarbadan cho'tir loyga ag'anadi hamma hiyqirib yubordi bubon qo'llarini yuqoriga g'olibona ko'tardi cho'tir yuziga yopishgan loyni artib og'zida yig'ilib qolgan qonni tufladi yu qaddini rostladi lyena unga yana musht tushirdi cho'tir chaqqonlik bilan qaytardi bobon uning ko'ksini mo'ljallab tepdi cho'tir uning oyog'ini ushlab yuqoriga ko'tardi yu engashiblari orasiga zarb bilan mushttuirdi endi lyena bukchayib loyga belandi cho'tir uning atrofini aylana boshladi qiyqiriqlar avjiga chiqdi bubon bir harakat qilib o'rnidan turolmadi dahshatli og'riq uni changakdek qisib turardi lekin lyenya o'rnidan turish uchun baribir o'zida kuch topa oldi u tirsagiga tayanib qaddini rostladi va kechki bahorning ta'sirida chala erib qoramtir tusga kirgan qor bo'lagini olib yuziga surdi qorda saqlanib qolgan muzdek harorat bubonning lovullab turgan yuzidagi taftni oldi u egilib qo'yib yuborilgan niholdek qaddini rostladi hamma qiyqirib uni olqishlay boshladi endi teng kurashlar boshlandi bubonning chaqqonlik bilan ustma ust yog'dirayotgan zarbalariga cho'tir ham zamonda bir javob qaytarardi lekin shu bir zarba bilan lyonyani ancha charchatib qo'yardi atrofdagilar qiyqirib bir maromda qarsak chala boshladilar soqchilar vaziyatni diqqat bilan kuzatishda davom etdilar baland binoning derazasi tokchasiga yangi vino va sigara olib kelib qo'yildi mushtlashuv qizigandan qizib borardi azamat bubonning bunchalar chidamli ekanligini bilmagan edi u ham beixtiyor hamxonasini qo'llab quvvatlab qarsak chala boshladi bubon oyoqlarni yozib yerga o'tirdi cho'yandek barmoqlarini changallab musht yasadi va cho'tirning tizzasiga yon tomondan musht tushirdi cho'tir qalqib ketib o'zini o'nglaguncha bubon ikkinchi qo'li bilan raqibning chap tizzasiga urdi cho'tir sulayib tizzasi yerga tiralib o'tirib qoldi uning basharasi bubonning boshi to'g'risiga kelganda bubon bor kuchi bilan cho'tirning burni aralash ko'ziga kalla qo'ydi cho'tir bir silkindi lekin yiqilib ketishga ulgurmadi bubon sakrab turib uning cho'kib borayotgan boshidan tutdi va ikki qo'li bilan changallab basharasiga tizza qo'ydi cho'tirning bahaybat gavdasi kesilgan daraxtdek gursillab yiqilib loyga belandi qiyqiriqlar avjiga chiqdi qahr otini qamchilab mutlaqo o'zini yo'qotib qo'ygan g'alabasidan uruhlangan bubon sakrab cho'tirning beliga minib oldi va bir qo'li bilan iyagidan bir qo'li bilan peshonasidan ushladi hamma bir lahza sukutga toldi hozir bubon qo'lini bir silkitadi va cho'tir bo'yni uzilib jon beradi bubon hansirar ko'zlari chaqchayib butun g'azabi qo'llarga quyilardi bubon harakat qilishga ulgurmadi ensasiga tushgan kuchli zarbadan raqibining ustiga quladi cho'tirning hamxonasi ko'zi chaqchayib turadigan tatar yigit birodariga yon bosgan edi bu orada cho'tir ham o'zini o'nglab oldi va o'rnidan turib hali o'ziga kelmagan bubonning qorniga zarb bilan tepdi bubon o'qchib sulayib qoldi og'zidan qon keldi jang mutasaddilari g'irromlikka barham bergunlaricha azamat bir qarorga kelib bo'lgandi tatarning bubon yuzini mo'ljallab yo'naltirgan tepkisi manziliga yetib bormadi yon tomondan yetib kelgan azamatning yog'iga tegib qaytdi tatarning oyog'i chalishib ketdi azamat cho'tirning ko'ksini nishonga olib tepdi cho'tir va sherigi sulayib qoldilar hozirgina g'irromlik tufayli jangni to'xtatmoqchi bo'lgan zo'rlar ham boshqa tomoshabinlar ham jang yanada qiziqarli tus olganini ko'rib davrani kengaytirdilar va qiy kuchaytirdilar azamat imkoniyatdan foydalanib bubonning turishiga yordam berdi hansirab qaddini tiklayotgan bubon azamatni itarib yubordi azamat ham xonasining bu qilig'idan hayratlanishga ham ulgurmadi uning biqinini mo'ljallab kalla qo'yayotgan tatar ikkisining orasidan <laughs> o'tib ketdi azamat va bubon orqalari <laughs> bilan jipslashib har <laughs> ikki tomondan keladigan xavfga shay holda turdilar tatar bir yondan cho'tir bir yondan ularga yaqinlasha boshladilar cho'tir bubonga yaqinlashdi yu qorniga urilgan cho'yandek mushtdan qaddi yoydek egildi pastdan jag'iga urilgan ikkinchi musht uning tanasini yerdan bir qarichcha ko'tardi cho'tir og'zi burnidan qon sachratib loyga yuz tuban yiqildi tatar bilan azamat ancha vaqt bir birlariga xizlanib turdilar birinchi zarbani tatar berdi chunki uning imkoniyati qolmagan cho'tirning yer bilan bitta bo'lishi bubonning hali zamon azamatning yonini olishini anglatardi tezroq azamatni tinchitmasa ikkovlashib uni bir yoqli qilishadi tatarning sakrab otgan mushti azamatning peshonasiga tegdi azamat gandiraklab ketdi yu yiqilmadi paytdan foydalangan tatar ikkinchi zarbani berishga shoshildi lekin maqsadiga yetmadi uning mushtini azamat kafti bilan tutib qoldi desantda himoyaning bu usulini yaxshi o'zlashtirgan azamat keyingi harakatni ham o'rniga qo'ydi tatarning mushtini changallab buradi tanasi qiyshayib borayotgan tatarning ko'ksi qulay holga kelishi bilan bor kuchini berib kalla qo'ydi tatar zarbadan engashganida biqiniga kelib tushgan tepki uni butkul yerga qapishtirib tashladi raqibi qayta o'nglanmasligi uchun azamat har ehtimolga qarshi yana bir tepdi yu ustiga oyog'ini qo'yib ortiga olishayotgan sherigiga yuzlandi bu paytda bubon yana cho'tirning ustiga o'tirib boshini changallab olgan xirillayotgan raqibini tinchitishga harakat qilayotgan o'q ovozi yangradi hamma yuqoriga qaradi soqchilardan biri osmonga qarata o'q uzgan edi ularning nigohi jang to'xtalib hamma tarqalishi lozimligini anglatardi baland binoning derazasi yopildi bubon hali ham cho'tirni tinchitishga shay holatda turardi ikkinchi o'q uning yonginasiga uzildi atrofga suv aralash loy zarralari sochildi bubon cho'tirning boshini yerga tashlab uning ustiga tupurdi va nari ketdi bir necha soniyada hamma tarqaldi oyoq qo'llari shalvirab qolgan cho'tir bilan tatarni sheriklari sudrab olib ketishdi hamma hayajon bilan jangni kuzatayotganda bir odam davraga qo'shilmas sayrgoh devoriga suyanganicha ma'nosiz nigohlarni uzoqlarga qadab o'tirardi bu azamatning ikkinchi hamxonasi faylasuf edi u hammadan keyin sayrgohni tark etdi kameraga qaytishdi lena bilan azamat yuzlariga qotib yopishib qolgan qon aralash loyni yuvib karavotlariga cho'zildilar azamat hamon hansirar yuzlari bo'g'riqib ketgan edi kechki ovqatni olib kelgan soqchilar ovqat bilan birga yelim idishda bir litrcha aroq yarim ta kolbasa bir quti sigaret besh oltita gazeta tashlab ketishdi bu bubon bilan azamatning bugun erishgan g'alabasi uchun berilgan o'ziga xos yutuq edi kunlardan bir kuni azamatni yo'lakdan olib ketishayotganida u ko'z qiri bilan soqchilar qurshovida ketayotgan mahbusga qaradi azamatning yuragi entikib ketdi boshini egib ketayotgan mahbus tanish juda tanish edi uni kameraga olib kirayotganlarda burilishda azamat titrab ketdi yangi mahbus yura edi shu kecha azamat ming xayolda tong ottirdi o'zicha qasosning ming bir rejasini tuzib chiqdi lekin hech kimga sir boy bermadi bir necha kundayoq butun zonaga yangi mahbusning kimligi ma'lum bo'ldi unga ozodlikdagi hunarga ko'ra artist deb laqab qo'yishdi ko'p chap berishlardan so'ng nihoyat yura qo'lga tushgan ko'plab ayblari isbotlangan edi azamatning u tufayli aybsiz qamalib ketganligi yuraning esiga ham kelmagan azamatni qutqarishni o'ylamagan ham edi umuman olganda azamat uning uchun navbatdagi qurbondan o'zga hech narsa emasdi keyingi imkoniyat bir oydan keyin bo'ldi azamat tibbiy tekshiruv asnosida yurani yana bir ko'rib aynan o'sha ekanligiga ishonch hosil qilib oldi kechqurun keliboq bubonga dardini yordi men artist bilan sayrda uchrashishim shart bubon keskin javob berdi исключено bo'lishi mumkin emas bir necha kundan beri tipirchilab qolganingdan artist aynan sen kutgan inson ekanligini sezgandim sen u bilan juda xohlasang ham sayrga chiqolmaysan avvalo sayr har doim ham uyushtirilavermaydi qachon kim bilan kim sayrga chiqishini kum qamoqxona boshlig'i belgilaydi bu degani sen o'zing xohlagan inson bilan tushishing imkoniyati juda kam ikkinchidan artist hali yangi unga shu jumladan senga ham yakkama yakka sayr imkoniyati berilmaydi uchinchidan men hammasini o'ylab qo'yganman aytganimga ko'nsang sabr qilsang mening rejam senga qasosdan ham muhimroq yutuq olib keladi qasosni har doim ham olish mumkin sen hozircha uning ko'ziga ko'rinmay tur shu kundan boshlab bubon azamatga o'zi mukammal egallab olgan qo'l jangi sirlarini o'rgata boshladi azamatning desantda o'rganganlari hayot janglarida chiniqqan ustozning tajribasi oldida hech gap emasligi ma'lum bo'ldi endi azamat terlab pishib lena bilan olishar kun sayin jismonan chiniqib borardi hayotining mazmunini oz bo'lsa da anglagani uni ancha o'zgartirib yuborgandi gaplaringga qaraganda dedi oradan bir necha kun o'tgach bubon artistning o'zi qotillikka qo'l urmagan hamma ishni haqiqiy artistlar bajarishgan sen hech narsadan bexabar uning hamma aybini gardaningga olib kelavergansan shundaymi azamat horg'on javob berdi shunday demak men o'ylaganimday u haqiqiy qotillikdan qo'rqadi nega bunday xulosaga kelding chunki men uning ko'zlariga e'tibor berdim makkor rahimsiz lekin haqiqiy ishlarga jur'at yetmaydi hayron bo'lma sen ham shundaysan senga yordam berayotganimning sababi shunda sen bu yerga tushadigan gunoh qilmagansan aybing lattaliging bir kun kelib ozodlikka chiqishingga yordam bermoqchiman bu ham bekorga emas mening senga bir iltimosim bor nima ekanligini keyin aytaman azamatning ko'nglida g'alati his uyg'ondi garchi bu yerga kelganiga nisbatan ko'p vaqt bo'lmagan bo'lsa da uning ozodlikka chiqish umidi so'nib ustini qalin kul bosgan edi bobonning gaplaridan so'ng o'sha kulning ostida miltillagan cho'g' ko'rindi lekin azamat ham bu umidning umri juda qisqa bo'lishi mumkinligini bilar shu mittigina cho'g'ning so'nib qolmasligini juda juda xohlardi azamat kelgandan beri nari borsa bir yoki ikki og'iz gapirgan faylasuf bobonning azamat bilan bog'liq iltimosidan keyin ancha jonlanib qoldi bir kuni uni soqchi olib chiqib ketdi soqchilar boshlig'i bilan uning xonasida rosa gaplashib o'tirishdi keyin faylasuf qaytib keldi va bobon ikkisi xona burchagiga borib ancha vaqt pichirlashishdi azamat ularning gaplariga aralashmadi reja pishib bo'lgan edi butun zona tinchlangan uzun tunlarning birida ularning kamerasi eshigi ovozsiz ochildi va uchovi sekin yo'lakka chiqishdi soqchi xuddi hech narsani ko'rmagandek teskari qarab ketayotgandi ular yuraning kamerasiga yaqinlashganlarida soqchi bu eshikni ham ochib bo'lgan kameradagilarning hammasi sakrab turib qo'llarini qoida bo'yicha devorga tiraganlaricha ism familiyalarini aytayotgandilar soqchi bu gaplarni ham eshitmadi bu kameradagilarni hayratga ko'mib avval faylasuf keyin bobon xonaga kirib keldi yura cho'tirning xonasiga qamalgan edi ancha o'ziga kelib sog'ayib qolgan cho'tirning avvalgi shaxti yo'q o'ziga berilgan imkoniyatni qo'ldan bergani bois hamxonalarning oldida boshi ham edi cho'tir bubonni ko'rib bir kezardi lekin mahkumlar o'rtasida o'rnatilgan temir qonunni buzolmadi bubonning bir ishorasi bilan chetga chiqdi ikkinchi mahkum ham hech narsaga aralashmadi yura ularga qarab hayron bo'lib turardi birinchi bo'lib yuraning qarshisiga ku'rsi qo'yib o'tirib olgan bubon gap boshladi ha artist kurortga ko'nikib qoldingizmi savoldagi tahdid ohangidan yuraning lablari titradi bubon gapini davom ettirdi bugun artist safimizga qo'shilganidan foydalanib biz ham bitta kino ishlaymiz sherigining gaplariga e'tibor bermayotgan faylasuf bu paytda qo'ynidan chiqargan mitti raqamli kamerani deraza tokchasiga yuraning qarshisiga o'rnatayotgandi de. faqat sening filmlaringdan farqli bizniki ochiqchasiga ishlanadi bosh qahramon ham gollivud yulduzlaridan qolishmaydi bubon ochiq turgan eshik tomon kinoya aralashtirib tantanali qichqirdi tanishib qo'yinglar qasos filmining bosh qahramoni qora delfinning eng shafqatsiz mahbusi aziyat janoblari zonada aziyat laqabini olgan azamat eshik ortida yo'lakda turar bubonning har bir gapini eshitayotgan edi shu daqiqalarni orziqib kutgandi bir oz hayajonlansa da qat'iyat bilan kirib bordi uni ko'rib yura bir qalqidi bubon achchiq hazilini davom ettirdi hozir artist yozgan ssenariy bo'yicha aziyat asosiy epizodda suratga tushadi va hamma murod maqsadiga yetadi bu film artistning o'zi yaratgan industriya orqali butun dunyoga tarqatiladi hamda hammaga olam olam shuhrat va pul olib keladi bubon yuraning boldiriga tepdi artist og'riqdan ingrab tizzalab cho'kkalab qoldi azamat faylasuf kamera bilan qo'shib olib kelgan uzun tig'li pichoqni chiqardi va yuraning peshonasidan tortib bo'yniga tiradi yura boyni dag' dag' titrar tili kalimaga kelmasdi qarshilik ko'rsatishga umuman holi yo'q ich iç ichidan buning befoydaligini anglab turardi bu bubon o'ziga xos hukmni o'qidi biz ya'ni senu men bu yerda o'tirishga loyiqmiz lekin hech qachon adolat buzilmasligi kerak o'liming oldidan sening sharofating bilan aybsiz bu yerga kelib qolgan aziyatga so'nggi gapingni aytib ol yura tepasida vajohat bilan tikilib turgan azamatga iltijo bilan qaradi va yalina boshladi azik azik shafqat qil meni kechir azik azamatning o'rniga bubon javob qaytardi sen kechirishga loyiq emassan lekin hayotingni ozgina uzaytiramiz bilasanmi nima uchun axir o'zing yozgan ssenariy bo'yicha o'lim oldidan juda qiziqarli sahna ko'rinishlarini olish lozim ku sal bo'lmasa esimdn chiqibdi bubon chetda turgan cho'tirga yuzlandi yana bir qahramonni sahnaga taklif qilaman cho'tir janoblari marhamat kirsinlar sizga yoshgina jonnonni taklif qila olmayotganimdan afsusdaman lekin artist hech kimdan qolishmaydi tramvaydagi birinchi bekat sizniki bubonning gaplarini anglagan yurani sovuq ter bosib ketdi u og'zidan ko'piga kelib ilina boshladi azik hammasini o'z bo'ynimga olaman bu yerdan qutulib chiqasan ko'p pullarim qolgan hammasi seniki azamat tig'ni bo'shatmadi aksincha chap qo'li bilan yuraning boshidan mahkamroq changalladi yura undan shafqat kutib bo'lmasligini anglab bubonga qaradi yеня meni o'ldirmanglar hamma shartlaringga roziman kechir bubon g'alati kuldi o'limdan qo'rqishingni bilardim nega mendan kechirim so'raysan senda mening emas anovning haqqi bor nima gaping bo'lsa aziyatga ayt bubon azamat tomonga qaradi xo'sh nima deysan azamat savolga savol bilan <laughs> javob qaytardi nima taklif qilasan <laughs> menimcha artist artistligini qilmayapti samimiy gapiryapti balki bir marta imkoniyat berish kerakdir xo'p mayli xo'sh artist sen nima taklif qilasan faylasuf kamerani yana bir marta tekshirib ko'rdi moslama bexato ishlayotgan manzarani to'liq tasvirga tushirayotgan har bir gapni tiniq yozib ketayotgan edi azamat yurani qo'yib yubordi u shilqillab yiqildi bobon uni yelkasidan tutib polga o'tirg'izdi da ko'zlarini sovuq chaqnatib buyurdi boshla bobon rejasini to'liq amalga oshirdi faylasuf kamerasini qo'ltiqladi eshikdan chiqishayotganida bobon bir lahza to'xtadi va yura tomon o'girildi artist bir narsani eslatib o'tishim shart bo'lsa da aytib qo'yay bordiyu fikringdan qaytguday bo'lsang bu tasmalar grozniyga topshiriladi rzniynia yura bosh irg'adi tanisang juda yaxshi

xonaga kirganlardan keyin bobon azamatga qaradi bir narsani hisobga ol bugungi ishimiz yuridik jihatdan hech narsaga arzimaydi artist rasmiy odamlarga rasmiy ko'rsatma berish lozim shundagina maqsadga erishishimiz mumkin Iloji bormikan bubon faylasufga ishora qildi buni anovinga qo'yib ber uni bekorga faylasuf deyishmaydi axir faylasuf azamatga qarab bosh irg'ab qo'ydi uzoq kutilgan ozodlik epkinidan ko'ksini to'ldirib nafas olayotgan azamatning quvonchi uzoqqa cho'zilmadi qora delfindan bir kilometrgacha naridagi qishloqqa tashlab ketgan zona mashinasidan tushib bekatga yaqinlashayotganida u nomini bilmaydigan juda hashamatli oynalari ham o'zi singari qora mashina yonginasiga to'xtadi uning orqadagi <laughs> oynasi sekin tushirilib oldin tamakining tutuni sizib chiqdi keyin qimmatbaho kuba sigarasi ko'rindi olmoz ko'zli uzuk taqqan qo'l sigarani oldi va qalin lablar azamat tomon birgina so'zni yo'lladi o'tir orqa eshik tiq etib ochildi mashina bu o'lkalarga yoz kelgan bo'lishiga qaramay hanuz bilchillab yotgan loyni sachratib oldinga otildi mashinaning yumshoq o'rindig'iga singib ketayotgan azamat yonidagi odamga razm soldi u bilan hatto salomlashmagan hamrohi oldinga tikilib ketardi qop qora kostyumidan qimmatbaho fransuz atri hidi anqib turgan quyuq sochlarga oq oralagan burgut burun bu kishi kimligini azamat taxminan bilardi azamatni oqlash bo'yicha ham tashqaridan ham ichkaridan harakat bo'layotganida bu odam ham astoydil jon kuydirgan faylasuf bilan bubon azamat ozod qilinishidan bir necha kun oldin uning tarixini aytib berishgandi faylasuf qo'lga tushib qotilliklari birma bir isbotlanayotganida davlat tomonidan tayinlangan advokat va u bilan bir kishi uchrashish niyatida ekanligini aytdi faylasuf qarshilik bildirmadi uning ko'zlarini bog'lab bir kameraga olib kirishdi ko'zlarini yechganlarida panjara ortida salobatli qirra burun odam turardi uni doim shunaqa ishlarga aralashib yuradigan inson huquqlarini himoya qiluvchi xorij tashkilotlardan birining vakili deb o'ylagan faylasufning ensasi qotdi lekin o'zini serega deb tanishtirgan bu odam butunlay boshqa mavzuda gap boshladi nechta qotilliging isbotlandi faylasufning basharasi tirishdi sen ham nachalniklardanmisan nima o'zing deloni ochib ko'rib qo'ya qolmadingmi mening tergovga aloqam yo'q bo'lmasa nega surishtirib qolding men senga bir taklif bilan keldim ha turmadan alohida joy qilib berasanmi balki menga atalgan o'qqa oltin qoplatarsan g'alati kuldi faylasuf seryega qat'iy javob berdi har ikkisini ham qilish qo'limdan keladi taklifimni qabul qilsang bo'lgani uning gaplaridan faylasuf jiddiylashdi bundan ruhlangan seryoga gapni davom ettirdi menga qara adashmasam hozirdanoq beshta qotilliging isbotlanibdi ikkitasini hatto o'zing so'zlab beribsan endi senga beradigan jazo tayin taklifim shuki qotilliging beshta bo'ldi nima oltita bo'ldi taklifim shuki qotilliging 5 ta bo'ldi nima, 6 ta bo'ldi nima, endi bu mutlaqo ahamiyatsiz gaplarimni tushunyapsanmi tushunayotgandekman adashmasam sen si menga yana bitta qotillikni sotmoqchisan shekilli serega bo'yinbog'ini bo'shatib xorg'in javob berdi qotillikni emas qotilligimni men juda katta biznes egasiman qo'lim hamma joyga yetadi dushmanlarim ham do'stlarim ham yetarli birinchi xotinim og'ir kasallikdan o'lib bitta o'g'lim bilan qolgandim ikkinchi xotinimni faqat boyligim qiziqtirishini sezganimda ancha kech bo'ldi u yordamchim bilan don olishib yurgani kamlik qilganidek sheriklari bilan yagona merosxo'rim bo'lgan o'g'limni yo'q <laughs> qilish payiga tushganini bilib qolib chidab turolmadim ikkisi maishyat qilayotgan kvartirani aniqlab eshikni buzib kirib bordim xotinimning o'ynashi bo'lgan yordamchimni yollagan odamlarim olib chiqib ketishdi u mutlaqo yo'q qilib yuborildi xotinimni esa o'z qo'llarim bilan chopib tashladim aybimni tan olishga tayyor edim lekin menga qarshi kuchlar hali ham borligi ular o'g'limga tajovuz qilish niyatida ekanligini bilib o'zimni to'xtatdim mendan shubhalanishyapti hozircha biror narsani isbotlay olmayotgan bo'lishsa da baribir izimni oladilar sening tarixingni eshitib huzuringga keldim agar taklifimni qabul qilsang qo'limdan kelgan hamma istagingni amalga oshirishga tayyorman rozilik bersang bas qolganini advokatlarim silliq qilib bajarishadi faylasuf kuldi mendek odamda endi qanday istak ham bo'lishi mumkin lekin taklifingni qabul qilaman sababi bu ishingni shaxsan men qotillik emas adolatli hukm deb hisoblayman odamlaring men bilan bog'lansin tafsilotlarni kelishib olaylik shartingni aytmading shartimmi kel shu narsani keyinga qoldiraylik bordiyu meni ochishsa sen doimo iflos xotinlarni senu menga o'xshab o'ldirganlarni himoya qil bordiyu tirik qolsamu sening yordaming kerak bo'lsa o'zim seni topaman faylasuf va'dasining ustidan chiqdi u sereganing ishi uchun yana bitta qotilligini ochib har ikkalasini bo'yniga oldi dastlabki ishlar sinchiklab o'rganilgani hammasida faylasufning qo'li borligi sababli keyingilarda tergov ishlari shunchaki yuzaki olib borildi va yettita isbotlangan qotillik bilan faylasufning ishi sudga oshirildi bu voqealarni eslab ketayotgan azamat atrofga razm soldi o'rmon orasidan joy olgan federal trassaga chiqqan mashina go'yo uchib borardi azamat ham serega ham ularning orqasidan izma iz kelayotgan kulrang jipga e'tibor bermadilar ikki soatlardan keyin shaharga kirib borishdi zamonaviy mehmonxonalardan biri oldida serega mashinani to'xtatdi va azamatga sumka tutqazdi manavini ol ichida senga kerakli hamma narsa bor mehmonxonada maxsus joy hozirlangan kirib damingni ol haydovchi kuzatib qo'yadi sen bilan o'zim bog'lanaman azamat indamay mashinadan tusha boshladi serega uning qo'lidan tutdi hozircha ayollarga yaqinlashmay tur vaqti kelsa o'zim tashkillashtiraman sereganing mashinasi g'izillab yurib ketdi mehmonxona tomon yo'l olgan azamat yo'lning uyog'ida to'xtab turgan jipning sekin o'rnidan jilganini ko'rmadi maxsus ajratilgan ikki xonadan iborat lyuks nomer juda shohxona yeguliklar to'la sovutgich yo'ldoshli antenna ulangan televizor umuman hamma hamma narsa muhayyo edi azamat hammomga kirib issiq suvda uzoq cho'mildi ohorli soch o'ralib kiyib kelgan kiyimlariga jirkanib nazar soldi seryega qoldirgan sumka ichida yangi jinsi shim sof paxtadan tikilgan sifatli ko'ylak italyan poyabzali ichki kiyimlar bor edi azamat eski kiyimlarni axlat qutisiga tashlab yangilarni kiydi sumkaning tagidagi bir bog'lam aqsh dollarini olgan azamat uzoq vaqt o'ylanib qoldi shu kabi pullarni deb bu yurtlarga kelgandi lekin maqsadiga erishmadi nafaqat yerishmadi balki bor pulini yo'qotib hayoti qil ustiga ilinib qoldi endi qo'lida pul bor lekin azamat boshqa odamga aylangan butunlay boshqa odamga aylangan u pulni cho'ntagiga soldi eshik taqilladi mehmonxona xizmatchisi yaltiroq aravachada azamat nomini bilmaydigan taomlar keltirib qo'ydi va muzlatgichni ochib rus arog'ini oldi da ryumkaga quygach indamay chiqib ketdi azamat aroqni bir ko'tarishda ichib yubordi va maza qilib ovqatlandi keyin pardek o'ringa cho'zildi hamda oxirgi yillarda birinchi marta tiniqib uxladi bubon azamat chiqishi oldidan quyidagi gaplarni aytgan edi aziyat gaplarimni diqqat bilan eshit bu yerdan qutilib chiqishing bilan faylasufning odamlari seni kutib olishadi va moskvaga kuzatib qo'yishadi u yerda birinchi qiladigan ishing yuraning pullarini olib ishonchli joyga yashirasan keyin bubon bir lahza o'ylanib qoldi va keyin gapini davom ettirdi keyin mening qizimni qutqarasan azamat unga hayratlanib tikilib qoldi bubon uning savolini kutmay hazin ovozda gapini davom ettirdi yuliya hozir o'n bir yoshda mendek shafqatsiz qotilning farzandi va farzandiga mehri bo'lishi ko'pchilik singari senga ham g'ayritabiiy tuyulmoqda buni tushunaman lekin bubon ko'ksini g'ijimlab gapini davom ettirdi lekin bor mana bu yerda nimadir bor yuliya mening haqiqiy muhabbatim mahsuli uning onasi meni bu yo'ldan qaytarishga ko'p uringan agar hayot bo'lganida balki maqsadiga erisharmidi yuliya dunyoga keldi yu sevgan insonim anya dunyodan o'tdi men chaqaloqni ko'rdim bag'rimga bosdim lekin meni tobora qisib kelayotgan xalqa farzandimning diydoriga to'yishga imkon bermadi faqat doktorga hammasini sir tutishni qizimni bolalar uyiga joylashtirishni tayinlab pul berdimu qochdim u yerlardan yaqinda sen kelishingdan oldinroq faylasufning yordami bilan ming azoblarda mana buni qo'lga kiritdim bu bubun ko'ylagining cho'ntagidan kichkinagina surat chiqardi unda o'n yoshlardagi oltin soch qizcha kimshik tishlarini ko'rsatgancha mayin jilmayib turardi bubin suratni cho'ntagiga solib gapini davom ettirdi bu suratni ko'rib bir quvongan bo'lsam yetib kelgan xabarni eshitib ming qayg'uga botdim men tinchitgan ayollardan biri bir kalla kesarning qizi edi agar zonaga tushmaganimda bu yorug' olamda yo o'sha kalla kesar yo men qolishim kerak edi u qizim borligidan xabar topibdi va yuliyani qo'lga kiritib qasos olish payiga tushibdi sen undan oldinroq qizimni topishing va xavfsizligini ta'minlashing shart tushunyapsanmi aziyat qizimga ziyon yetmasligi kerak bordi yu kechiksang nimalar bo'lishini tasavvur qilishga qo'rqaman men o'zimning gunohlarim uchun har qanday joyda javob berishga tayyorman agar bu yerlardan chiqa olsam yoki qizimga qasd qilgan odam shu yerga kelib o'zim bilan orani ochiq qilsa edi men dunyodagi eng baxtli odam bo'lardim yana bir narsani unutma yuliya men to'g'rimda hech narsani bilmasligi kerak men bu zaminni bosib yurishga haqli emasligimni o'zim ham bilaman lekin qizim yashashi kerak bubon boshini changallab o'tirib qoldi azamat uning yelkasidan tutdi bu yerlardan eson omon qutulib chiqsam qizingni himoya qilish uchun qo'limdan kelgan va kelmagan hamma chorani ko'raman menga ishonaver azamat suratga yaxshilab tikildi va xotirasiga muhrladi bubon kesar deb tanishtirgan odamning ta'rifini eshitayotganida vazifasi naqadar murakkabligini angladi azamat eshik taqillashdan uyg'ondi tun cho'kkan shahar ko'chalarida oqib yurgan mashinalarning ovozi tobora aniqroq eshitila boshlagandi sakrab turib qo'lini orqaga qilishdan o'zini zo'rg'a to'xtatgan azamat bir zum karaxt bo'lib turdi eshik yana ohista taqilladi turib eshikni ochdi xizmatchi unga bir konvert tutqazdi konvertda kinoga chipta shahardagi eng zo'r restoranga taklifnoma bor edi sereganing bunchalik g'amxo'rligidan mamnun bo'lib jilmayib qo'ygan azamat yuvinib ko'chaga chiqdi taksi tutib avval kinoga bordi lekin uning hayotda ko'rganlari oldida behad bema'ni tuyulgan jangari filmning yarmini ham ko'rmay tashqariga chiqib restoranga yo'l oldi u taksi tutishi bilan kinozaldan yugurib chiqqan ikki yigit shosha pisha mashinalarga o'tirib uning orqasidan tushishdi azamat tun yarmida qaytib yumshoq o'ringa cho'zildi shu tarzda ikki kun o'tdi bu orada serega vadasining ustidan chiqdi mallasoch bir xonim azamatning xonasida bir kecha mehmon bo'lib ketdi lekin mana shu ikki kun davomida uni kuzatib yurganlarni sezmadi kuzatuvchilar azamatning bu ikki kun ichidagi harakatlaridan ensalari qotib turganida seryoga keldi va unga bir bog'lam hujjatlarni tutqazdi ular ichida moskvaga samolyot chiptasi azamatning nomiga rasmiylashtirilgan seryoganing ko'pgina kvartiralaridan birining hujjatlari hamda kaliti shahar ro'yxatiga qo'yilgan azamatning yangi pasporti bor edi azamat pasportni ochib ko'rayotganida serega unga qarab gapirdi hammasi haqiqiy shuning uchun nomingni o'zgartirmadim kvartira ham mendan senga sovg'a azamat taxminini aytdi bu o'sha kvartirami serega uning nimani nazarda tutayotganini anglab jiddiy javob berdi sezdinga ha bu xotinim o'ldirilgan kvartira endi men ham yaqinlarim ham u yerda yasholmaymiz sen esa bundan battarlarni ham ko'rganliging uchun bunaqa narsalarga e'tibor bermaysan deb umid qilaman azamat kuldi uyda nima gunoh men moskvada kvartiram bo'lishni hatto orzu ham qilmaganman faylasuf bu ishlaringni eshitib mamnun bo'ladi hali serega jilmaydi faylasufning menga ko'rsatgan yordami oldida bu xamir uchidan patir xolos bugun sen bilan ajrashamiz bordiyu yordamim kerak bo'lib qolsa menga qo'ng'iroq qil seroga unga tashrif qog'ozni uzatdi azamat unga qo'lini cho'zdi oui, hammasi uchun rahmat ehtiyot bo'l kamerada yana avvalgi sherigi bilan qolgan bubon faylasufga yuzlandi nima deb o'ylaysan aziyat aytganlarimni bajararmikin bajaradi bordi yu nomardlik qilsa sereganing o'zi uni tinchitib tashlaydi u osonlikcha jon beradiganlardan emas endi qizimning oldiga bo'ridan oldin yetib borsa bo'lgani bo'ri qizing qayerdaligini aniq bilmas ekan aziyatda imkoniyat bo'ladi bubon chuqur xo'rsindi men ham shunga umid qilyapman qizim hech qachon otasi to'g'risida bilmasligi bu dunyoda sog' salomat yurishi uchun hamma narsaga tayyorman faylasuf kuldi sen bilan men endi faqat aziyatga omad tilaymiz aeroportdan chiqqan azamat taksiga o'tirib manzilni ko'rsatdi ulkan shahardagi kerakli joyga yetib borganlaricha bir soat yurishdi azamat manzil bo'yicha to'qqiz qavatli uyning uchinchi qavatiga ko'tarildi baquvvat temir eshik seryoga bergan kalit bilan bexato ochildi uch xonali kvartira eng zamonaviy rusumda jihozlangan edi xotinining o'limidan so'ng seryoga bu uydagi hamma narsani chiqarib tashlab yangilagandi endi bularning hammasi azamatniki shu joyning o'zi ham qancha boylikka teng azamat tunni kvartirada o'tkazdi ko'p qavatli uyning pastdagi o'rindiqda sigaret cho'g'i yiltirardi tong ochishi bilan azamat yura ko'rsatgan manzil bo'yicha bordi yura boyliklarni hech kimga ishonmay bitta metal diplomatga solgan keyin depozitar banklardan biriga joylagan edi diplomatni olish uchun maxsus parolning o'zi kifoya qilardi azamat diplomatni qiyinchiliksiz oldi va o'zi bilan olib kelgan katta qora sumkaga joyladi uyga qaytib ikkinchi parol bilan diplomatni ochib ko'rdi ko'ziga shirin jonidan o'zga narsa ko'rinmagan yura bu safar ham uni aldamagan edi diplomatga anchagina pul maxsus qutichada olmos ko'zli taqinchoqlar joylangandi azamat pulni sanadi roppa rosa besh yuz ming dollar ekan olmoslarning qiymati bundan ham ko'pligini sezish qiyin emas edi azamat diplomatni yopib yotoqxona devordagi seyfga joyladi uyni qulflab chiqib bubonning qizi tarbiyalanayotgan bolalar uyi tomon yo'l oldi u yetib kelganida tarbiyachilar bolalar bilan tashqaridagi maydonchada edilar azamat chetdan turib bolalar guruhini kuzatdi bubonning qizi Yuliyani topish qiyin bo'lmadi qizaloq o'rindiqda xayol surib o'tirar suratdagiga nisbatan ancha katta bo'lib qolgandi azamat o'n daqiqacha atrofni aylanib kuzatdi bugungi rejasi faqat qizning shu yerdaligiga ishonch hosil qilish edi ertadan qizni olib ketish uchun zarur hujjatlarni tayyorlashga kirishadi qizni qaramog'iga oladigan bu yerdan olib chiqishi mumkin bo'lgan oila topadi hammasini silliq qonuniy qilishi zarur u ko'chaga chiqdi yonginasiga kulrang jip kelib to'xtadi katta shaharda ko'pchilikning tira qilib yurishi oddiy hol azamat mashinaning old o'rindig'iga o'tirib manzilni aytdi jip o'rnidan qo'zg'aldi. yer osti yo'lidan o'tayotganlarda azamat orqa o'rindiqdan bosh ko'targan odamni kech payqadi azamat biror chorani o'ylagunicha bo'lmay ensasiga to'pponcha tiraldi va buyruq yangradi qimirlama azamatning ko'z o'ngiga kecha qo'lga kiritgan boyliklari keldi bular kuzatib yurishgani aniq hozir uyga olib borishadi diplomatni berishga majbur qilishadi lekin jip butunlay boshqa yo'nalishda harakatlana boshladi ko'p o'tmay u shaharni ortda qoldirib o'rmonzorlar ichiga suqilib kirgan hashamatli dala hovlilar tomon yo'l oldi baland devorlari ortidan yevropa qasrlari shaklida qurilgan binosi ko'rinib turgan oldida ikki qo'riqchi yigit o'tiradigan uy bo'lgan dala hovliga yaqinlashganlarida temir darvoza chetga surilib ochildi jip tezligini pasaytirmay ichkariga kirib ketdi oradan o'n daqiqacha vaqt o'tib darvoza yana ochildi va derazalarga pardalar tutilgan kichik mikroavtobus ham hovliga kirdi ha bo'ri deganlari men bo'laman deb gap boshladi ziyoli bir odamni eslatadigan tepakal sipo kishi uni ko'rinishidan hech kim uchiga chiqqan jinoyatchi deb o'ylamas aksincha oltin gardishli ko'zoynaklari ortidan boqib turuvchi mehrli nigohlariga qarab kishi dardini yorgisi kelardi lekin azamat zonada o'tgan qisqa umri davomida shuncha yillardagi tajribasidan ancha ko'proq tajriba to'pladi odam ajratishni biladi bu ko'zlarda samimiylik yo'q tub tubidan qahr shafqatsiz qasos istagi yog'ilib turibdi bo'ri gapini davom ettirdi zonadan chiqqaningdan buyon kuzataman meni faqat bitta narsa qiziqtiradi bu bonning qizi qayerda azamat yelka qisdi bu bonning qizi bor ekanmi bo'ri ko'zoynagini yechib yong'oqdan ishlangan bahaybat stol ustiga qo'ydi bubonning odami osonlikcha jon bermasligini bilaman lekin men ham sening qanday missiya bilan chiqqaningdan xabarim bor kelganingdan buyon maqsadga o'tmaganing sabr kosamni to'ldirdi bugun masalaga oydinlik kiritgandek bo'lding bolalar uyiga bekorga bormaganing bu aniq bubonning qizi o'sha yerdaligi kundek ravshan endi qaysi bola ekanligini ko'rsatsang bas oramiz ochiq to'rt tomoning qibla azamat indamadi bo'ri o'rnidan turib uning yoniga keldi azamatning ikki yonida har narsaga shay turgan ikki tansoqchi har ehtimolga qarshi uning qo'llaridan ushlashdi sening irodang kuchliligini bilaman qora delfin akademiyasini tugatgansan axir lekin bugun ko'rgan tomoshang shu paytgacha ko'rgan eshitganlaringdan o'tsa o'tadiki qolishmaydi olib kiringlar yon tomondagi eshik ochilib avval to'pponcha tutgan kelbatli yigit orqasidan yig'lab siqtab o'n chog'li bolalar kirib kelishdi azamat tanidi bular o'sha bugun hovlida o'ynab yurgan qizaloqlar bo'lib ular orasida bu bo'nning qizi yuliya ham bor edi bo'rining odamlari ataylab qizlarni ajratib olib kelishgan edi aziyatmadi laqabing gaplarimni diqqat bilan eshit men izlayotgan qiz kimligini ko'rsatmasang hammasini bir yoqli qilaman eshityapsanmi qizaloqlar to sen aytmaguningcha ko'z o'ngingda navbat bilan nobud bo'laverishadi bordiyu irodang oxirigacha ham bardosh bersa hammadan keyin o'zing o'lasan tahdidli ovozda dedi bo'ri uning gaplarini eshitgan bolalar chinqirib yig'lay boshlashdi ular bo'rining maqsadini tushunishmas kimni izlayotganini bilishmas edi azamat sekin javob berdi bolalarda gunoh yo'q bo'ri stolni qattiq mushtladi mening qizimning gunohi nima edi bo'lmasa bechora yordam so'rab dod solganida sendek adolat pesha qayerda eding azamat bu vaziyatda chora topolmay bosh qotdi anovi ikkitasini tinchitar lekin bu yerdan chiqib ketish chi qizaloqlar to'qqizta hammasini qutqarishning iloji yo'q lekin yuliyani ko'rsatish tizginni ularning qo'liga tutqazishdek gap hozircha bo'ri qizni tanimas ekan uni xalos etishga ozgina bo'lsada umid bor boshqa qizni ko'rsatib yuborishga azamatning irodasi yetmaydi vijdon yo'l qo'ymaydi bo'ri qat'iy buyruq berdi boshlanglar yigitlardan biri chekkada hiqillab yig'lab turgan qizaloqni sochidan tortib o'rtaga chiqardi shoshma bo'ri agar shu ishni qilsang sening bubondan qanday farqing qoladi axir bu bolalarda gunoh yo'q uchingni bir go'dakdan olib nima halofat topasan ilojini topsang hisob kitobingni bubonning o'zi bilan qil bo'ri qahr bilan qo'lida o'ynab turgan kalitini devorga osilgan ko'zguga qarab otdi ko'zguda avval kichik chiziq paydo bo'ldi va bir lahzada o'sha kichik ko'zguni qoq ikkiga bo'lib yubordi u zonadan panoh topmaganida nima qilishni o'zim bilardim endi uni kutishdan foyda yo'q qizi borligini bilganimdan beri uni izlayman sen kuzatuvda eding deddomga borib indamay qaytganingda bardoshim tugadi qizlarning hammasini olib kelishni buyurdim mening sabrimni sinama aziyat qo'limni qon qilmay ko'rsat qizchani dedi de u tishlarini g'ichirlatib azamat ilojsiz qolganini angladi avval yerga qaradi keyin boshini ko'tarib ko'zlari bilan qizlar tomon ishora qildi bo'rining ham qo'riqchi yigitlarning ham nigohlari qizlar tomon burildi azamat ularning diqqati bo'lingan mana shu soniyadan foydalandi u yonida turgan qo'riqchi yigitning ko'kragiga tirsagi bilan qattiq urdi zarbadan bukchayib qolgan yigit o'zini o'nglagunicha azamat bir dumalab turar chog'ida qizlarning yonidagi yigitlarni bir varakayiga tepib yiqitdi yigitlarning biridagi avtomat sharaqlab bir yerga tushdi azamat chaqqonlik bilan uni olib bo'riga qaratdi qimirlamanglar bitta nojo'ya harakat qilsalaring bo'slaring til tortmay o'ladi qo'riqchi yigitlarning biri sekin boshini ko'tarib qo'yniga qo'l soldi lekin ulgirmadi. jag'iga tushgan avtomat qo'ndog'idan shilq etib quladi hamma qurolini tashlasin azamat bo'rining orqasiga o'tib ensasiga avtomat tiradi endi u bu xonani to'liq kuzatib tura olardi bo'ri alam bilan gapirdi aziyat baribir bu yerdan tirik chiqolmaysan menga o'zing yordam berasan yigitlaringga ayt mashinani hozirlashsin sen men bilan ketasan aqlli bo'lishingga qahramonlik ko'rsatmasligingga umid qilaman ilojsiz qolgan bo'ri yigitlardan biriga imladi azamat qizlarni oldin chiqarib keyin bo'rini turtdi eshik oldiga keltirilgan mikroavtobusda ikki yigit o'tirardi azamat ularga tushishni buyurdi bo'rini rulga o'tqazib o'zi oldinga o'tirdi qizaloqlar orqaga o'tirib g'o'janak bo'lib olishdi işte. orqadan tushib yurmanglar dedi azamat bo'rining yigitlariga qarata men uchun qizaloqlarning ham bo'stlaringning ham hayoti ham bir pul tepkini bosib o'zimni qutqarishga doim ulguraman hammasi joyida bo'lsa bo'rining o'zi sizlar bilan bog'lanadi azamat avtomatning uchi bilan bo'rini turtdi mashina o'rnidan qo'zg'oldi dala hovlilar ortda qolib mashina katta yo'lga chiqqanida azamat qo'l telefonini olib seryogaga qo'ng'iroq qildi keyin qo'ng'iroqni telefon xotirasidan o'chirib tashladi sergeyning yordamiga suyanayotganini bo'ridan yashirdi bo'rining seryoga bilan qaslashishini xohlamadi katta xalqa yo'lida seryoganing yigitlari uni kutib olishdi azamat ularga bolalarni topshirdi va yuliyani xavfsiz joyga olib borishni tayinlab o'zi qo'llari bog'langan bo'ri o'tirgan mashinani haydab ketdi bir kilometrcha yurganlaridan so'ng azamat bo'rini mashinadan tushirib yubordi bo'rining odamlari tish tirnoqlarigacha qurollanib yetib kelganlarida uchchala mashina uch tomonga ketishga ulgurgandi azamat ozodlik havosidan simirib bo'ri bilan qaslashib yurgan bir vaqtda zonada ham voqealar shiddat bilan rivojlanmoqda edi garchi hali muddati kelmagan bo'lsa da maydonda odamlar yig'ila boshladi hamma yangi sayrga tayyorlanardi mahmuslar <laughs> xalqa hosil qilib baqir <laughs> chaqirni boshlaganlarida hatto zeklar <laughs> kiyimi ham o'ziga yarashib turgan badaniga yopishib turgan maykasi ostidagi chayir mushaklari o'ynayotgan qisiq ko'zli yigit chiqib keldi uni hamma bilardi ozodlikda sport ustasi bilan tarzan laqabli bu yigit boylik ilinjida besh kishidan iborat bir oilaning bor budini zo'rlik bilan qo'lga kiritib o'zlarini yoqib yuborganligi uchun qamoqqa tushgan edi u qo'llarini musht qilib oldinga silkitib bo'ynini u yoq bu yoqqa burib jangga tayyorlana boshladi hamma tarzanga kim qarshi chiqishini qiziqib kutib turardi yuqoridagi soqchining imosi bilan mahbuslar bubonni oldinga surib chiqara boshladilar garchi bo'yin tovlashning iloji bo'lmasa da bubon bu taklifga hayron bo'ldi uning sayrga chiqqaniga ko'p muddat bo'lgani yo'q qolaversa sayrga tayyorgarlik ko'rib yurgan o'nlab odamlar bor shunga qaramay nega bubon o'rtaga chiqarilmoqda to'g'ri bu taklifdan ko'pchilikning boshi osmonga yetadi chunki ehtiros g'azab kuchni ishga solishning imkoniyati faqat sayrda bo'ladi kaltak yeyilsa ham mayli lekin imkoniyat bu bordiyu omad kelib g'olib bo'lsang obro'ying oshib hammaning izzatida bo'lasan lekin bugungi chorlovdan bubon ham uning yonida turgan faylasuf ham taajjub dedilar faylasuf ovozi titrab <laughs> gapirdi chiqma hammasi uyushtirilgan bubon alamli kuldi buning iloji bormikin bo'rining <laughs> qo'li bu yerga yetib keladi deb o'ylamovdim uning yana menga qasd qilganidan bir jihatdan xursandman demak u qizimni topa olmagan aziyat yulyani olib ketishga ulgurgan bo'ri alamidan bugungi sayrni uyushtiryapti qaytmayman o'chini o'chinio olsin ko'ngli shu bilan tinchsa bo'lgani aziyatga ham oson bo'ladi yuqoridagi derazaning oldiga aroq bilan sigaret keltirib qo'yildi turma boshlig'ining yonida bugun yana bir odam bor edi uning yuzi ko'rinmas faqat sigareta tutgan qo'llarigina derazadan chiqib turardi soqchi yana imladi bubonni maydon markazi tomon sura boshladilar kimdir so'z qotdi jiq bubon darzanni sendan boshqa hech kim olmaydi men senga tikkanman bubon ortiga uni jangga undagan odamga qaramadi o'ziga o'zi gapirgandek pichirladi bugun mening taqdirim hal bo'ladi faylasuf agar menga biror gap bo'lsa aziyatga xabar yetkaz qizimni unga topshirdim faylasuf uning yelkasiga qo'lini tashladi bubon tishlarini g'ijirlatdi hali men yengilganim yo'q ku tarzanni yengsam qaysi yo'l bilan bo'lsa ham bo'rining jonini sug'urib olaman bubon qiyqirab maydon markaziga otildi olqishlar yangradi bu shafqatsiz musobaqada tarzanga qaraganda bubonning muxlislari ko'proq edi mahbuslar yer tepib baqira boshladilar tarzan sovuqqonlik bilan bubonga boshdan oyoq razm solib chiqdi bubon pijagini yechdi uning chandiqlar to'lib ketgan badani g'azabdan titrab turardi u qo'llarini musht qilib tugib osmonga ko'tardi va tarzanga yaqinlashdi baqam tikildilar bo'ylari teng bo'lsa da tarzanning cho'yandek gavdasi uning bubondan ancha baquvvatligini namoyon qilib turardi lekin bubon bundan mutlaqo cho'chimasdi tarzan o'rnida sakray boshladi birinchi hujumni u boshladi aylanib kelib jag'iga tepilgan zarbada bubon yerga qapishdi tarzan yozilmagan qonunga ko'ra unga tegmadi o'zini o'nglab olishga imkon berdi bobon og'ziga yig'ilgan qonni tuflab sekin qaddini rostladi boshidagi shapkasini yechib yuzini artdi tepkining kuchiyu uslubidan bilish mumkinki bugungi raqib chakani emas buning ustiga u bobon bilan shunchaki sayrga chiqmagan maqsad butunlay yo'q qilish biror chora topilmasa bugun bubon ehtiyotsizlik yoki kasallik tufayli vafot etganlar qatoriga qo'shiladi yo'q u o'limdan qo'rqmaydi aksincha ajalni qiziqib kutadi unga o'limning shakli kim tomonidan amalga oshirilishi muhim uning o'limidan ko'zlangan maqsad ahamiyatli bubon yana qo'llarni ko'tardi qiyqiriqlar qayta jonlandi bubon bir maqsad bilan intildi tarzanning bo'yniga barmoqlari bo'rining tishlariday qisib oladi tarzanning butun hunari bu amal oldida behuda lekin uning rejasi amalga oshmadi qorniga urilgan mushtdan bukchayib qoldi ortiga yiqilguniga qadar ham uch to'rtta mushtdan bahramand bo'ldi tarzan yana uni o'zini o'nglab olishga qo'yib berdi bubon bir muddat ko'zlarini ochmay yotdi zarbalar shunchalik kuchli ediki ichi ag'darilib ketgandek bo'ldi ko'zlarini ochganida tepadagi panjara uning ustida turgan soqchilar emas ko'k bulutlar suzib yurgan moviy osmon ko'rindi bu juda go'zal manzara osmon yo'qoldi uning ustida qo'llarini silkitib baqirayotgan mahbuslar paydo bo'ldi lekin ularning ovozlari eshitilmadi bobon yuzini siladi ko'zini yumib ochdi endi hamma shovqinlar eshitilib ko'ziga haqiqiy manzara ko'rindi baland binoning baland derazasidan unga tikilib turgan istehzoli nigohni ko'rdi ko'zlar aldamagandi qizini topolmaganligi tufayli bo'ri bu yerga kirishning ilojini qilgan bobondan qasdini olishning zona hududida qonuniy tusga kirgan yo'lini topgan edi bubon ko'zlarini ochib yumdi manzara o'zgarmadi bo'ri qo'llarini ko'ksiga chalishtirib uning xor bo'lib yotishiga huzur qilib qarab turardi bubon teskari o'girilib yotdi ta'zan uning atrofida aylanib yurardi u bubonning turishini kutar hal qiluvchi zarbani berib uni tinchitishni o'ylardi bubon ko'z qiri bilan faylasufga qaradi faylassuf yugurib kelib uning ustiga egildi turma lyonя u endi seni tinchitmasa qo'ymaydi Bu bon bosh chayqadi baribir orani ochiq qilmasak bo'lmaydi gaplarimni diqqat bilan eshit yuqoriga qarama kumning xonasida bo'ri o'tiribdi u mening o'limimni tomosha qilib xumordan chiqmoqda men hozir hammaning e'tiborini o'zimga qarataman senda besh daqiqacha vaqt bo'ladi nima qilishni o'zing bilasan birodar jahannamda ko'rishguncha o'zingbilasanjahannamdafaylasuf o'zini chetga tortdi tarzan atrofda aylanaverdi bubon sekin o'rnidan turdi kimdir unga yelim idishda suv tutdi suvni ustidan quyib boshini silkitgan bubon yana jangovar holatga kirdi qiyqiriqlar kuchaydi tarzanning oyog'i bubonning burni yonginasidan o'tib ketdi bubonning bu harakatidan zavqlangan mahbuslar yer tepib uni olqishlay boshlashdi tarzan o'zini o'nglab yana aylanib tepdi bubon engashib zarba berdi tarzan bukchayib qoldi lekin yiqilmadi bubon uning oyog'ini qo'yib yuborib ko'ksiga kalla qo'ydi tarzan chaqqonlik qildi u bubonning boshini qo'ltig'iga qisib tizzasi bilan qorniga tirsagi bilan yelkasiga zarba bera boshladi jang kuchaygandan kuchayib borar butun zona maydon atrofiga yig'ilgan edi hamma tarzandning chaqqonligiga yu bubonning chidamligiga tasannolar aytib turganida faylasuf turmaning bo'm bo'sh yo'laklaridan yugurib borardi ko'p o'tmay u baland binoning temir eshigi oldida paydo bo'ldi eshikni ovozsiz ochib kimsasiz zinnalardan ko'tarilayotganda maydon tomonda qiyqiriqlar kuchaydi demak jang bir tomonga hal bo'lyapti tezroq harakat qilish ulgurish kerak bubon tarzanning jag'ini mo'ljallab urgan mushti mo'ljalga yetib bordi tarzan siltanib ortga tizsarildi lekin bu zarba tarzan uchun cho't emasdi u tezda o'zini o'nglab olib bubon tomon hezlanib kela boshladi bubonning maqsadi endi bu jangdagi g'alaba emas u endi faqat vaqtdan yutish faylasuf rejasini amalga oshirish uchun harakat qilayotgandi tarzanning yana bir ikkita zarbasiga chap berarkan ko'z qiri bilan yuqorini kuzatishda davom etdi hammasi bir lahzada sodir bo'ldi bo'rini itarib yuborgan faylasufning suv parisi suratli tatirovka tushirilgan qo'llari bir on ko'rindi yu yo'qoldi qamoqxona boshlig'i ham bo'rining pastga uchib tushishini hayrat bilan kuzatib turardi bo'rining avval oltin gardishli ko'zaynagi so'ng baqirgancha o'zi panjara tomon quladi ko'zaynak panjara temiriga o'rilib sinib pastga tushdi kimdir uni olib yashirishga ham ulgurdi bo'rining o'zi dahshat bilan qichqirganicha panjaraga urildi bubon ayni shu lahzadan foydalanadi yugurib borib hamma mahbuslar qatori hech narsaga tushunmay yuqoriga tikilib turgan tarzanning yelkasiga osilib maymundek yuqoriga otildi panjaraga juda qattiq urilgan bo'lsa da aytarli lat yemagan bo'ri boshini ko'tarib o'zini o'nglashga ulgurmadi bubonning changakdek barmoqlari uning bo'ynini changalladi bo'ri tipirchilay boshladi bu vaziyatda birinchi bo'lib o'zlariga kelgan mahbuslar bor ovozda baqira boshlashdi o'zini chetga olgan tarzand bobonni oyog'idan tortib pastga tushirmoqchi bo'ldi lekin orqasidan tushgan kuchli zarbadan ag'anadibbo sudrab olib chiqib tashlashdi vaziyatni tushungan soqchilar yugurib kelib bo'bonning qo'lini bo'shatmoqchi bo'lganlarida bo'rining ko'zlari kosasidan chiqquvday bo'lib og'zidan ko'piga kelayotgan edi soqchilar panjara orasidan miltiqning qo'ntog'i bilan bobonning boshiga tushirgan zarbalari ham foyda bermadi bobon go'yo bo'rining bo'ynini bo'g'ganu o'likdek qotib qolgan edi qamoqxona boshlig'i derazadan turib allanama deb qichqirdi soqchilardan biri miltiqning uchini bubonning boshiga to'g'irlab tepkini bosdi bubonning qo'llari bo'shab o'zi shilqillab mahbuslar orasiga yiqildi lekin bu paytda bo'rining qirq jonidan biri ham omon qolmagandi moskva markazidagi uch qavatli hashamatli bino yonginasiga birin ketin uchta xorij mashinasi kelib to'xtadi ulardan tushgan norg'ul yigitlar darrov o'rtadagi mashinadan tushgan charim plash kiygan mo'ylovli odamning atrofini o'rab olishdi ularning qora kostyumlari orasidan to'pponchalari ko'rinib ketardi binoga yaqinlashganlarida tepasiga kamera o'rnatilgan eshik ovozsiz ochildi avval ikki yigit keyin mo'ylovli eshikdan kirdilar hashamatli yo'lak to'ridagi yong'oqdan ishlangan bahaybat eshik yoniga yetganlarida soqchi yigit ularning yo'lini to'sdi kelganlarning vajohati qanchalik vahimali bo'lmasin eshik yonidan turgan qoraqosh yigit o'zini yo'qotmay osiyoliklarga xos lahjada erkin gapirdi to'xtang kim kerak sizlarga yigitlar mo'ylovlining oldini bo'shatishdi u soqchi yigitga yaqinlashib tahdid bilan gapirdi. Bu gapirdibosin kerak yigit tahdidga parvo qilmadi kutib turing hozir chiqaman charm plashli ming g'azablanmasin kutishdan o'zga iloji yo'q u boshqa odamning hududi dedi. xayriyatki soqchi yigit tezgina chiqib uni taklif qildi bir sherigingiz bilan kirishingiz mumkin bo'z sizni kutyaptilar mo'ylovli bir zum o'ylanib turdi da yonidagiga ishora qildi qolgan yigitlar yo'lakda qoldilar mo'ylovli eshikdan kirishi bilan sharq sultonlari saroylarini eslatuvchi kattakon zal bor yo'g'i bilan namoyon bo'ldi xona bo'ylab o'lchami olinib yaxlat yozilgan pattor gilamga oyoq botib ketardi zalning eshikdan kirishdagi ikki yonida o'ntacha baquvvat yigitlar har qanday buyruqqa shay holda turishardi yigitlarni ko'rib mo'ylovli o'zining yordamchilari ichkariga kirganida hech narsa qilisholmasligini angladi yigitlardan biri u bilan sherigini zal burchagidagi zina orqali yuqoriga boshladi bo'sning kabineti ikkinchi qavatda edi oltindek sochlari o'ziga juda yarashib turgan oppoqqina qiz ularni ichkariga taklif qildi qora eshikdan ichkariga kirganlarida kattakon deraza orqali moskvaning go'zal manzarasiga tikilib turgan odam ortiga o'girildi mo'ylovli uning yoniga yaqinlashdi seni bezovta qilganim sababini bilasan a hozirgina stol ustidagi monitor orqali bularning vahima bilan kirib kelishini istehzo bilan kuzatib turgan bu joy egasi bosiqlik bilan javob qaytardi avvalo o'zingni bosib ol mehmonmisan o'tir bir piyola choyimni ich ish to'g'risida gaplashishga ulguramiz deb stol yonidagi kresloga ishora qildi mo'ylovli o'tirib olib gapini davom ettirdi menga qara aziyat sen nega mening ishimga aralashyapsan men mo'ljalimdagi ikki obyektni vaqtida topshirmasam shtraf sanksiyalaridan bankrot bo'laman bordiyu ish shu darajaga yetsa molinggu joning bilan javob berishingni bilasanmi azamatning g'azabdan yonoqlari titradi qahri qo'zisa da jilovni bo'shatmay javob qaytardi meni qo'rqitma jamol og'a men ko'rib kelgan hayot oldida sening shantajing hatto kulgili tuyuladi kechagina osiyolik o'nta quruvchi yigitlar ish tashladi hammasini jazoladim bugun ikki yuz yetmish ishchining tili chiqib qolibdi menga gap qaytarishadi ya surishtirsam senga orqa qilishayotgan ekan ishim orqaga ketyapti aziyat ikkimiz ham musulmonmiz bir birimizning ko'zimizga cho'p suqmaylik tishlarini g'ichirlatdi jamol og'a azamat stolni mushtladi ikki oyog'ing bir etikka tiqilganda qardoshlikni eslab qolasanlar to'rt besh tanga orttirish ilinjida kelgan yigitlarni xo'rlash qanday musulmonning ishi haqqini yulaverganing kamlik qilganidek chechen yigitlarining hech kimga zarari tegmay tinchgina ishlab yurgan pardoshchi yigitlarni urishibdi uyiga jo'nataman deb yig'ib yurgan pullarni olib qo'yishibdi qani aytchi jamol og'a shotirlaringning bu qiliqlarini qaysi din oqlaydi men chechen yigitlarni shu kuyga solsam sen chidab tura olasanmi shunchalikka borsang ham men hali senga qarshi harakat qilganim yo'q faqat o'sha yigitlar ishlashi uchun boshqa obyekt topib ko'chirayapman xolos sen ular ketganlaridan so'ng qadriga yetasan jamol og'a o'rnidan turib ketdi aziyat ishimni orqaga tortma katta pul tikkanman bu ishga qoidani buzgan yigitlarimni o'zim jazolayman azamat o'ylanib qoldi keyin yana bosiqlik bilan dedi gaplarimni diqqat bilan eshit jamol og'a avvalo hamma yigitlarning maoshini mening firmamga o'tkazasan men o'zim ularning manzillari bo'yicha pullarni bola chaqalariga yetkazaman ikkinchidan har ikkala obyektingdagi ishchilarni mening yigitlarim nazorat qilishadi ishning borishiga ham aybdorlarni jazolashga ham ular javobgar bo'lishadi senikilar aralashmaydi uchinchidan osiyolik yigitlarni ishlatmoqchi ekansan har bir masalani men bilan maslahatlashasan shartlarim menikidan ham ko'ra sening foydangni ko'zlab aytilmoqda bordiyu yu ko'nmasang o'zing istagan brigada bilan kelishib ishlab biz tomonliklarga javob beraver men shu yerda ekanman ularning hech birini xor qildirib qo'ymayman bir burda nonimni bo'lishib yeyman ularning hammasi qo'li gul yigitlar mening firmam aynan ularning haq huquqlarini himoya qilish bilan shug'ullanadi har biri endi mening himoyamda tushundingmi jamol og'a azamat otashim bo'lib gapirayotganida jamol og'a o'zicha hisob kitob qilayotgan lekin harchand o'ylanmasin osiyolik ishchilardek intizomli sifatli ishlovchi narx borasida insofli nomzodlarni ularning o'rniga ko'rmayotgan edi aziyat to'g'ri aytyapti o'zi yigitlari haddidan oshib ketishdi aziyat hammasini bo'yniga olsa buning nimasi yomon baribir shu pulni to'layaptiku qolaversa yangi rejalarni tuzayotganida unga dushmanlar emas mana shunday ortida ming ming odamlar ergashadigan do'stu hamkorlar kerak u shularni o'ylab azamatga yumshoq javob qaytardi aziyat gaplaring menga ma'qul ikkimiz ham bu yerda qanchalik ildiz otmaylik baribir kelgindi maqomidamiz bir birimizni qo'llashimiz quvonarli hol shartlaringga kelsak bir birimizga shart qo'ymaylik men bu fikrlaringni taklif deb qabul qilay takliflaring menga ma'qul ham bosh og'riqdan qutulaman ham ishim oldinlaydi demak kelishdik jamol og'a azamatga qo'l uzatdi lekin u kutganidek azamat qo'lini uzatmadi oxirgi gapim dedi u yigitlaringni biri g'ilay <gülhoy> ko'zlisi bir hamyurtimning onasini so'kibdi shu bugunoq ah kechirim so'ramasa kechqurun o'zim yetib boraman jamol og'aning lablari titradi ming vajohat bilan kelib popugi pasayib ketayotgani unga behad alam qildi lekin iloji yo'q kuchiga ortiqcha baho berib yuborgan edi u qo'lini tushirmay javob qaytardi maqul azamat endi uning qo'lini qisdi qanday muammo bo'lmasin o'zimga murojaat qil tenderda yana ikkita obyekt yutganingni eshitdim ularda ham bizning yigitlarimiz xizmatidan foydalan baribir bunday odamlarni topolmaysan jamol og'a hayron bo'ldi kechagina bu masalalarni hal qiladigan kattakonning og'zini moylab rozi qilib chiqqan yana ikkita katta qurilish qo'liga o'tayotgani hali hech kimga aytmagandi shuni ham bilibdimi demak bu aziyat deganlari ham ancha muncha odam emas ekan qurilishda o'ynovchi milliardlardan faqatgina o'zini voqif hisoblab chuchvarani xom sanagani ma'lum bo'ldi qoldi jamol og'a jilmayib javob qaytardi albatta endi faqat hamkorlikda ishlaymiz jamol og'a chiqib ketayotgan eshikka yaqinlashayotganida ortidan azamatning ovozi eshitildi g'ilayni men shu yerda kutaman yana buguniga o'xshab o'nta yigitni yetaklab kelib masqarabozlik qilib o'tirma jamol og'a bir muddat qotib qoldi u g'ilay masalasini qurilishning o'zida hal qilmoqchi ishchilarning oldida yigitiga nomiga bir ikki tanbeh bermoqchi edi demak uning aytgani bo'lmaydi e g'ilay kelib boshini egmasa buning ko'ngli tinchimaydi jamol og'a ortiga yarim o'girilib boshini irg'adi va chiqib ketdi qanchalik mag'rur bo'lmasin g'ilay kechqurun kelib azamatning oldida tursunboy ismli yigitdan kechirim so'rab ketdi azamatning qudratidan lol bo'lib turgan tursunboy ketishga izn so'radi azamat uni kuzatib qo'yarkan yelkasiga qoqib qo'ydi endi bemalol ishlayveringlar bugundan bahodir akang senlar bilan bo'ladi biror muammo tug'ilsa darhol menga xabar beringlar ishchilarning manzillarini ertaga menga yetkazinglar ko'ngillaring to'q bo'lishi uchun men ertagayoq oldindan maoshlaringga yarasha pulni hammangni uylaringga jo'natib qo'yaman chechen oy oxirida haqlaringni berganida surishib ketarmiz tursunboy qadoq qo'lini ko'ksiga qo'yib odob bilan xayrlashib chiqib ketdi azamat bahodirning jipi qurilish tomon yo'l olib ko'rinmay ketgunicha qarab turdi da stol ustidagi tugmani bosdi karnaydan mayin ovoz eshitildi Labbay, choy olib kir. labbayuyayuliya patnisda paxta gulli choynakka damlangan choyni stol ustiga qo'yib ketganida azamat bubonni eslayotgandi bo'rini tinchitgan bubonning o'zi ham o'lib ketdi faylasufning ham yurak xurujidan o'lganligi to'g'risidagi xabarni azamat keyinroq eshitdi yuliya bu sirlardan bexabar qolaverdi mana besh yildirki azamatni mehribon amaki sifatida ko'rib kelayotgan qizaloq voyaga yetib sohibjamol qizga aylandi azamat bubomga bergan va'dasiga ko'ra unga alohida kvartira sovg'a qilmoqchi nufuzli institutlarda o'qitmoqchi umuman hayotda o'z o'rni tengini topish uchun hamma choralarni ko'rmoqchi edi yillar o'taverdi yuradan qolgan boylik sereganing yordami bilan azamatning qo'li har joyga yetadigan bo'ldi bu yerlarga kelayotgan min ming minglab hamyurtlarni to'g'ri yo'lga solish ularga ham azamatga ham katta foyda keltirdi endi yurtdoshlari azamat tufayli erkin nafas olishar bemalol ishlashardi lekin shuncha imkoniyati oshsa da bir narsaga jur'ati yetmadi yurtiga borishga oriyati yo'l qo'ymadi shuncha yillar u siz yashagan oilasi bilan bog'lanishga yuragi dov bermadi azamat stol ostidagi tugmani bosib yuliyaga qabulxonada kutib turgan yordamchisini chaqirishni buyurdi eshikdan kirib kelgan farhod ismli vodiylik yigit qo'lini ko'ksiga qo'yib salom berdi azamat u bilan quchoqlashib ko'rishdi va o'tirishga taklif qildi keyin sekingina qani gapirchi dedi borib keldim xo'jayin vatan tinch hamma sog' salomat azamat savol nazari bilan qarashda davom etdi siz ishlayotib halok bo'lgan tashkilot metallurgiya kombinati oyma oy jo'natib turgan nafaqani olishayotgan ekan lekin onaxon juda cho'kib qolibdilar azamatning qarashlari jiddiylashdi farhod nigohning ma'nosini tushunsa da mujbanlandi mahallako'y xabar olib turishibdi biz ham siz bilan ishlagan hamkasblaringiz sifatida oldilariga kirdik yig'ladilar duo qildilar o'g'limni ham ko'rdingmi farhod ayni shu savoldan qochayotgan lekin baribir to'qnashishni bilardi o'g'lingizni izladik lekin azamatning ko'zlari chaqnadi chaynalma azizbek qayerga ketibdi topolmadik xo'jayin rosa qidirdik kechikkanimiz sababi ham o'sha o'limingizga ishonmagan yigitcha uydan chiqib ketibdi aytishlaricha sizni qidirib ketganmish nabirasining dardida kuygan onaxonning tobi yo'q endi bormasangiz bo'lmaydi xo'jayin onangizga yordam emas diydor kerak azamat aka azamat uh deb ko'zlarini barmoqlari bilan yumdi farhod olib kelganlarni gəl stol ustiga tashlab chiqib ketdi azamatni xayol yetaklab ketdi uning ko'z oldiga zona hovlisining markazidan o'rin olgan delfin haykali keldi qirolicha yekaterina davrida eng og'ir jazolarga mahkum qilingan mahbuslar uchun vazifasini o'tagan bu zonaning bir mahbusi o'zidan esdalik sifatida ishlagan bu haykal mazkur maskanning ramziga aylangandi ko'zlaridagi mung yaqqol aks etgan delfin go'yo o'ziga shu joylarni ravo ko'rgan taqdirni la'natlayotgandek ko'rinardi qora delfin har qanday insonning irodasini bukadigan kim bo'lsa ham izmiga bo'ysundiradigan maskan edi bu yerga vahima bilan kelgan vajohati bilan dunyoni zirillatadiganlarni hayvonot shohi sherga o'xshatishadi o'kirishi har mo'yidan yog'ilib turgan qudrati har qanday jonivorni mixlab qo'yadigan nigohlari yordamida nabodot olamini zir titratadigan arslon ming bir tadbir bilan qo'lga tushirilib qafasga tiqilganida olamni buzib yuborgudek bo'ladi u go'yo tutqunlikda vaqtinchalik hammasini yakson qilib ozodlikka chiqib ketadigandek tuyuladi lekin bularning bari aldamchi arslon ming urinmasin temir panjaralarga tishi o'tmaydi o'kirigi har qancha dahshatli bo'lmasin u bir ovozdan o'zga narsa emasligi ma'lum panjaraga yig'ilgan qudrat devorlarga urila urila yo'qoladi ochlik g'ururni yemiradi jonni saqlash uchun ham o'zing tutganni emas oldingga tashlanganini yeysan keyin o'kirikdan nimadir yo'qoladi nigohlardagi qat'iyat so'nadi so'ng yo sirkning nog'orasiga o'ynaladi yoki kitoblardagi arslonning tirigini to'g'rirog'i uning shakl shamoyilini ko'rishga kelgan bolalarning qo'liga mo'ltirab qarab o'tiriladi eng vajohatli mahbus ham shunday sil dardi asta sekin vujudni yillar esa irodani yemirib tashlaydi azamat o'sha yerda o'tkazgan yillarning dahshati o'g'li va onasiga bo'lgan xavotir oldida hech narsa emasligini angladi u hamisha umid bilan yashardi o'zini o'g'lining onasining davrasida tasavvur qilardi lekin bu daqiqalarni doim ortga surib keldi dastlab sharmandalikdan qochdi keyin boradigan abzoyi qolmadi borsa ham jigarlariga isnoddan o'zga narsa keltirmasligini tushundi keyinchalik shuncha vaqtlar qayoqda eding degan savolga javob izlab topishiga ko'zi yetmadi o'zini sal tutib olganida o'lganligi to'g'risidagi uydirma o'ylab uy topildi azamat shu yo'l bilan ham taskin ham yordam berishni o'yladi naqadar ahmoqgarchilik azamat ko'zlarini ochdi farhod vatandan olib kelgan disklarga milliy qo'shiqlar jamlangan edi o'zini biroz chalg'itish uchun ulardan birini olib musiqa markaziga qo'ydi lekin bugun unga qalb taskinligi nasib qilmagan ekan hofizning shirali ovoziga joylangan so'zlar uning yuragiga nashtardek sanchilaverdi bozorlardan savdo qildim bolamga deb shirinligu navvot oldim bolamga deb go'zal gullar sarpo oldim yorimga deb men tosh nima oldim onamga deb farzand bo'lib nima oldim onamga deb hokisorim mehribonim onamga deb yolg'izgina g'am gusorim onamga deb hashamatli uylar qurdim bolam uchun dabdabali to'ylar qildim bolam uchun oyoq osti qo'ylar so'ydim kimlar uchun farzand bo'lib nima qildim onam uchun hokisorim g'am onam uchun yolg'izgina duo go'yim onam uchun o'zi yemay yedirgan ham onam edi o'zi kiymay kiydirgan ham onam edi yo'llarimga ko'z tikkan ham onam edi qo'lin ochib duo qilgan onam edi bu dunyoda chin do'stim ham onam edi men notavon nima qildim onamga deb farzand bo'lib nima qildim onamga deb dod oddiygina so'zlarda olam olam ma'no yashiringan qo'shiq azamatning ko'nglini butkul vayron qildi borlig'ini savollar kemira boshladi bu hofizniku qiynayotgan dard aniq vijdon azobida o'rtanib onasini deb kuymoqda bolasiga deb nimadir qilibdi yorining ko'nglini ovlabdi men nima qildim burgaga achchiq qilib ko'rpani to'g'rirog'i onamni jigarlarimni kuydirmadimmi xotinimning xiyonatida onam bilan bolamning aybi nima edi onasiga qilmay bolasiga qilganidan kuyayotgan hofiz oldida men yonib ketishim kerakmasmidi men kimga nima qildim men kim, kim uchun yashayapman o'zimni o'ldiga chiqarib kimdan qutulmoqchiman qaytish kerak qaytish kerak ertaga kech bo'ladi kech bo'ladi kech bo'lib bo'lgandi farhod o'zi bilan birga ikki yigitni olib toshkentdan buyog'iga hamkorlarning allambalolar deb ataladigan oltita bahaybat mashinalarda vahima qilib kirib kelishganida janozaning ustidan chiqishdi mahalla ahli yolg'izlikda umrini yakunlagan azamatning onasini so'nggi yo'lga kuzatayotgandi azamat dod soldi orqasidan norxul yigitlarni ergashtirib kelgan bu odamni birov tanib birov tanimadi lekin janoza bir daqiqaga ham to'xtamadi ming yillik urfu odat buzilmadi azamat onasining yuzini ochib ko'rolmadi imomning qat'iy qilib yo'q deyishini o'zlaricha tushungan o'zlaricha nimalarnidir mo'ljallab turgan yigitlarni azamat to'xtatdi u tobutning ortidan o'krab boraverdi unga onasining qabriga tuproq tashlash nasib etdi xolos bolaligi o'tgan uyda qolgan azamat cheksiz davosiz qayg'uga botdi azizbek uni izlab ishlashga ketganlarga qo'shilgan ekan taskin izlagan azamat onasining ma'rakalaridagi dabdabaga zo'r berdi lekin minglab kishiga mo'ljallangan to'kin dasturxonga bu kabi isrofga o'rganmagan mahalla ahligina kirdi to'kin dasturxon ularga aksincha ta'sir qildi ayrimlargina noz ne'matlardan totinishdi xolos azamat hali tuprog'i oqarishga ulgurmagan onasining qabriga qora marmar o'rnatmoqchi bo'ldi o'sha jiddiy imom yana ataylab keldi azamatga qisqagina nasihat qildi lekin shu ozgina muddat ham azamatga bu ishlar ketganini qaytarmasligi endi kelajakni qo'ldan chiqarmaslik kerakligini anglashga kifoya qildi shu kuniyoq muhtojlarning uyi obod bo'ldi mahallaning kami bitta odamlar uni tushunishdi azamatning ko'ngli yorishdi u oqsoqol bilan birga rossiyaga ishlashga ketganlarning ro'yxatini tuzib chiqdi bunday hamqishloqlari anchagina ekan ayrimlardan ikki uch yildan beri xabar yo'q qaytishni hamqishloqlarning boshini qovushtirishni o'ylab yurganida moskvadagi ofisdan tashvishli xabar kela boshladi azamat ketgandan keyin qurilishda yana to'polon ko'tarilibdi o'zbek yigitlari bilan kavkazliklar o'rtasida olishuv bo'ldi yordamchisining mujmal axboroti uning asabini qo'zitdi azamat hamyurtlariga yordam berish eng muhimi o'g'lini topish uchun rossiyaga qaytdi uning o'rni ko'proq o'sha yoqdaligini anglagan oqsoqol bilan imom ortidan duo qilib qolishdi yirik qurilish obyektida pardozlash ishlari yakunlanayotgan edi azamatning vakili bahodir ismli xorazmlik yigit hamyurtlarga bosh bo'layotgan ishning bir maromda rejadagidek kechishini ta'minlayotgandi bahodir azamat ketgandan bexabar edi odatdagidek haftalik hisobotlar bilan chechen jamol og'adan tushishi kerak bo'lgan mablag' bo'yicha ma'lumotlarni taqdim etish uchun ofisga kirganida azamatning koshonasida yuliyaning o'zi o'tirardi qurilishda ishlayotgan bu yerlarning ob havosiga ko'nika olmay ayrim surunkali kasalliklari qo'zg'algan ishchilarning ro'yxatini tuzib ularni davolash bo'yicha shifo markazlari bilan telefon orqali kelishayotgan qizi bahodir bilan jilmayib so'rashdi bahodir azamatning eshigiga ishora qildi qiz bosh chayqadi keyin telefonni qo'yib azamat ketganligini bildirdi bahodirning cho'ntak telefoni jiringladi tugmani bosib telefonni qulog'iga tutgan yigitning rangi oqarib ketdi xabarni eshitib beixtiyor o'z shevasida g'udrandi ha iplaslar a baribir boshlashibdi da o'zbekchani to'liq tushunadigan yuliya unga savol nazari bilan qaradi bahodir qo'lidagi qog'ozlarni yuliyaning stol ustiga tashladi va ortiga shoshildi eshik oldiga yetganida ortiga o'girildi va qizga gapirdi yigitlarning hammasini supermarket ob’ektiga jo'nat orqamdan yetib borishsin kavkazlik birodarlar yana kelib janjal boshlashibdi akaga o'zim xabar beraman bahodir haydovchini ham kutmay o'zi jipga o'tirdi va mashinani uchirib ketdi lekin qurilishga yetib bora olmaydi ikki yonidan qisib kelgan patrol mashinasidan sakrab tushgan omonchilar uni mashinadan tushirib yerga yotqizishdi va ensasiga to'pponcha tirashdi jamol og'a markaziy osiyolik yuzdan ortiq yigitni to'plab vaz aytardi ishongan odamlaring azamat uch oylik haqlaringni mendan oldindan olib senlarni menga topshirib ketgan ertagayoq hammalaring yangi obyektga o'tasizlar bu ishni boshqalar yakunlashadi hozir hammalaring hujjatlaringni yig'ishtirib yigitlarga topshirasizlar kim bosh tortsa mendan xafa bo'lmasin tursunboy oldinga chiqdi e bu ishni o'zimiz yakunlaymiz azamat aka bilan bahodir akaning ruxsatisiz hech qayoqqa ketmaymiz hech qanday hujjat bermaymiz ham anchadan beri alam ichida bo'lgan g'ilay yugurib kelib beysbol tayog'i bilan tursunboyning oyog'iga urdi bir birpasda ola tasir bo'lib ketdi tayoq zanjirlar bilan qurollangan kavkazlik yigitlar osiyoliklarni ayamay urishar o'z tillarida tinimsiz so'kinishardi osiyoliklar ko'pchilik edilar ular ham tap tortmay olishishdi yaqinda bu safga kelib qo'shilgan eng yoshligi bois kichkina laqabini olgan yigitcha g'ilayning qo'liga yopishdi g'ilay uni siltab tashladi biqini bilan armatura chiqib turgan devorga urilgan kichkina g'o'janak bo'lib qoldi jazavaga tushgan g'ilay borib uni tepkilay ketdi tez orada o'zbek yigitlaridan uchtasi kelib uni ajratib olishdi g'ilayning kechirimini qabul qilgan lekin qalbidagi 'alam hali so'nmagan qolaversa bularning bugungi qilig'idan g'azabga mingan tursunboy oyog'idagi og'riqqa qaramay o'rnidan turdi va g'ilayga yaqinlashdi ikkisining alohida hisob kitobi borligi uchun hech kim ularning orasiga tushmadi g'ilay o'zi o'rgangan usullarni qo'llab tursunboyga bir ikki musht tushirdi lekin umri mehnatda o'tgan to'y va tomoshalarda mushlashib yurgan chapani o'zbekka bu zarbalar kor qilmadi tursunboy yo'g'on kaftiga tuflab mushtini dehqonchasiga tugdi da g'ilayning jag'iga boplab tushirdi g'ilay chalpak bo'lib yiqildi tursunboy uning ustiga yugurib bordi lekin yotganni urishga oriyati yo'l qo'ymadi ko'zlari ola kula bo'lib o'rnidan turgan g'ilay yana bitta musht yeb yaqin orada qaytib o'rnidan turmaydigan bo'lib cho'zilib qoldi o'zlaricha kelgindi deb hisoblaydiganlardan bu darajada qarshilik kutmagan kavkazlik yigitlar ortga tisarila boshlashdi olishuv bundan da fojiali yakunlanishi mumkin edi avval qaysidir kavkazlik yigit mashinadan olib kelgan avtomat tarilladi keyin jamol og'a cho'ntagidan chiqarib avval havoga keyin devorga o'q uzgan to'pponcha o'z uz ishini qildi endigina yeng shimarib mushtlashishga kirishganlar pishiq g'ishtni ko'chirib tashlagan o'q ovozidan ikki tomonga ajraldilar jamol og'a to'pponchasini osiyolik yigitlarga o'qtaldi qimirlaganing itday o'lim topasan senlar qachondan beri odam bo'lib qoldilaring hammang bu tomonga o'tinglar alo bularning hammasining hujjatini olib qo'y avtobusni keltiringlar kelgindilar endi mendan ko'rishadi bahodir organ xodimlarining qo'lidan qutulib chiqqanida tun yarmidan oqqan edi uni kameraga ka tiqishdi go'yo unutib qo'yishdi bahodir rossiya fuqaroligini olgandi hujjatlarni rosa tekshirishdi vaziyatdan yuliya orqali xabar topgan bahodirning advokati azamatning firmasi yuristi bilan kirib kelishganida ancha kech bo'lgandi qo'yib yuborishlari bilan bahodir qurilishga qarab chopdi odatda kechki smenada ham ish ketadigan chiroqlar yorug'ida quruvchi yigitlar g'imirlab yuradigan kechasi ham ish qaynaydigan obyekt bugun zulmat ichida qolgandi bahodir darvozaga mashinani tirab ustma ust signal berdi darvoza ochilishi bilan jip shuvillab ichkariga kirib ketdi yigitlarning xonasi ag'dar to'ntar bo'lib yotar ularning birortasi ko'rinmasdi bahodir mashinani ortga burib darvoza yonidagi qorovulxonaga keldi rus chol unga bor gapni aytib berdi jamolning odamlari kichkinani yaradorligi uchun tashlab ketishgandi bahodir yigitchani mashinaga yotqizib ofisga qarab yurdi uni zudlik bilan shifoxonaga yotqizish keyin yigitlarni topish kerak ular bahodirdan oldinroq kelib ishchilarni izlab ketishgan bo'lsa ajab emas azamat aka dunyoga o't qo'yadi hali bahodir yuliyaga telefon orqali vaziyatni tushuntirdi ofisga yetib kelganlarida maydonchada tez yordam mashinasi shay turar yuliya uning oldida shifokor bilan gaplashayotgandi sanitar šfokor, blan, šfokor, taqib, va shifokor qon simillab oqayotgan biqinini changallab inqillayotgan yigitni zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan tez yordam mashinasiga olishdi shifokor yigitning yuziga niqob taqib tomirlariga naychalar ulayotganida eshiklar yopildi va mashina o'rnidan qo'zg'oldi uning ortidan yuliya ham o'zining bejirim kabroletiga o'tirib g'izillab ketdi hech bir hujjat yo'q o'zining kimligi ham noma'lum o'zbek yigitini shifoxonaga joylashtirib hayotini saqlab qolish ham bir muammo yuliya shu muammoni yechishda o'zini mas'ul sezardi u azamatning jiddiy nigohlarini his qilib mashinaga gaz berdi azamatning yigitlari bahodirning qo'l telefoniga qo'ng'iroq qila qila uni topolmay supermarketga yetib kelishdi lekin ular ham ulgurmadilar darvoza yonidan qo'zg'olgan ikki avtobusni uchta yengil mashina kuzatib ketayotgandi yigitlar bildirmay ularning orqasidan tushishdi azamatning hech bo'lmaganda bahodirsiz ularga yaqinlashishning iloji yo'q kuchlar teng emas qolaversa hozir avtobusdagi yigitlarni xavf ostida qoldirib bo'lmasdi azamat bilan bog'lanishga urinish naf bermadi bahodir ham aloqaga chiqmadi avtobuslar shahardan tashqariga hashamatli dala hovlilar joylashgan hududga qarab keta boshladi yigitlar bildirmay ta'qib qilishda davom etdilar jamol og'a rejasini pishitib qo'ygan osiyolik yigitlarni o'rmon ichidan alohida maydon ajratib qurilayotgan zavod qurilishida ishlatmoqchi edi yer ostida ham bir nechta qavat bo'ladigan bu obyektda ancha muncha ishchilar ishlay olishmasdi ishlay oladigan xorijiy firmalarning narxlari juda baland azamatning shoshilinch uchib ketgani to'g'risida eshitganida jamol og'a rejasini amalga oshirishga vaqt yetilganini angladi tez orada raqibining onasi o'lganligi haqidagi xabar ha ham yetib keldi jamol og'a azamat hali beri qaytmasligini tushundi qaytgan taqdirda ham vaziyatdan chiqish yo'lini o'ylab qo'ygan hammasini o'ylab qo'ygan yuliya bu qoraqosh yigitchaning palatasi oldida ancha vaqt o'tirdi firmalari bilan shartnoma asosida ishlaydigan shifoxona hakimlari tinim bilmadilar tongga yaqin soqolli keksa shifokor yuzida niqobini yechib yulyaga yaqinlashdi hammasi joyida yigitcha hali ko'p yashaydi yo'qotilgan qon o'rnini tiklash jarohatni operatsiya qilish og'irroq kechdi oldiga kirishingiz mumkin yuliya yengil tortdi azamatni otasi o'rnida ko'radi uning gapi qiz uchun qonun shu bois har bir o'zbek yigitining hayoti uchun o'zini mas'ul sezadi u azamat amakisining firmasida ishlay boshlaganidan beri minglab osiyoliklar bilan tanishdi o'zbekchani yaxshi o'rganib oldi andishali og'ir bosiq mehnatdan qochmaydigan oriyatli o'zbek xalqi bilan juda yaqin bo'lib ketdi hali yoshgina bo'lsa da hayotning achchiq chuchugini totgan qiz insonning qadriga yetadi oq qorani ajrata oladi yuliya palataga kirib bemorga razm soldi rangpar yigitcha hali o'ziga kelmagan quyuq qoshlari bilinar bilinmas uchayapti sabza urgan mo'ylovidan ko'rinib turibdiki yuliya bilan teng tengqo'r balki bir ikki yosh kattadir o'zini tutib olish va yaqinlarga ko'mak berish uchun bu yurtlarga kelgan hali hech narsani ko'rishga ulgurmay bu ko'yga tushdi ota onasi bilsa qay ahvolga tushisharkin yuliya xayollarga burkanib palatadan chiqdi shifokorlar zarur muolajalarni qilishadi u kerakli narsalarni olib kelish uchun mashinasiga o'tirdi va ofisga yo'l oldi bahodir telefonini yoqib yigitlar bilan bog'langanida keyin uchrashganlarda vaqt o'tgan avtobuslardagi quruvchi yigitlar jamol og'aning hududiga olib kirilib darvozalar taqa taq berkitilib bo'lingandi birovning hududiga kirishni qonun ham man etadi odamlar zo'rlik bilan olib kirib ketilganini organ xodimlariga yetkazish ularni bunga ishontirish kerak shundagina bu hududga kirishga ruxsat olish mumkin ungacha jamol og'a yigitlarni kichik guruhlarga bo'lib turli nuqtalarga tarqatib yuborsa ajab emas qolaversa omonchilarning bugun bahodirni bu ushlab tekshirganini tasodifga yo'yib bo'lmaydi shuning yo'lini qilibdimi demak jamol og'aning ham aloqalari chakka emas u kimgadir ishonayotgani aniq bir so'z bilan aytganda azamat bas kelmasa boshqa birovning eplashi qiyin bu vaziyatda bahodir yigitlarga qaytish haqida buyruq berdi tong yorishganida ofisga kirib keldilar va yana azamat bilan bog'lanishga urindilar nihoyat azamatning yonidagi yigitlardan biri bilan bog'lanib vaziyatni tushuntirishdi onasining navbatdagi ma'rakasini o'tkazayotgan azamat navbatdagi reys bilan yo'lga chiqadigan bo'ldi aeroportda kutib turgan bentliga o'tirgan azamat uyga ham kirmay to'g'ri ofisga yo'l oldi yo'l yo'lakay bahodir unga vaziyatni yotig'i bilan tushuntirib ketdi azamatning yonoqlari titraganidan cheksiz g'azabga minganligini anglash qiyin emasdi lekin u g'azabini ichiga yutib jimgina eshitib ketdi hozir bunga kim aybdorligini aniqlashning mavridi emas eng muhimi yigitlarni qutqarish kerak birovning qo'lida ishlashdan emas birovga mustar bo'lish himoyasizlik hissidan qutqarish kerak ofisda hamma yig'ilgan uning kelishini kutib turardi azamat osiyo yo'lbarsi terisi osilgan ustida arab birodarlari sovg'a qilgan xanjar ilib qo'yilgan devor ostidagi kreslosiga o'tirdi yordamchilar navbat bilan hisob bera boshladilar jami bir yuz o'n ikki nafar yigitni olib ketishgan ularning hujjatlari ham olib qo'yilgan jamol og'a ish yakunida haq berish o'rniga eng oxirgi ishlarni boshqa guruhga topshirgan va go'yo obyektni endi o'shalar yakunlamoqda o'rmon ichidagi zavod qurilishida ishlayotgan yigitlarning oldiga hech kim kiritilmayapti hammasi puxta o'ylangan reja asosida amalga oshirilgan azamat xayolida reja tuzayotgan vaqtda yuliya to'polonda jarohat olib operatsiya o'tkazgan yigit haqida gapirayotgandi o'n sakkiz yoshda shuning uchun hamyurtlari kichkina deb laqab qo'yib olishibdi ismi azizbek ota onasi yo'q ekan azamat oxir zarba yegandek titrab ketdi nima dedi azizbek dedimi ota onasi yo'q o'n sakkiz yoshda azamatning ko'z oldi qorong'ilashdi boshi aylanib dunyo ostun ustun bo'lib ketgandek bo'ldi qo'llari qaltirab stol ustidagi grafindan suv olib ichdi ichdiy gapirishda davom etardi hozir hammasi joyida bugun erta javob berishadi familiyasi yuliya azamatga savol nazari bilan qaradi azamat boshini ko'tarmay so'radi familiyasi nima ekan yuliya yigitchaning familiyasini eslab qolmagandi u hujjatlarni titkilab topgunicha hamma bo'sdagi o'zgarishni payqadi lekin faqat farhod bilan bahodirgina bu holat sababini sezdi va yuliyaning og'ziga tikilishdi yuliya qog'ozga qaradi va hayajondan ko'zlari chaqchayib javob berdi ahmedovazamat o'rnidan sakrab turdi ofisdan shifoxonagacha bo'lgan masofa behad uzoq tuyuldi azamat bu yo'lda o'g'li bilan uchrashishning ming xil usulini o'ylab chiqdi boradi o'g'li otasini tanib yugurib kelib uni oladi o'g'li otasini tanimaydi azamatning o'zi uni borib bag'riga bosadi keyin hamma hammasi uchun kechirim so'rab yig'laydi keyin kaftiga solib uyiga olib ketadi lekin bularning hech biri bo'lmadi azizbek dori darmon ta'sirida osuvda uxlab yotardi uzun karavatni bo'ylab yotgan qoshlari ham sabza mo'ylovlari kabi chiroyli yigit uning xayolida bolaligicha qolib ketgan o'g'li azizbek edi azamatning ko'zlariga yosh qalqidi atrofdagilar ularni yolg'iz qoldirib chiqib ketishdi azamat karavot yonidagi kursiga horg'in o'tirdi hozir o'g'li uyg'onsa yu azamatni tanib nega uni aldaganlarni so'rasa nima deb javob beradi o'tgan yillarda buvisi bilan har kuni yo'l qarab oxiri buvisi singari umidlari ham ko'milib ketgan o'g'liga nima deydi borsa kelmas joylardan omon qaytib ming bir qiyinchiliklarni yenganu o'ziga bas kelolmagan otasiga bu bola nima derkan azamat o'g'lini uyg'otishga jur'ati yetmadi bag'riga bosib yig'lash ham keyinga qoldi taqdirning toshdek yo'llarida toshdek qotib ketgan diyda yana g'iltillab chiqqan ko'z yoshlarini ichkariga haydadi cho'ntak telefoni mayin jiringladi azamat jamol og'a masalasini katta davrada ko'rmoqchi edi serega sim qoqayotgan uchrashib maslahatlashishga taklif qilayotgandi azamat og'ir xo'rsinib palatadan chiqdi uning ta'bini xira qilib yurgan holat jamol og'aning nomardligi o'g'li bilan shuncha yillik ayriliqdan keyingi diydorda ham taqib qilishdan to'xtamadi azamat jamolga qarshi qanday chora ko'rishga hayron edi chechenlar bir birlarini qattiq qo'llaydilar azamatning keskin harakatlari katta ziddiyatlarga olib kelishi mumkin yo'q azamatni o'zi yoki yonidagi yigitlarning taqdiri o'ylantirmayapti bordiyu unga bir gap bo'lsa yoki bu soha tili bilan aytganda azamatni sindirishsa ishonib yurgan hamyurtlarning boshi egilib qoladi lekin jamol ham juda haddidan oshyapti ayniqsa o'g'lining bu ku'ylarga tushishi azamat yo'lakda unga peshvoz chiqqan yuliyaning ko'zlariga qaramay gapirdi ertayu kech yonidan qimirlama uning sog'ligi to'g'risida menga muntazam xabar berib tur uyg'onganda men to'g'rimda hech nima dema bola hayajonlanmasin o'zim kelib gaplashaman Seryoga <laughs> bilan azamat maslahatlashib hozirda ko'pchiligi biznesning turli sohalarini o'z qo'llariga olgan lekin hanuz qonundagi o'g'ri maqomini yo'qotmagan bu olamda mavqelari baland insonlarning navbatdan tashqari kengashni chaqirdilar Seryoga ularning har <laughs> biri bilan uchrashib chiqqan vaziyatni qisqacha tushuntirgan jamol og'a masalasini birgalikda hal qilishga chorlagan <laughs> edi bugun kechqurunga mo'ljallangan yig'ilishda masalaga oydinlik kiritish mo'ljallangan edi azamat o'q o'tkazmas jipni o'zi boshqarib bordi o'rmon ichida qurilayotgan zavod hududi yog'och devor bilan mustahkam qilib o'ralgan har tomondan jamol og'aning yigitlari tomonidan nazorat qilib turilardi osiyolik yigitlar bu yerga keltirilgandan keyin bahodir bir ilojini qilib ular bilan bog'langan masala tashqaridan hal bo'lguniga qadar ziddiyatga bormasdan tinchgina ishlab turishlarini tayinlagan edi azamatning uchta mashinada kelgan yigitlari darvozaga yaqinlashdilar uning o'zi mashinadan tushmay qarab turdi bahodir darvoza yoniga yaqinlashganida yuqoriga o'rnatilgan kamera orqali ularni kuzatib turgan jamol og'aning ishonchli vakili bo'lgan alo ismli soqolli kavkazlik yigit chiqib keldi bahodir yigitlarni to'xtatdi va yakki o'zi chechenga yaqinlashdi alo bahodirga qo'lini uzatdi ikkilari ko'rishdilar chechen yigitlarga ham e'tibor bermay xotir gapirdi qardosh ortingga qaytib ketaver osiyoliklarning hammasi tinchgina ishlashyapti ularning sharoitidan ham haqidan ham xavotir olma hammasi ko'ngildagidek bo'ladi qardosh bunday bo'lsa nega ularni beruxsat olib kelding kelishuv boshqacha edi ku vaziyat o'zgardi bularning haqlarini olsa bo'ldi da yana nima kerak senlarga ishchilarga egalik huquqi qachondan beri senga tegib qoldi bu yerda ishlayversinlar senlarga qolganlari ham yetadi bularning urug'i ko'p kam bo'lsa yana kelaverishadi bahodir g'azabdan bo'g'riqib ketdi u aloga yaqinlashib yoqasidan oldi haddingdan oshyapsan şey bola yigitlarning hammasi bugunoq bu yerdan ketishadi ularning haqqi bo'yicha alohida hisob kitob qilamiz vaziyat jiddiylashayotganini şey sezgan aloning yigitlari darvoza oldiga chopib kela boshlashdi bir zumda o'n besh chog'li kavkazlik birin ketin darvozadan chiqib keldi bahodir aloning yoqasini qo'yib yubordi hammasi reja bo'yicha ketayotgandi endi bularni bir ikki daqiqa shu yerda ushlab turish kerak bahodir kavkazliklarga bir bir qarab chiqdi uning popugi pasayganini ko'rgan alo nopisandlik bilan dedi baland dorga osilmoqchimisan qardosh sen mishiqining qo'lidan hech narsa kelmaydi peshanangdan shamol aylanmasidan oldin shotirlaringni olu bu yerdan jo'na agar yana bir marta shu atrofda paydo bo'lsang teringni shilib olaman bahodir yerga qarab sekin javob berdi yaxshi ish qilmayapsan qardosh oxiri baxayr bo'lsin ish qilib bahodir yigitlarni olib sekin ortiga qaytdi alu uning ortidan istehzo aralash kulib qarab qoldi bahodirning yigitlari mashinalariga o'tirib qaytib ketaboshladilar bahodir azamatning oynalari qoraytirilgan mashinasiga o'tirdi ulgurso'adiazamat alu va yigitlari mashinalar ko'rinmay ketguncha qarab turdilar va sekin kirdilar lekin obyektda birorta ishchi ko'rinmas hammasi xuddi yerga kirib ketgandek g'oyib bo'lgan edi alo shoshilib xonasiga kirdi ishchilarning hujjatlariyu pullar saqlanadigan seyf shundayligicha ko'chirib olib ketilgandi kavkazliklar qurilayotgan bino ortidagi yiqitib tashlangan devor oldiga kelib hayron bo'lib turganlarida ishchilar minib olgan ikkita avtobus azamatning yigitlari o'tirgan mashinalar qurshovida yelib borardi janjal bo'lmadi lekin bahodir maqsadiga yetdi u azamatni keskin choralar ko'rishdan qaytargan boshi egilsa da hiylasi ish berib yigitlarni olib chiqib keta olgandi yigitlarni ishonchli joyga joylashtirib ofisga qaytib kirganlarida azamatning telefoni jiringladi jamol og'a sim qoqayotgan edi aziyat boplading qoyilman lekin bir narsani unutma bu dunyoda hech narsa sen o'ylaganchalik osonlikcha bitmaydi men kerak bo'lsam shu raqamga qo'ng'iroq qilarsan azamat bosiqlik bilan javob berdi sen bilan hali kechqurun uchrashamiz balki kechgacha ham kerak bo'larman omon bo'l aziyat jamol og'a go'shakni qo'ydi azamat ham qo'l telefonini cho'ntagiga solib qo'ydi bu muammo hal etilgach azamat shifoxonaga ketdi azizbek o'ziga kelgandan keyin yuliya shifokorning tavsiyasiga ko'ra uni kasalxona hududidagi boqqa sayrga olib chiqdi u yigitchani suyab yetaklab yurganida kelishgan qaddi qomati jiddiy nigohlarda azamatning bo'yini ko'rdi ikkalasi yam yashil archalar orasidagi yo'lakdan yurib ketishdi kasallikni shiddat bilan yengib borayotgan azizbek ertayu kech yonidan jilmayotgan bu rus qizning mehribonchiliklari sababini hali tushunmasdi lekin o'tgan qisqa vaqt ichida o'zi ham yuliyaning moviy ko'zlarida balqib turgan mehrli nigohlariga oltin sochlardan anqigan xushbo'y isga o'rganib qoldi balog'at bekatidan endigina o'tgan bu ikki inson hayotning achchiq chuchugini totib tez ulg'ayib qolishgandi shu bois til topishlari ham juda oson bo'ldi yuliyaning azizbekka u nafaqat bosning o'g'li ekanligi uchun balki shunchaki yaxshi yigit sifatida ham mehri tushgandi azizbekning hali hech gapdan xabar yo'q xuddi oldinda uni kutib turgan muammolarni bilmagani kabi otasini topgani ortidan duo qilib qolgan buvisini yo'qotganidan ham bexabar azamat bahodir bilan to'g'ri palataga ki kirib keldi lekin azizbekning karavati bo'sh yula ham ko'rinmasdi azamat yigitiga savol nazari bilan qaradi bahodir shifokorlar xonasiga kirib chiqdi yuliya bilan azizbekning sayrga chiqishganini eshitib ikkilari boqqa qarab yurishdi. Lekin yoshlar bog'da ham ko'rinmasdi. Azamatning ko'rinmasdiko'ngliga g'ulg'ula tushdi sezgilari uni aldamagan edi bahodir va u chaqirgan yigitlar butun kasalxona hududini titkilab chiqishdi hamki yulya bilan azizbekni topisha olmadi azamatning yuragi gursillab ura boshladi nahotki yana uni kutib turgan ko'rgiliklar bo'lsa cho'ntak telefoni jiringladi bu raqamni qachon ko'rgan edi ya oldi jamol og'aning ancha quvvat kirgan ovozi eshitildi qardosh mening yordamim kerak emasmi mabodo azamat titrab ketdi mana shu holat uning katta xatoga yo'l qo'yishiga sabab bo'ldi jamol yo'la bilan o'g'limni bir tuki to'kilsa ming joningdan biri ham omon qolmaydi jamol og'a biroz jimib qoldi azamat uni cho'chit oldim deb o'ylab yanglishayotgandi jamol og'ani o'ylantirayotgani azamatning gapi edi nima dedi o'g'lim <imdil> dedimi ana omad yuliyaning qo'liga yopishib qarshilik qilgani uchun guvoh qoldirmaslik maqsadida yigitcha bir zarba bilan hushidan ketkazilgan va qiz bilan birgalikda olib ketilgan edi nahotki to'rga oltin baliqcha ilingan bo'lsa azamat yo'l qo'ygan xatosini anglaganida boshiga mix qoqilgandek bo'ldi lekin endi kech biroz sukut saqlagan jamol og'a dona dona qilib dedi qardosh gaplaringga qaraganda ikkimiz o'tirib bir otamlashmasak bo'lmaydi kech soat to'qqizda memorialning yonida tur yolg'iz kel kechqurunga mo'ljallangan politbyuroingni tarqatib yubor ishonamanki bratvaga buning sababini aytib o'tirmaysan darvoqe bir joylarga xabar berib yurmaslik to'g'risida ogohlantirishim ham shart bo'lmasa kerak azamat ushlab o'tirib qoldi bahodir yolg'iz bormaslikka ming undamasin azamat aytganidan qolmadi hozir uning ko'ziga o'z hayoti ko'rinmasdi endigina topgan o'g'li bilan yuliyani yo'qotib qo'yish dahshati oldida boshqa qo'rquvlar hech narsa emas farhod tirsagiga ustalik bilan bog'lab qo'ygan mitta to'pponcha joyida turganiga ishonch hosil qilib olgan azamat bahodirning oxirgi gaplariga ham e'tibor bermay mashinadan tushib qoldi va yigitini qaytarib yubordi jahon urushi qurbonlariga atab qurilgan baland yodgorlik qorayib ko'rinib turgan bu maydon kimsasiz edi achchiq sovuqni yuzga sanchiyotgan yengil shamol azamatning sochlarini silkitib o'ynardi u ko'p kutmadi yoniga kelib to'xtagan mashinaning old eshigi ochildi azamat haydovchining yonidagi o'rindiqqa o'tirishi bilan ensasiga to'pponcha tiraldi ruschani buzib gapiradigan chechen yigit dedi qora delfindan omon chiqqan mashhur inson aziyat janoblari bilan yuzma yuz ko'rishganimdan xursandman hayda mashina shahar chetiga qarab yelib ketdi bir senda yu bir menda zamon betin aylanur degan ekan sharqning ulug' faylasuflaridan biri dedi jamol og'a azamatning qarshisidagi kresloga o'tirib unga qo'l uzatarkan mana aziyat yana uchrashdik yordamim kerakligi uchun seni kutmay o'zim mashina jo'natdim azamat qahrini jilovlab gapirdi maynavoshchilikni no qo'y jamol og'a ko'p cho'zmay shartingni ayt jamol yengil kulib qo'ydi zonada vaqtning shafqatsiz o'tishiga ko'nikmaganmiding shuncha shoshasan sen bilan hali tonggacha otamlashish niyatim bor mayli sen aytgancha bo'la qolsin asosiy masalaga o'tamiz gapni shundan boshlamoqchiman ko'nglingni xotirjam qil o'g'ling ham ketvorgan kotibang ham sog' salomat hozircha albatta yulya men uchun qizimdek o unday bolse, bar, o, endi, o, şey, sababı, bo'lsa ikkimiz bir birimizni tushunishimiz yanada osonlashadi endi gaplarimni diqqat bilan eshit aziyat mening ishlarimga aralashib xato qilganingni anglaganingga shubha qilayotganim yo'q bu ishlarga katta pul tikkanimni senga aytgandim o'sha hamyurtlaringga bunchalik ishqboz bo'lganim sababi qiziq bo'lsa uni ham aytaman men qurayotgan joy yopiq obyekt hisoblanadi unda ishlaganlar ko'rganlarini unutishlari agar bordiyu buni xohlashmasa yo'qolishlari kerak sen tomonidan kelganlar bilan bu ish osonroq bitadi ularning bu yerda deyarli huquqlari yo'q bu bilan gap chuvalashishning oldini olinadi endi shartlarimga ham navbat yetdi menga ikki yuzta faqat qo'l oyog'i boru tili jag'i yo'q ishchi topib berasan ular faqat ishlashni bilsin qolganiga burnini tiqmaydigan bo'lsin ming minglab odam ortingdan ergashib yuribdi ikki yuzta bilan kamayib qolmaydi kamaygan taqdirda ham o'rni kunda to'lib turadi bu shartimni bajarish senga muammo emas azamat davom etaverchi degandek qarab turaverdi jamol og'a gapni ulab ketdi shunda men 200 kishini 5 oy ishlatamanu o'rtacha 1000 dollarlik maosh hisobiga bir limonni iqtisod qilaman sen ishchilaringa arzimas maosh bersang ham bo'laveradi o'zi shartim shu bittagina edi lekin o'g'ling tufayli ikkinchi shartim ham paydo bo'ldi yana bir limon ko'kidan naqd qilib berish senga muammo emas to'g'rimi qardosh bu ikki shartim bajarilguncha yoshlar menikida mehmon bo'lib turadi bu yerda emas albatta. azamatning ko'z oldi qorong'ulashib ketdi bu chechen shunchalar haddidan oshib ketmadimi lekin otilib chiqayotgan g'azab yuliya bilan azizbekning yodga tushishi bilan ortga qaytdi azamat sekin atrofga razm soldi dala hovlini jamolning yigitlari qattiq qo'riqlab turganlari aniq ayniqsa bugungi xatodan keyin jamol qo'riqchilarni yanada ko'paytirgan lekin qandaydir yo'lini topish kerak jamolning shartlariga ko'nish azamatning sinishi katta mablag'dan ajralishi eng muhimi unga ishonib yurgan hamyurtlarning boshi egilishi demakdir jamol og'a xuddi uning fikrlarini unin o'qib turgandek dedi jinnilik qilishni o'ylama aziyat o'zingni ham bolalaringni ham hayotini xavf ostiga qo'yma bugungi omad har doim ham kelavermaydi sen shartlarni qanday bajarishni o'ylasang har ikkimizga ham yaxshi bo'lardi bir limon kelishi bilan qizni olib ketaver osmondan tushgan o'g'ling esa ikkinchi shartim to'liq bajarilguncha men bilan bo'ladi azizbek kasal qo'yib yubor uni afsus men seni o'ylab shu variantni aytgandim musiqani pul to'laganlar buyuradi pul to'layapsanmi demak ixtiyor senda sen aytgancha bo'lsa ularning o'rnini almashtirsamu yigitchani birinchi qo'yib yuborsam bizning polvonlar besh oy ichida qizga ko'z tikib sho'xlik qilib qo'yishlari mumkin azamat o'rnidan turib ketdi har narsaning chegarasi bor jamol lekin bugun hamma sarhadlar buzildi meni ertalab kut ketdim e yo'q shoshilma sherni qafasdan chiqarib yuboradigan ahmoq yo'q nima ish bo'lsa shu yerda bitirasan bir imongi maxtal shotirlaring bor o'shalarga qo'ng'iroq qil avval pulni olib kelishsin keyin ishchilar masalasini kotibang bilan birga chiqib hal qilasan azamat noiloj kresloga cho'kdi aziyat seni tushunaman bularning bari o'tkinchi qani telefoningni olu qo'ng'iroq qil azamat kostyumining cho'ntagini titkilab telefonini oldi lekin uning qo'liga serega sovg'a qilgan brilliant yopishtirilgan qimmatbaho telefon emas bahodirning qo'polgina telefoni ilashib chiqdi azamat bir lahza hayron bo'lib qarab qoldi shunda bolalar taqdirini o'ylab diqqat qilmagani bahodirning jiddiy so'zlari esiga tushdi manovini cho'ntagingizga solib oling azamat aka bu telefonni yoqishingiz bilan datchik ishga tushadi va biz sizni topib olamiz lekin manzilga yetmaguningizcha telefonni yoqmang jamolning odamlari datchikni topib olishlari reja barbod bo'lishi mumkin azamatning qahri ko'mib turgan aqli tiniqlasha boshladi telefon tugmasini bosdi ekran yorishib salom azamat aka xotirjam bo'ling degan yozuv chiqdi azamat telefonning soatiga qaradi yigirma ikkiyu o'ttiz besh agar bahodirning rejasi ish bersa ular bu yerga taxminan yarim soatda yetib kelishadi azamat tugmalarni bosib farhodning raqamini terdi birinchi chaqiriqdanoq aloqa bog'landi farhod seyfdagi besh yuz bilan bankdan besh yuzta ko'kidan olu bitta limonni tezlik bilan tayyorla ona... keyin uni azamat savol nazar bilan jamolga qaradi tayyor bo'lgandan keyin yigitlarimning o'zlari olib kelishadi dedi çi chechen pulni tayyorlab mening qo'ng'irog'imni kut gapni ko'paytirma azamat tugmani bosib jamol og'aga yuzlandi bir soatdan keyin pul tayyor bo'ladi yigitlaring ofisimdan olib ketaverishsin lekin ungacha men bolalarimni ko'rishim shart agar ular sog' salomat bo'lsalar ikkinchi millionni ham birdan beraman va ularni olib ketaman bu muammo emas avval mana bularga imzo chek azamat firmasi orqali ishchilar bilan ta'minlash majburiyatini oladigan lekin juda oz summa ko'rsatilgan shartnomani vaqtdan yutish uchun sinchiklab o'qidi va bir so'z demay imzo chekdi jamolning stoldagi soatga qaradi yigirma ikkiyu ellik jamol og'a yigitiga imo qildi ikki yigit azamatning ikki yonidan to'pponcha o'qtalganicha çı xonadan chiqdilar yo'lak to'rida turgan yigit gilamni surdi devordagi suratni qimirlatganida polning bir qismi ko'tarilib yerto'laga tuynik ochildi tushdilar nomigina yerto'la bo'lgan bu hashamatli joy o'ndan ortiq xonalardan iborat edi to'rdagi xonada yuliya bilan azizbek joylashtirilgandi ozodlikdan o'zga hamma narsa muhayyo bo'lgan bu xona eshigini ochgan yigit o'zicha azamatga hazil qildi bular uylarida ham ko'rmagan sharoitni muhayyo qilib qo'ydim azamat yigitga o'qrayib qaradi nigohda shu so'zlar zohir edi sen birinchi bo'lib o'lasan yuliyadan hammasini eshitgan azizbek otasining istiqboliga oshiqdi azamat o'g'lini bag'riga bosganida tomog'iga yong'oqdek narsa qadaldi azizbekning hali to'lishmagan yelkalari yig'idan silkinardi azamat o'zini bosishga urindi meni kechir o'g'lim kechir yig'lama hammasi joyida bo'ladi ketamiz ming hayajonda bo'lmasin azamat ko'z qiri bilan devordagi soatga qaradi yigirma ikkiyu ellik besh vaqt bo'lyapti endi hammasi yigitlarning jur'atiga bog'liq azamat to'pponcha o'qtalib turgan qo'riqchiga yuzlandi bizni yuqoriga olib chiqinglar jamol bilan kelishuvimiz bitgan yigit qo'lidagi telefon orqali yuqori bilan bog'landi ruxsat bo'lgach ortga qaytdilar azamat yana jamolning qarshisidan joy oldi bolalar bir birlarining qo'llaridan ushlab ulardan ikki qadamcha narida turishardi hozir bir millionni olasan ikkinchisi biz eson omon bu yerdan chiqib ketganimizdan keyin qo'lingga tegadi gapim gap jamol og'a bundan buyog'iga hamma o'z peshonasidagini ko'radi azamat jamolning bilagidagi tilla soatga qaradi yigirma uchu nol olti agar bahodir rejasini amalga oshira olsa bir ikki daqiqada najot yo'li ochilishi kerak azamat qo'liga bog'langan to'pponcha joyida turganiga ishonch hosil qilib bolalarga qaradi yonidagi yigit ularga avtomat o'qtalib turibdi jamolning yonida ham ikkita barzangi bor tashqarida uchtasi o'tiribdi hammasi bo'lib yettita hovlida ham bordir azamat xayollarini jilovlashga ulgurmadi oyna tarsillab sinib bahodir otilib kirdi va yerga dumalab turar joyida yulya bilan azizbekka avtomat o'qtalib turgan yigitni bir o'q ok bilan yiqitdi azamat qo'lini bir siltaganida to'kpponcha sirg'alib kelib kaftiga o'rnashdi jamol og'aning oldidan chiqqan yigit yelkasidan o'q ok yeb quladi bahodirning ortidan kirgan yigit avtomat ko'targan aloning qo'liga tepdi tepkisi bosilishga ulgurgan qurol oynavand devor bo'ylab o'q uza ketdi hammayoq ostin ustun bo'lib oynayu qog'ozlar sochilib ketdi yo'lakda farhod boshliq yigitlar jamolning qo'riqchilari bilan dahanaki jang olib borishardi ular qurollarini olishga ham ulgurmay mushtlashishga kirishib ketishgandi azamatning boshiga tashvish tushganini eshitgan tursunboy shuncha qarshiliklarga qaramay yigitlarga qo'shilib kelgan edi bu yerda u yana eski qadrdoni g'ilayni topib oldi bu safar g'ilay qutulolmadi tursunboy uning qorniga bir zarb tushirdi va engashishi bilan sochidan changallab boshini devorga ura ketdi beshinchi yo oltinchi zarbadan so'ng shilqillab yerga qulagan g'ilay qayta o'ziga kelganida ham birovga qo'l ko'tara olmaydigan ahvolga kelgandi farhod jamolning qo'riqchilaridan qurollarni tortib oldi va yigitlardan biriga topshirib o'zi ichkariga qarab shoshdi bu paytda qo'riqchilarning panasiga o'tib olgan jamol o'z tilida tinimsiz so'kinib emaklab keldi va stolining tortmasidan kattakon stvolliy dumaloq to'pponchani chiqardi uning yuliyani mo'ljalga olayotganini ko'rgan azizbek qizni quchib oldi hammasi bir lahzada sodir bo'ldi kech topgan o'g'lini erta yo'qotishdan qo'rqgan, yuliyaning hayoti xavf ostidaligini ko'rgan azamat jamol tepkini bosayotganda o'zini <imitimati> bolalar tomon otdi <imitimati> ketma ket otilgan qurol o'qlari o'z mo'ljaliga yetib bordi birinchi o'q bolalarni quchib yiqilayotgan azamatning qo'liga tekkan bo'lsa ikkinchisi kuragiga tegib kostyumini poralab tashladi tizillab chiqqan qon azamat bilan birga yiqilgan ikki yoshning yuzlariga sachradi hali hanuz sovuqqonlikni yo'qotmagan bahodir xo'jasining bu holini ko'rib qichqirib yubordi va yerda yotgan avtomatni olib baqirishni to'xtatmay tirillatib ota ketdi eshikdan otilib kirgan farhod uning yelkasidan quchib to'xtaganida jamolning o'zi ham yigitlari ham yer bilan bitta bo'lib yotishardi to'y juda fayzli o'tayotgandi mahalla markazidagi keng maydonda mashhur san'atkorlarning biri qo'yib biri kuylayotganida baxtdan mast bo'lgan kuyov azizbek davrida eshilib o'ynayotgan mahalladoshlariga imo qilib oppoq libosda yanada go'zal bo'lib ketgan yuliyaning qulog'iga shipshidi haqiqiy to'y mana bunaqa bo'ladi moskvadagi eng serhasham restoranda o'tkazilgan birinchi to'yimizda bunaqa samimiyatni topolmagandik qani turdik dadam so'zga chiqayaptilar hammaning nigohi o'ng qo'lini jamolning o'qi yulib ketgan tufayli mikrofonni chap qo'llab ushlab olgan azamatga qadaldi aziz yurtdoshlarim to'yimizga kelib bizni xushnud qilganingiz uchun tashakkur hozir so'zga chiqarkanman o'zimcha hayotimni sarhisob qilyapman o'tgan yillarda men ko'p narsa yo'qotdim onam oilam umrim qo'lim lekin topgan baxtim menga taskin beradi men butun umr shu baxtni izlaganimni endi anglayapman moskvadagi hamma ishlarimni mana shu ukam bahodirjonga topshirdim o'g'lim bilan kelinim rossiyada ishlashsa da o'z uz yurtlaridan uzilmaydilar bu ham bir shart bilan nevaralarimni o'zim katta qilaman o'zim esa endi sizlar bilan qolaman birgalikda qiladigan ishlarimiz ko'p bu yurtga uzoq vaqt xizmat qilmadik endi hammasini boshidan boshlaymiz farzandlarimiz baxtli bo'lishsin to'ylar muborak ikki ming yettinchi yil to'qsoninchi yillar bo'rig'or qizilqoya tog'ining etagidagi mo'jazgina qishloq uning yuqori qismida buloq quyi qismida sayllar bo'ladigan to'y va ko'pkarilar o'tkaziladigan yalanglik bor yalanglik va buloqning o'ziga xosligi shundaki kun og'ayotganda bu ikki maskan qishloq aholisini qoq ikkiga bo'lib yuboradi xotin qizlar chelaklarni ko'targancha buloq sari oshiqadilar erkaklarning bari o'z tillarida maydon deb ataladigan yalanglikka enishadi qiz juvonlar uchun buloq bo'yi o'ziga xos axborot almashish markazi bu yerga chiqish uchun alohida pardoz andoz qilinadi kun bo'yi yangi gaplar to'planadi yigitlar ham o'z suyuklilarini aynan shu yerdan topadilar xatlar shu yerda egalariga yetib boradi arazlar ham buloq bo'yida boshlanib buloq bo'yida tarqaydi maydonlar esa erkaklar choponlar yozib olib oxirgi ko'pkarini yaqin orada bo'lishi kutilayotgan to'ylarni muhokama qilishadi kimlardir to'rt besh kishi bir davra bo'lib qarta o'ynashadi nard tashlashadi bolalar ikki jamoaga bo'linib to'p tepishadi oqsoqollar nosvoyni otganlaricha yoshlikni eslashadi o'z tarixi urf odatlari o'zining yaxshisiyu yomoniga ega qishloq bu bo'rig'or bu qishloqda begona yo'q hamma hammaga bir biriga yo tog'a yo amaki bo'ladi bo'rig'or qizlari qishloqdan tashqariga chiqishmaydi bu qishloq yigitlari boshqa tomonlarning qizlarini ko'z ostiga olmaydilar shuncha yillar davomida to'ra doktor bilan oysanam chevardan boshqa hech kim bu an an'anani buzmagan to'ra doktor gulxumor yangani o'qishdan topib kelgan qishloqda ayol doktor yo'qligi uchun yanga bo'rig'orga tez singishib ketdi oysanam chevarga oshiq bo'lib olib qochib ketgan to'rt to'rtkapilik botir sho'pir esa besh yil deganda qishloqqa ikki ho'kiz so'yib osh berib el bo'lgan qolgan hamma o'z o'ziniki to'ra doktorning gaplari bekor ekanmi yo oqsoqollarning tug'ishganlar quda bo'lishlariga qarshi turishlari ish berganmi har shuncha quda andachilik qilishsa da yaqin qarindoshlardan tug'iladigan nogiron bolalar bu qishloqqa yot yigitlar harf tanimay ko'pkari chopishadi bo'rig'orning eng nozik kelini ham ikki beti qip qizil eng kamida yostiqday o'g'il tug'adi boyqobil polvonning o'g'li boymurod bugun yangi choponni kiydi u jiyronning badanini yaxshilab qashlab egar urdi buloq sari ot surdi bugun sog'inchlar adog'i ko'rinayapti to'ra do'xtirning qizi shaharda hamshiralikka o'qiydigan zarina ta'tilga chiqib qishloqqa qaytgan uning oshig'i ko'p lekin birorta yigit boymuroddan o'tib qizga yaqinlasha yaqinlasholmaydi hali aqtupaymon bo'lmagan bo'lsa da hamma biladi zarina shu yigitniki bugun o'sha kamchilik bithishi boymurod dil qilib qizning roziligini olish kerak buloq boshidagi archa tagida davra qurib o'tirgan qizlar otning pishqirishini eshitib orqa o'girdilar boymurod otasidek alqomat yigit uning ishqida yongan qizlar ko'p lekin hech biri orzusiga yetisholmasligini biladi yigit yana bir bor ularning ko'zlarini kuydirmoqchidek jiyronning jilovini tortdi asov ot old oyoqlarini ko'tarib kishnadi boymurod otni turgan joyida bir ikki aylantirdi da yana qizlar tomonga qaradi zarina seni bir daqiqaga mumkinmi mu? allaqachon yuzlari qizarib ulgurgan qiz noz ila o'rnidan turdi va yigitning yoniga keldi sochlari qop qora qoshlari bir biriga tutashib ketgan ko'zlari quralay nafaqat bo'rig'orda balki butun yurtda ham bunday suluv topilmaydi uning g'uncha lablaridan so'zlar tizildi nima deysiz senda de gapim bor nima gapligini bilasan oldingdan o'tay dedim bir ikki kunda dadamlar borishadi zarina yerga qaradi hali mendan so'ramasdanoq odam jo'natmoqchimisiz so'raganim shu da zarin men shaharliklarga o'xshab oh voh qilishni bilmayman ko'ngling bo'lmasa tikka ayt gapim dangal teskari o'girilib ketganim bo'lsin zarina yerdan ko'zlarini uzib yigitning nigohiga qadadi uyat hayo ayyorlik va yana bir qancha hislar jo bo'lgan bu qarashda har qanday yigit qonini jumboshga keltiradigan o'zgacha bir erkalanish bor edi boymurod nishonni aniq olganini sezdi u otdan sakrab tushib cho'ntagini kavladi Ko'pkardan topgan pullarni yig'ib olgan bejirim zirakni qizning qo'llariga tutdi zarin qolgani to'ydan keyin qiz sovg'ani oldi yu qizlar ko'rmadimikan degan xadikda de ortiga qaradi sovchi borganda qaytarvormagina kulganicha otiga mindi yigit zarina jilmayib javob berdi ota onam nima desa shu zavqqa to'lgan yigit otiga qamchi bosdi jiyron ham chavandozi goriga yetishayotganidan shodlangandek kishnaganicha uchib ketdi hammasi bitdi gap faqat rasm rusumlarda qoldi boymurodga qiz bermaydigan eshik qoqib kirgan boyqobil polvonni noumid qaytaradigan vallomat bu qishloqda bormikan u jiyronni yemlayotganda ota onasi qaytishdi mashqlari past darrov so'roqqa tutdi onasi vaziyatni yumshatib gapirdi ha endi qizi borning nozi bor da o'g'lim ha deganingdan ma deb oldingga solib berishmaydi ku hali do'xtirnikiga yo'l qatnab tovonim teshilar polvon choponini yechib qoziq qildi chuvalatmay bolaga bor gapni ayt rad qilishdi guli do'xtir qizining o'qishi bitishini kutarmish bitgandayam o'qiganga berish niyatida emish o'qiganga shahara alamdan bosh chayqab uyga kirib ketdi otasi onasi ochilmagan tugunni yerga qo'yib o'ziyam cho'kkaladi qo'y bolam kuyikma o'zim qaytib boraman yalinaman yolvoraman o'ksimasang bas bu gaplarni eshitgan ota sapchib chiqdi men birovni elanib kelin qilmayman o'zimizning amaki shunday qilsa bolam o'zing esxushli yigitsan qizning ko'ngliga ishonsang otga o'ngarda olib kel do'xtir bilan ko'pkarili to'yga men tan lokin qiz ham norizo bo'lsa taqdirga tan ber boymurodning lablari titradi zarinaning yo'qolib qolgani bo'rig'orda bir zumda duv duv gap bo'ldi azonda o'g'lini ko'pkariga jo'natgan polvon bu gapni eshitib murtidan kulib qo'ydi kech kirganda ikki oqsoqolni olib do'xtirnikiga kirdi endi amaki kecha men kelmadim sen qaytarmading men qaytsam ham o'g'lim qaytmasdi u gapini yer qilmaydigan yigit to'ra do'xtir tutaqdi bu qanaqa feodallik o'rta asrlarda yashamayapmiz ku axir mingjigit oqsoqol soqolini tutamlab gapga aralashdi Piyadal miyodalingni qo'y to'ra quda bo'lsang boyqobilday bilan bo'larsan da bu ota bobomizdan qolgan udim otang ham onangni op qochib kelganda o'zim to'yda cho'g' tashiganman qizingni ham ko'ngli bordurki o'zi tanlab qo'shilib ketibdi bo'lmasa polvon ham chirqiratib olib ketadigan nomard emas endi arazni qo'yda maslahatga kir boy to'yni qachonga mo'ljallaylik do'xtir taqdirga tan bergandek yerga qarab peshonasini siladi boymurod ertasiga ertalab jiyronning yonida bitta toy yetalab keldi mana bu solim ota eng katta yutuqni o'zim oldim boyqobil o'g'lini quchdi qandingni ur o'g'lim toyingni qo'y kelin qani boymurod hayron bo'ldi qanaqa kelin o'g'lining bu gapini uyatga yo'ygan polvon kulib javob qaytardi qanaqa kelin bo'lardi o'zingni suyganing do'xtirning qizi da qayga yashirib kelding qo'rqma men ishni pishirib bo'ldim nimalar deyapsiz ota polvon og'iz juftlaganda eshik taqilladi kelgan bola do'xtirning o'g'li edi polvon buva sizni otam chaqiryapti tez borarkansiz eshikka yo'nalgan boyqobil o'g'liga qaradi uyga kirib damingni ol tushdan keyin kelinni olib kelamiz domlani ham aytib kelaman nikohlaydi ko'zlari katta katta bo'lib ketgan boymurod bir gap degunicha bo'lmay polvon eshikdan chiqib ketdi do'xtir boyqobilga g'azabini sochdi ey bolang odammi hayvonmi urf odat deb shunchalikka boradimi polvonning qoshlari uyildi nima gap to'ra salom yo'q alik yo'q yuzga sachraysan nima gapligini zo'ravon o'g'lingdan so'ra shu ahvolga ham soladimi qiz bolani hammayog'i momataloq bo'lib ketibdi ku bir ahvolda ostonaga tashlab ketibdi onasi o'zimizning do'xtirxonaga olib borishni or bilib shaharga olib ketdi nima gapligini tushungan polvon bosh irg'ab qo'ydi ha gap bu yoqda de ha endi bola polvonligiga borgandirda qizinga jinam urmaydi ayolning joni qirqda qamchidan ikkita otim bilan bir eshagim o'ldi yangang o'lmadi ku qo'yaver o'rab chirmab olib ketamiz boyqobil kela solib o'g'liga o'shqirdi sal orqa oldinga qarasang bo'lmasmidi Doktorga yetkizmasang ham shu qiz seniki edi boymurod ovozini bir parda balandlatib javob berdi nimalar deyapsiz ota qanaqa qiz qanaqa kelin nega o'zingni bilmaslikka olyapsan bo'ldi endi to'raning qizi do'xtirga ko'rinib to'g'ri biznikiga tushadi domla nikohini o'qiydi to'yniyam tezlatamiz obqochishni bilgan buyog'ini silliqlashniyam o'yladi ota men hech kimni obqochganim yo'q qirqo'rg'onda ko'pkarida edim nima gap o'zi zarinaga nima qilibdi kim unga tegibdi ota o'g'lining bu gaplarini yoshlikdagi hovliqishga yo'ydi endi bu gaplarni qo'y men ikki qayta borib keldim to'ranikiga qizni to'g'ri uyga olib kelish kerak edi ota nima gapligini ayting men zarinani op qochganim yo'q unga nima qilibdi sen qilmasang kim qilgan bu ishni qizni bir ahvolda ostonasiga tashlab ketishibdi-ku. boymurod sakrab o'rnidan turdi nahotki zarinani u chopib chiqib ketdi eshikka qo'l uzatganida o'zi ochilib normat uchastkavoy bilan yana bitta yoshroq melisa kirib keldi e ana polvonning o'zi qani boymurod uyga kir otangniyam chaqir kiraveringlar men shoshib turibman tashqariga intildi boymurod notanish melisa bilagidan changalladi kamariga bog'langan to'pponcha buyruqni ta'kidlagandek silkinib ketdi qarshilik qilma bola o'zingga yomon bo'ladi ichkariga kirishdi qisqa salom alikdan keyin rayon milisasi polvonga dedi men kapitan rustam kabirovman zarina to'lanovaning nomusiga tajovuz qilingan tan jarohati yetkazilgan o'g'lingiz boymurod asosiy gumondor polvon har qancha ziddiyat bo'lsa qishloq chegarasidan chiqarmay hal qiladigan normat uchastkavoyga qarab javob berdi hamma gapdan xabaring bor ku normat zakunlashib yurganing nimasi to'ra bilan ish bitgan qiz do'xtirdan chiqib to'g'ri shu yerga keladi boymurod gapga aralashdi nima deyapsiz ota men hech kimga qo'l tekkizganim yo'q qip qizil tuhmat bu kapitan zaharli jilmaydi tan olmaysanmi butun qishloq hatto otang ham bu ishingdan xabardor ana o'zi to'y boshlab o'tiribdi ku normad akadan domongir bo'lmanglar bizga do'xtirlar xabar berishgan ishni cho'zmoqchimisan gap yo'q kerak bo'lsa delo ochib tergov o'tkazaman ekspertiza qildiraman bo'yningga qo'yganimdan keyin ming tavallo qilmagin qizga o'n marta uylanmagin ortga qaytish yo'q bola oborib tiqaman panjara ortida bunaqa ish qilib tushgan sendaqa polvonlarni rosa e'zozlashadi polvon o'rnidan turib ketdi bas normat o'zing tushuntir bola yoshlik qilgan shu haftada to'yni o'tkazaman ota menga birovning sarqiti kerakmas o'chir ovozingni o'zing pishirgan oshni o'zing yeysan mening urug'imdan bunaqa qi ish qilgan degan nom olib turmaga tushadigan ablag' chiqmagan yana bir marta g'ing desang qamoqqa ham yetkazmay o'zim tikkalay so'yaman otaning gapi ikki bo'lmagan boymurod boshini egdi melisa uni qisqa so'roq qilgan bo'lib uch to'rtta qog'ozga qo'l qo'ydirib oldi ish bitishi uchun normat uchastkavoy polvonning imosi bilan qo'radagi katta qo'chqorni kapitan kabirovning mashinasiga soldi va uni kuzatib qaytib kirdi Bola da, pol van, pol blan, bolada polvon qo'rqib qolgandir ko'p urishmay buyog'ini tezlashtir men borib to'ra bilan qizini tinchtay ulardan hech kimdan davoyimiz yo'q degan qog'oz kerak bo'ladi normat bu gaplar shu yerda qolsin to'y ham boshlandi bu gaplardan bexabar qishloq ahli qobog'ini solib o'tirgan boy murodga e'tibor ham bermay o'ynab kulishdi polvon gapida turib ko'pkari ham qilib berdi lekin yurakdagi tugun yozilmadi o'g'lining gaplarini eslayverdi siz uchun rozi bo'layapman, ota lekin men bu ishni qilganim yo'q tagiga yetmay qo'ymayman yani degan edi to'ydan oldin boy murod. Boy murodning ko'ngliga qil ham sig'madi u tezroq to'y tugashini kutyapti faqat bu kutish visol onlarni emas chimildiqqa kirganlarda zarina bilan yolg'iz qolganlarda o'sha ishning tagiga yetish uchun shu paytgacha so'roqlarga yig'idan o'zga javob bo'lmadi endi zarina uning xotini yaxshilab so'raydi aniqlamay qo'ymaydi isiriq tutatib oynaga qaratgan yangalar chiqib ketishdi bugun ular dahlizda yotishmaydi hojat yo'q boymurod qo'llari bilan kelinning tillaqoshi aralash yuzini changallab o'ziga qaratdi ayt deyman kim qildi bu ishni zarina yig'laganicha yoshli ko'zlarini yumib oldi men siz deb o'ylab qarshilik qilmagandim birdaniga og'zimni yumib ko'zimni bog'lashdi hushimni yo'qotdim siz bo'lmasangiz kim axir nega buncha so'rayverasiz buncha azoblaysiz nega bo'lmasa uylandingiz menga ular bo'lsam o'lib bo'ldim ku u zarinani qo'yib yuborib boshini changalladi yerga o'tirib qoldi nima bo'lgandayam zarina endi uning jufti haloli oradan yetti oy o'tdi sir sirligicha qoldi boymurodning yuragini siqib turgan tugun yozilmadi zarina bu orada o'qishini tugatib diplom olib keldi ambulatoriyada ota onasining yonida ishlay boshladi uning qorni kattalashib yuzlariga allaqanday toshmalar toshib xunuk bo'lib ketgan edi yanagi oydan uyda o'tirish kerak ko'z yoriydi bola tug'ilishni o'ylagan boymurodning yuragi o'rtaydi bola kimnikiligi ham zarinani bu ahvolga solgan inson kimligi kabi mavhum boymurod ming kuyunmasin taqdirga tan bergan bitta xato uni battar qiynaydi yigitlik qoni jo'sh urganida o'zini jilovlaganida uch to'rt oy xotiniga yaqinlashmaganida aniqlik bo'larmidi lekin o'tgan ishga salovat ortga qaytib bo'lmaydi endi bu dard umrining oxirigacha unga hamroh bo'lar zarina inqillab o'tirib qoldi darrov onasiga xabar berishdi guli do'xtir kelib qizini ko'rdi hali vaqti ertaligi bola tushish xavfi borligi <laughs> uchun o'zlarining ambulatoriyalariga <laughs> emas shaharga olib ketishdi yurakda ming bir <laughs> hayajon bilan boymurod ham ularga ergashdi ichkariga olib kirishayotganida zarina bir lahza eri bilan yolg'iz qoldi u titroq barmoqlari bilan boymurodning qo'lini siqdi meni kechiring umrimni sizga bag'ishlaganman bolamiz tug'ilsa hammasi esdan chiqar uni olib kirib ketishdi tun cho'kkanda vrachlar yugurib qolishdi qaynonasi ham ichkarida tashqarida qolgan boymurod nima gapligini bilolmadi bir soatlar chamasi vaqt o'tib qaynonasi ko'zida yosh bilan chiqib keldi bola peshonamizga sig'madi o'g'il ekan vaqti yetmagani uchun o'lik tug'ildi deya ho'ngrab yig'lab yubordi tamom bola sirlarini ham o'zi bilan olib ketdi boymurodning qalbini shayton qitiqladi bir hisobda shunisi ham durust nasabi noma'lum bola rixlatga ketdi taqdirga tan endigisi aniq o'zimdan bo'ladi o'yladi u bemaza xayollardan o'zi ham titrab ketdi naqadar pastkashlik bola qayerda guli do'xtir izillab javob berdi o'likxonada qo'y bolam kirib yurma hur ketdi bechora yaltiroq stol ustida yuzi yopilgan go'dak bir burda bo'lib yotardi lattani ochib qaradi bu dunyoning savob gunohidan bebahri ketgan qip qizil et bolani ko'rdi yu shu kungacha o'zini qiynab kelgan savol ham ortga surilgandek bo'ldi go'dakning gunohi nima edi balki boymurodning zarinani qiynayvergani oqibatidir bu xotinini qistovga olmaganida bolasi sog' tug'ilarmidi muzdek yuzlarini siladi o'ralgan latta ochilib ketib bolaning quloqlari ko'rindi boymurodning peshonasiga katta xarsang urilgandek bo'ldi bu tasodif emas bu taqdirning zarbasi ayovsiz zarbasi bolaning chap qulog'ining bir cheti burchak shaklida kertilgan bir avlodga xos bu belgi boymurodga tanish u qishloqqa qanday yetib bordi bilmaydi o'sar sariqni qanday topdi bilmaydi bilgani yetib borgunicha o'sarni xayolan ming bor o'ldirdi bo'g'di Qizil qoyadagi jardan tashladi pichoqladi o'sar bir sinf yuqorida o'qigan u bilan bobosining qulog'i shunaqa cho'ponga topshiriladigan qo'yga en solingandek kertilgan bolalar qaysi cho'pondan qochib kelding deb masxara qilishar izza bo'lgan o'sarning sap sariq betlari alamdan qizarib ketardi boymurod bularni bolaning qulog'ini ko'rgan onidayoq bir lahza ichida yodidan o'tkazib bo'lgan boymurod o'sarni sudrab chiqdi yu bo'yniga pichoq tiradi o'sar ham shu onlarni kutib yurgandek nega unaqa qilyapsan demadi qarshilik ko'rsatmadi faqat o'tkir tig' bo'yniga qadalganda xirillab gapirdi to'xta murod pichoq tortish qochmaydi meni o'ldirsang haqiqatni bilolmaysan boymurod g'azabdan qaltirab ketdi ablah bilmaydi deb o'ylabmiding o'raga sichqon tushdi guldurgubmi o'ldiraman ming joningdan biri ham omon qolmaydi bir boshga bir o'lim murod qachondir kelishingni bilardim lekin zarinaning sirini bilolmadim mendan oldin ot surgan ham bor baloga men qolyapman boymurod uning jag'iga musht tushirdi tuhmat qilib aybingni yopmoqchimisan bolani ko'rdim qulog'i aytib turibdi shu ishni qilgan qiz sensan o'sarqon tufladi aybimni tan olaman lekin nima sababdan shu ishni qilganimni bilmaysan gapimni eshit ishonish ishonmaslik ixtiyoringda undan keyin o'ldirasanmi qo'yib yuborasanmi ixtiyor senda g'ing desam kalomillo ursin boymurod uning yoqasini bo'shatdi o'sar qon oqayotgan labini artib gapini boshladi zarina o'qishdan qaytayotganida ko'rishib qoldik qishloqqa gaplashib keldik tan olaman bu qiz menga ham yoqardi lekin ishon sendan o'tib biror nima deyish niyatida bo'lmaganman gaplarda menga mayli bordek tuyuldi keyingi ko'rishganimizda o'zi uchrashuvga taklif qildi qaysi yigit bu taklifga yo'q deydi gashtakda ozgina ichgan edim chiqdimu eshigi tagiga borib hushtak chaldim chiqdi archazorga qarab ketdik birorta harakatimga qarshilik qilmadi men ham o'zimni tiymadim lekin ming mast bo'lsam ham aniq eslayman zarina mendan oldin ham kim bilandir bo'lgani aniq ish bitgach obqochilgan qizlardek yig'lay boshladi odam qo'ying deb talab qildi bu tuhmat ekanligi men birinchi emasligimni aytganimda mushukdek yuzimga sapchidi g'azablanib uni ura boshladim tinchib qoldi eshigining oldiga tashlab ketdim yurak hovuchlab nima bo'lishini kutdim bilsam bu bir o'yin bo'lgan ekan xuddi shu kuni sen uni olib qochishni mo'ljallagan ekansan hech kim bu gaplardan xabar topmadi sen ham ichingga yutding bolaning otasi men bo'lishim mumkin lekin yagona gunohkor men emasman xotining sendan bir sirini yashirgan men zarinaga ish ochilib ketganda aybdor sifatida tutib berish uchun kerak bo'lganimni angladim ishonish ishonmaslik o'zingga havola boymurod uning ko'zlariga qaradi o'lim xavfini aniq ko'rgan ko'zlar aldamayotgan edi gaplaring isbotlansa zarinani isbotlanmasa ikkingni ham tilib tashlayman oldimga tush senlarni o'sha yoqda yuzma yuz qilaman bo'rig'orda gap aylanmasin o'sar bir so'z demay unga ergashdi u zarina yotgan xona eshigiga yetganida ichkaridan xotinining ovozi eshitildi sizning shu atrofda ishlayotganingizni bilgandim shu yerga olib kelishlarini so'radim erkak kishining ovozi eshitildi men ham sening shu yerdaligingni eshitib ko'rishga keldim ering hech narsani sezmadimi bilmadi shekilli lekin kim meni bu go'yga solganini so'rayverib qon qilib yubordi yaxshiki onam ikkalangizning rejangiz ish berib yopog'lik qozon yopiq'ligicha qoldi hozir erim taqdiriga tan bergan bola nobud bo'lganiga kep yuribdi men esa ko'zim yorimasdanoq bu boladan umidimni uzib bo'lgandim lekin siz bilan tanishgan ko'ngil qo'ygan kunimni eslasam hali hali hayajonlanaman o'zing aytgandek men senga qishlog'ingni eng oldi yigitini jilovlab berganman oldinga kelganim boisi shuki endi ehtiyot bo'lishimiz kerak lekin qo'rqma ering qulog'ini ham qimirlata olmaydi bola ham nobud bo'ldi endi aniq hech narsani isbot qilolmaydi agar sal o'zidan ketsa senga zug'um o'tkazsa o'ziga qiyin bo'ladi shaharga tushganingda yo'qlab turgin men ketdim boymurod pichog'ini sermab ichkariga otildi o'rinda yotgan zarina pichoqdan ham ko'ra erining bor gapni eshitganidan dahshatga tushib chinqirib yubordi boymurod adashmagan ovoz egasi haqiqatan ham o'sha edi yelkasiga oq xalatni omonat ilib olgan xushbichim erkak boymurod yetib kelishiga bir qadam qolganda to'pponcha chiqarib o'q uzdi boymurod shilqillab yiqildi uning qo'llari zarina yopinib yotgan <laughs> choyshabni changallab turdi va sekin qo'yib yubordi ko'p yillik mashqlar <laughs> bekorga ketmagan kapitan kabirov o'zini himoya qilishni yaxshi o'rgangan edi yil ediyustomon detektiv bu qissadagi qahramonlarning barchasi to'qima obrazlar ismlar va voqealardagi o'xshashliklar esa tasodifdan o'zga narsa emas ikki yil germaniyada uch yil amerikada o'qib ham ishlab qaytib kelgan sherzod endi orttirgan tajribasi va topgan mablag'ini biror tijoratni yo'lga qo'yish uchun ishlatish ustida bosh baş qotira boshladi lekin shuncha o'yladi hamki xorijdagi ko'rgan bilganlarning birortasi yangilik emas o'tgan yillar davomida ko'pchilik tadbirkor bo'lib ketgan yo'qni yo'ndirishga o'rganib olgandi g'oya kutilmaganda tug'ildi rossiya kanallaridan birini ko'rib o'tirganida oilaviy xiyonatlarni aniqlaydigan va er xotinning barcha sirlarini ochib tashlaydiganlar haqidagi turkum ko'rsatuvlarni tomosha qildi va darhol bir qarorga keldi xususiy detektiv yo'nalishiga o'xshash tashkilot ochadi shahar markazidagi binodan ixchamgina bir xonani ijaraga oldi va yaxshilab ta'mirlatdi devorni eng mashhur detektivlar kino qahramonlar tabiat manzaralari tasvirlangan suratlar bilan bezatdi faoliyatga sirli tus berish uchun xonaga maxsus kodli eshik eng so'nggi rusumdagi seyf o'rnatdi uzoqdan ham juda aniq suratga oladigan fotoapparat mitti kamera ovoz uzatuvchi moslamalar sotib oldi internetdan turli kutubxonalardan xususiy detektivlarga oid ma'lumotlarni sinchiklab o'rganib chiqdi olgan bilimlari xorijda orttirgan tajribasi ishni boshlash uchun yetarli degan qarorga keldi va xususiy detektivlik rasman man etilgani bois zarur hujjatlarni posbonlik xizmati deya rasmiylashtirdi ommabop gazetalarga va internetga erkak va ayol xiyonati fosh qilaman va barham beraman degan e'lon berdi va buyurtmaga ge asosan keltirilgan hashamatli kreslosiga o'tirganicha oyog'ini stol ustiga chiqarib telefonga quloq solib kuta boshladi lekin u olib kirgan yangilik hech kimni qiziqtirmadi shekilli ha deganda qo'ng'iroq bo'lavermadi ish boshlanganining ikkinchi kuni zerikib o'tirganida telefon ovozi yangradi siz boshqa xotinga ketib qolgan erkaklarni qaytarasizmi so'radi shang'i ovozdagi ayol yo'q biz oilasini tashlab ketgan erkaklarni qaytara olmaymiz lekin eringiz xiyonat qilayotganiga shubha qilsangiz bunga aniqlik kiritishingiz mumkin dedi sherzod ovozga iloji boricha rasmiy tus berib aniqlik kiritishingizga balo bormi erimning boshqa xotini borligini besh barmog'imdek bilaman uying kuygur avval o'zimning dugonam edi ko'zingni qarg'a cho'qigur pinjimga kirib erimni ilib ketdi har kuni qo'ltiqlashib yurganini ko'raman barham beraman deganingga telefon qilgandim qaytarish qo'lingdan kelmasa nima qilasan vahima qilib e o'rgildim sendaqa vallomatdan sizni senga ulab ketgan ayol shang'illagancha go'shakni qo'yib qo'ydi sherzod bir muddat karaxt bo'lib turdi eshik qo'ng'irog'i mayin kuy taratdi bashang kiyingan chiroyli qiz turardi yigitimning boshqa qiz bilan kinoga tushganini ko'rishibdi o'zi tan olmayapti shuni aniqlab bersangiz stulga joylashib o'tirgandan keyin maqsadga ko'chdi qiz turmush qurganmisizlar yo'q lekin menga sovchi jo'natmoqchi javob berdi qiz sumkasining bog'ichini o'ynaganicha qandoq bo'larkin u hali hech bir javobgarligi bo'lmagan bo'ydoq yigit siz boshqasi bilan yurish yurmasligini aniqlab bering u yog'i mening ishim sherzod bu ham ketib qolishdan qo'rqib shosha pisha dedi xo'p bajaramiz qancha bo'ladi sherzod xuddi har kuni shuning orqasidan katta katta pul topib yurgan odamdek kalkulyatorni tiqillatib o'zicha raqamlarni tera boshladi tak bir kunlik kuzatib yurishimiz haqqi ellik ming suratga olish video hujjatlari maxsus ish ochish kuzatuv o'rtacha to'rt kun davom etishi hisobga olinsa xullas hammasi bo'lib uch yuz ming bo'ladi qo'shimcha xarajatlar chiqib qolsa alohida haq to'laysiz uch yuz ming v bopladingizu qiz sharaqlab kulib sumkasini qo'liga oldi va o'rnidan turdi shoshib turayotganida telefoni stol tagidagi gilamga to'p etib tushdi engashib olgan qiz yuzidagi istehzoni yashirmay gapini yakunladi siz so'ragan uch yuz mingni o'ttiz mingini yigitimga bersam o'zi bulbuligo'yo bo'lib sayrab beradi qiz sherzodning izohini ham kutmay shart turib chiqib ketdi yana omadsizlik bu ishi biror kishiga kerakmikan o'zi bu savolga javob mutlaqo kutilmaganda g'oyasidan ko'ngli sovib umidsizlik to'rlariga tobora o'ralib borayotgan vaqtda topildi bu qo'ng'iroqni ham navbatdagi qiziquvchilarga tegishli deb o'ylagandi lekin uchrashuv tayinlagan ayol kelishgan soatda roppa rosa o'n biru nol nolda xonasiga kirib keldi qo'lidagi kalitga qaraganda xorij mashinasini minadi liboslari shaharning eng qimmatbaho do'konini tark etib bu ayolning egnidan qo'nim topgan o'rta yoshlarda bo'lsa ham go'zallikka yillar ta'sirini o'tkaza olmagan ismim gulnoza xo'jayinim ikkimiz tashkil qilgan firmani boshqaraman firmamiz nima bilan shug'ullanishining ahamiyati yo'q sizning oldingizga yetaklab kelgan narsa xo'jayinimga nisbatan paydo bo'lgan shubha bo'ldi balki adashayotgandirman lekin negadir xo'jayinimning yurish turishi o'zgargandek xo'jayinim deganingiz erim da xo'jayin deyishga o'rganib qolganman tushunarli gumoningizga sabab bo'layotgan ayolni taniysizmi ha u ham begona emas yangi hamkorlarimizdan biri agar gumonlarim tasdig'ini topsa nafaqat munosabatlarimizga balki tijoratimizga ham salbiy ta'sir ko'rsatishi aniq mana o'sha ayolning surati ikkinchisi esa erim ayol stol ustiga ikkita surat qo'ydi chiroyli bo'yinbog' taqib olgan sochlariga oq oralagan nigohlaridan nihoyatda qat'iyatli insonligi sezilib turgan erkakka sherzod diqqat bilan qaradi ikkinchi suratdagi ayol juda go'zal edi malla sochlari ostidan boqib turgan ko'zlarda kishini sehrlaydigan nimadir oqib kelardi go'yo bu uchrashuv o'zi olib kelgan yangi sohaning dastlabki ishi xalaskori bo'lishini sezgan sherzod ozgina hayajonlanib ham qoldi maqsadingiz eringizni xiyonatini aniqlab u bilan shubhangiz tasdiqlangan joyda munosabatlaringizga oydinlik kiritishmi yoki faqat gumoningizni tasdiqlashmi men ikkalasini ushlab olib janjal ko'tarish niyatida emasman faqat aniqlab olsam bo'lgani u yog'i bir gap bo'lar yaxshi <yekşe>, haqni oldindan to'laysiz natija qanday bo'lishidan qat'i nazar pulingiz qaytarilmaydi telefon orqali eringizni harakatlanish punktlarini aytib turasiz xizmatingiz qancha bo'ladi sherzod kalkulyatorni olib hisoblay boshladi bugun u nihoyat dastlabki daromadni qayd etish lozim aslida bu hisoblashlarning aniq mezonlari ishlab chiqilmagan balki u havas qilgan xorijlik detektivlarda aniq tartib joriy qilingandir lekin uning ishida hammasi nisbiy hammasi mijozning imkoniyatlari va xohishiga bog'liq bu opani haligi talaba qiz bilan qiyoslab bo'lmaydi har qalay eringiz band odamligi o'zi xohlaganda ham bunday harakatlarga imkon topolmasligini hisobga olib kuzatuv va dalil to'plash uchun kamida o'n kun vaqt kerak bo'ladi ish muddatidan oldin bitsa va kerakli dalillar oldinroq to'plansa qolgan muddat qo'shimcha kuzatuvlarga hamda qayta tasdiqdan o'tkazishga sarflanadi xizmat haqqim ikki million bo'ladi qo'shimcha xarajatlar tug'ilsa masalan eringiz uzoq safarga chiqishi lozim bo'lsa va bu safardagi harakatlar ham shubha ostiga olinsa buning uchun alohida haq to'laysiz roziman ayol sumkasini kovladi va nozik barmoqlari bilan shiqirlatib pul sanadi keyin stol ustiga tə, beshta yuztalik dollar tashladi ortiq kamiga siz ham rozi bo'ling sherzodning matizi kuzatuvdagi xonimning spark avtomobilini 20 daqiqacha taqib qilib yurdi ikki tomonda ham kuzatilgan faol harakatlar bugun qandaydir mantiqiy yakun mo'ljallanayotganidan dalolat berardi tijoratchi akamiz bugun ataylab shaharning mashhur zargarlik do'koniga kirib qandaydir tillo buyum xarid qildi do'kon nisbatan kichikligi uchun sherzod uning ortidan kirishga botinmay oyna ortida turib suratga oldi suratlar biroz xira tumandagidek ko'rinsa da taqinchoq ushlab turgan do'konchiga pul uzatayotgan erkakni tanib olish qiyin emasdi xonim shundoq ham suluv bo'lsa da 2 soatdan ortiq go'zallik salonida o'tirib bu oshiyondagi barcha go'zallikni hech kimga qoldirmay olib chiqdi go'yo keyin har ikki kuzatilguvchilar muhtasham restoranning alohida xonasida uchrashishdi ularning yonidagi xonani band qilgan sherzod hech kimga bildirmay eshik tirqishiga mitti mikrofon o'rnatdi va o'zini xuddi musiqa eshitayotgandek tutib va bamaylixotir yemak yeya boshladi uzatilayotgan ovozlardagi har bir jumla sherzodning ishdagi rivoji deb atash mumkin ko'rinmay ketdingiz anvar salomovich yo kelinoyim ruxsat bermayaptilarmi so'zlar ortidan xuddi suvning shildirashiga o'xshash yengil kulgu eshitildi ishlar ko'payib ketdi jasmin bilasiz ku vaqt tez o'tadi ana mana deguncha oxirgi uchrashuvimizga ham o'n kun o'tib ketibdi lekin bu o'n kun faqat sizning husni jamolingizga munosib sovg'a qidirishga ketdi yozilib kuldi sherzodning mijozi ishonamanki mana bu arzimas buyum qarshimdagi go'zallikka putur yetkaza olmaydi voy bu bunchalar bejirim bo'lmasa hali hech kim menga bu qadar chiroyli uzuk sovg'a qilmagandi minnatdorman ovozlarga qaraganda jasmin xonim o'rnidan turdi va yengil bo'sa oldi restoranda ikki soatdan ortiq davom etgan uchrashuv jarayoni shahar markazidagi ko'p qavatli uylardan biriga ko'chdi sherzod restorandan chiqayotganlarida anvar salomovichning kostyumiga ustalik bilan o'rnatib qo'ygan mikrofon mashinada ham xonadon ichkarisida ham o'z vazifasini a'lo darajada bajardi lekin xonadon birinchi qavatda bo'lsa da zich yopilgan pardalar ortidagi shirin suhbatning suratlarini olishning iloji bo'lmadi lekin to'plab ulgurgan ma'lumotlari gulnoza opaning barcha gumonlari o'z tasdig'ini topishi uchun yetarli edi sherzod mashinasiga o'tirib fotosalonga yo'l oldi va o'zi ishlagan suratlarni chiqardi yigirma yettita suratning o'n uchtasida erkak va ayolning o'zgacha munosabatda ekanligini yaqqol ifodalovchi tasvirlar joylangandi sherzod suratlar va audio yozuvlarni bitta papkaga soldi va qo'yniga tiqdi uyga qaytayotganida tun yarmidan oqqandi rulni ikkinchi darajali yo'lga burdi piyodalar yo'lagidan yugurib chiqqan yigitni ko'rib tormozni keskin bosdi mashina chiyillab to'xtadi garchi mashina tegmagan bo'lsa da yugurib o'tayotgan yigit hayajonning zo'ridan yiqilib tushgandi sherzod turg'azdi tuzdichiroq nurida uning yuziga tikildi o'n to'qqiz yigirma yoshlardagi yigit juda oqarib ketgandi u uzr so'ray so'ray ust boshini qoqib yo'l chetiga chiqib o'tirdi sherzod yigit o'ziga kelgunicha yonida bo'ldi biroz o'ziga kelgan yigit hech narsa bo'lmaganini qayta qayta aytib xayrlashdi va o'z yo'liga ravona bo'ldi uning sog' salomatligidan xotirjam bo'lgan sherzod ham mashinasiga o'tirib uyi tomon yo'l oldi ertasiga ertalab u ofisiga bordi xonasiga kirishi bilan birinchi mijozning hamma shubhalarini tasdiqlovchi dalillar to'plangan papkani ochdi barcha suratlar audio video yozuvlarni tartib bilan terib chiqdi va xulosani to'ldirib gulnoza opaga qo'ng'iroq qilishga chog'landi ish 5 kunga qolmay bitdi mijoz xursand bo'lsa kerak lekin ayol turmush o'rtog'ining xiyonatini qanday qabul Buning ahamiyati yo'q sherzod o'ziga yuklatilgan vazifani vijdonan bajardi pulini halollab olayapti. telefon go'shagini ko'targan choqda eshik ochildi sherzod go'shakni ushlagancha qotib qoldi eshikdan kirib kelgan odam sherzodning birinchi mijozi anvar salomovich edi uning qat'iyat bilan boqib turgan ko'zlarida kutmaganding degan istehzoli savol mujassam bo'lgandi hayajonini bosishga urinayotgan sherzod go'shakni qo'yib o'rnidan turdi keling xizmat keldik ukaginam keldik kichik boshimizni katta ostonalarga urib iltijo bilan keldik ko'zlarini teshib yuborgudek qilib qadab javob berdi anvar salomovich qanday yordam berishim mumkin sherzodmi isming senlaganimga xafa bo'lmaysan o'zimdan kichiklarni hammasiga senlab murojaat qilaman qo'l ostimda ishlaydigan uch yuz yetmishta ukalarim buni yaxshi bilishadi va xafa bo'lishmaydi nimaga kelganimni ikkimiz ham juda yaxshi bilamiz shuning uchun yosh bolaga o'xshab bekinmachoq o'ynamaylikda maqsadga o'ta qolaylik juda yaxshi bo'lardi xo'sh nima istaysiz mendan anvar salomovich qanaqa gap uqmas to'nkasan degandek bir muddat tikilib turdi keyin ovoziga yanada salobat aralashtirib dedi menga oilamning tinchligi kerak sen shu tinchimga rahna solmoqchisan men dangal odamman stoling ustidagi papkaning narxini ayt sherzod gapni aylantirishning foydasi yo'qligini angladi va iloji boricha bosiqlik bilan javob berdi bu papkaning haqqi to'lab qo'yilgan endi egasiga yetib borsa bo'lgani anvar salomovich cho'ntagini kovladi va bir bog'lam dollarni stol ustiga tashladi olgan besh yuzing o'n marta ko'paydi rozi bo'l uka sherzod pulga qaramay javob berdi aka aytdim ku buning iloji yo'q demak juda halol va bir so'zli yigitsan puldan ko'ra obro'yingni yangi ochgan ishingni kelajagini o'ylaysan tushunarli endi menga ayt mana shu papka xotinimga yetib boradi u men bilan ajrashadi biror hafta gaplashmay yuradi o'rtaga sovuqchilik tushsa da oilam buzilib ketmaydi deb umid qilaman chunki xotinim aqlli ayol xo'sh o'rtamizdan olamushuk o'tkazishning senga nima nafi bor bu savolni siz menga emas o'zingizga bering oilangizni shunchalik avaylar ekansiz nega bunaqa yo'lga yurdingiz uylanganmisan yo'q tushunarli ruslarda shunaqa latifa bor bir erkakdan xotiningga xiyonat qilganmisan deb so'rashsa boshqa kimga ham xiyonat qilaman deb javob qaytargan ekan demak sening xiyonat qiladigan odaming yo'q hammani o'zingizga o'xshatmang ha o'ttiz yoshimgacha men ham shunday o't olov edim dunyoda haqiqat o'rnatishni orzu qilgandim qirq besh yoshimda orzuyimdagi hamma narsaga erishganimda ana shu haqiqat meni sening yoningga yetaklab kelib turibdi menga ayt shu papkangni xotinimga ko'rsatsang u xursand bo'ladi deb o'ylaysanmi buning menga ahamiyati yo'q men o'z vazifamni bajaryapman o'z vazifangni emas o'zing o'ylab topgan vazifani Sin, televizorda qalian, chı, İltimas, işingine, sen televizorda tomosha qilgan chet ellarda ko'rib kelgan narsalaring o'sha yoqlarga munosib bizda hammasi boshqacha butunlay boshqacha iltimos menga aql o'rgatmang yangi ish boshlading bu ishingni kelajagini o'ylayapsanmi hammasini vaqt ko'rsatadi xohlasang ikkimiz kelishib olamiz shaharning manaman man degan yuzta boyidan saksontasini juda yaxshi bilaman shu saksontadan o'ttiztasi mening yaqin do'stlarim bo'lishsa qolgan elliktasining taqdiri men uchun ahamiyatsiz o'sha elliktadan qirqtasi rosa senbob mijozlar agar rozi bo'lsang hammasining sirlarini birma bir ocha olasan pulga ko'milib ketasan sherzod o'ylanib qoldi bu odamning gaplariga qaraganda u bugun sherzodni bir yoqlik qilsa qiladiki papkani olib ketmasa qo'ymaydi undan ko'ra sekinlik bilan diktafonni yoqish kerak gaplarni tasmaga tushirish unga qarshi dalillarni ko'paytirish va kelajakda himoya bo'ladigan gaplarni yozib olish keyin nomiga bo'lsa da papkani topshirish lozim suratlarning negativi va yozuvlar nusxasi kompyuterda bor u sekinlik bilan shimining kamariga taqilgan diktafon tugmasini bosib qo'ydi anvar aka birinchi ishimdanoq g'irromlik qilolmayman odamlarning menga nisbatan ishonchi so'nadi qolaversa gulnoza opaning yonida noqulay xo'sh o'sha g'irromlikni birinchi ishingda emas ikkinchi ishingda qilsang nima o'zgaradi ukaginam okay, berganimga roziman opangdan olganing ham haloling bo'lsin ishingni ko'ngildagidek bajarganingni isbotlaydigan dalillarni o'zim beraman mana aynan men kuzatgan sanalarda o'rtoqlarim bilan restoranda o'tirganim paytidagi suratlar kerak bo'lsa video yozuvlarni ham yetkazaman menga ishon opachang ham shubhasi o'z tasdig'ini topmasligini chin dildan istaydi qolaversa gapim gap boyvachchalarni bitta bitta ko'rsataman sen esa mazza qilib shilaverasan men sening birinchi yemishing bo'lishiga o'z ixtiyorim bilan rozi bo'layapman pulni olu papkani uzat sherzod pulga tegmasdan stol ustidagi papkani anvar salomovich tomon uzatdi anvar salomovich papkani ochib suratlarga bir bir qarab chiqdi ha anchagina usta bo'lib qolibsan bu hunaring hali ikkimizga ancha ish berishi mumkin men shartingizga rozi bo'ldim endi bir savolimga javob bersangiz men to'g'rimda qanday bildingiz buni vaqt kelib bilib olasan mana bu mening tashrif qog'ozim sen o'zingnikini menga ber endi aka uka hamkorlarmiz bugun hayotingdagi eng to'g'ri qarorni qabul qilganingga hali o'zing ham amin bo'lasan papkani qo'liga olgan anvar salomovich deraza yoniga bordi va yettinchi qavatdan faqat tomlari ko'rinib turgan mashinalarga ishora qildi oq ok, matiz seniki ha meniki birozdan keyin g'aladoniga bir qarab qo'yarsan mayli men ketdim yaqinda uchrashamiz anvar salomovich chiqib ketishi bilan sherzod pulni sanab cho'ntagiga soldi va shosha pisha kompyuterni ochib kechagi surat va video videoyozuvlarni alohida faylga joyladi hamda unga parol o'rnatdi keyin eshikni qulflab pastga tushdi mashinani pult bilan ochib g'aladonni tutqichidan ko'tardi g'aladon ichidagi bir dalay qog'ozlarni olib titkiladi qog'ozlar orasidan oq kukun solingan uchta kichkina yelim paketchalar <laughs> to'kilib tushdi ularni <laughs> qo'lga olgan sherzod titrab ketdi geroin uni sovuq ter <laughs> bosib ketdi soniyaning yuzdan birichalik muddatda xayolidan shu ishga kirishganidan boshlab kecha yo'liga yugurib chiqqan yigit anvar salomovichning o'qday nigohi yugurgilab o'tib ketdi shosha pisha paketchalarni qog'ozga o'rab atrofga alangladi yo'q niqob kiygan xavfsizlik xodimlari shartta mashinani o'rab olishmadi shahar hayoti o'zanida bir maromda oqib borar atrofdagi odamlar o'z tashvishlari ketidan yugurib yurishardi cho'ntak telefoni jiringladi yashirin raqam sherzod ukam qo'lingdagi narsa bilan birga kompyuteringdagi dalillarni ham yo'qot darvoqe qayishingdagi diktafon ham esingdan chiqmasin ko'rishguncha sherzod bo'shashib o'tirib qoldi bu odam kim o'zi nahot shu darajada qudratli bo'lsa endi ayolga nima deydi baribir anvar salomovichning kuyiga yo'rg'alashdan o'zga iloji yo'q bu ishni ishniki qila olgan odamning qo'lidan har qanday qabrhlik keladi sherzod mijozni ustalik bilan qopqonga tushirdim deb o'ylab yurgan onlarda o'zi bundan ham murakkab qopqonga tushib qolgan endi chiqolmay o'yg'onardi yo'q bu hali hammasi tugadi degani emas kelishuv bo'yicha yana to'rt kun vaqti bor demak bu orada gulnoza undan natija talab qilmasligi aniq ungacha esa bir gap bo'lar u qo'lidagi paketchalarni qog'ozga o'radi va cho'g'ni ushlab olganday titrab qaqshab burchakdagi axlat qutisiga sochib tashladi keyin xuddi o'g'rilar kabi u bu yoq buyoqqa alangladi hech kim unga e'tibor bermayotganiga ishonch hosil qilgach shosha pisha kabinetga chiqdi eshikni ichkaridan qulflab olib kompyuterdagi anvar salomovichga oid ma'lumotlarni birma bir, -ma -bir yo'qota boshladi keyin fotoapparatdagi suratlarni ham o'chirib tashladi hammasi o'chganiga ishonch hosil qilgandan keyin yuzidagi terni artib grafindan suv quyib ichdi telefoni jiringladi o'sha yana nima istaydi undan sherzod sen juda aqlli yigitsan barchasini to'g'ri qilding faqat senga maslahatim bunchalik qo'rqoq qor bo'lma qor qor mashinangdagi oddiy ohak kukuni edi ishonmasang o'rindig'ing tagida yana bittasi yotibdi tekshirib ko'r gaplashamiz omon bo'l sherzod yana yugurgilab pastga tushdi o'rindiq tagida haqiqatan yana bitta o'shanaqa paketcha yotardi olib hidlab ko'rdi bo'rning maydalangani aniq hukunni tuproq ustiga to'kib tashlab yana xonasiga chiqdi bu odam kim o'zi nahotki shu qadar o'yinchoq qilib oldi xonani ko'zdan kechira boshladi kompyuter birorta tarmoqqa ulanmagan demak uning ichidagi ma'lumotlarni chetdan turib o'rganish mumkin emas ichkariga kamera o'rnatishning iloji yo'q chunki bu xonaga o'zidan boshqa hech kim kirmaydi u odam sherzodning qanday harakat qilishini aniq bilgan hayajon aqlni chetga surishi baribir o'zining yorug'iga o'ynata olishini anglab yetgan va shunga ko'ra ishonch bilan harakat qilgan sherzod rosa uning nayiga o'ynadi lekin birgina taskin bor g'urur toptalganini hisobga olmasa sherzod bu ishdan foyda bilan chiqyapti. darvoqe pul sherzod shosha pisha tortmadagi dollarlarni olib lupa yordamida tekshira boshladi yo'q aldamapti. pullar qalbaki emas hech qanaqa belgilar ham qo'yilmagan demak uning niyati jiddi. haqiqatan ham sherzod bilan allaqanday ishlar qilmoqchi sherzod gulnoza opani uch kundan keyin chaqirdi ayol aytilgan vaqtda keldi sherzod uning qo'liga anvarning o'zi tashlab ketgan suratlarni tutqazdi eringizdan bekorga shubhalanyapsiz kuzatuv davomida xiyonat tasdig'ini topmadi to'g'ri kuzatuvning 3 kunida eringiz o'sha ayol bilan uchrashdi lekin bu uchrashuv ayolning ofisida bo'lib o'tdi allaqanday hujjatlarga imzo chekib tezda xayrlashdi. qolaversa har ikkilarining <Tribbs> oldida sheriklari bor edi men xizmatimni bajardim xohlasangiz kuzatuvni davom ettirishim mumkin ayol suratlarga bir bir ko'z yugurtirdi da javob berdi hojati yo'q yana bir hafta asosan bekorchilikda bo'lar bo'lmas qo'ng'iroqlarga <quartan,"��iosas>, javob berish <tribbs> bilan o'tdi kimdir yetti yil avval oilasini tashlab isroil davlatiga ketib qolgan xotinini qaytarishni so'radi yana kimdir erini issiq sovuq qilib olishganini aytib rosa vaysadi hammasidan ham bir yigitning iltimosi qiziq bo'ldi o'rtog'im uylanyapti dedi u shivirlab boy odamning bolasi o'shaning chimildig'iga kamera o'rnatib bersangiz suratga tushirib olib o'ziga ko'rsatamiz ikkovlashib bitta ziyofatga tushiramiz rosa prikol bo'ladi da sherzod uni haydab chiqarib yuborishdan zo'rg'o o'zini tiyib javob berdi biz bunaqa bema'ni ishlar bilan shug'ullanmaymiz e oka pulidan g'am yemang o'zidan undiramiz oshnalar oldida sharmanda bo'lishdan qo'rqib necha pul desam to'laydi undan undirganimdan so'ng haqqingizni beraman sherzod indamay o'rnidan turib eshikni ochdi va yigitga yo'lakni ko'rsatdi yigit unga istehzo bilan boshdan oyoq qaraganicha o'rnidan turib chiqib ketdi yaxshiki moddiy qiyinchiliklar yo'q anvar salomovich bergan pullar unga bir yil davomida tirikchilik qilish uchun yetadi qo'l telefoni jiringladi sirli raqam Xizrni yo'qlasa bo'lar bo'larkan qo'ng'iroq qilayotgan anvar salomovich edi sherzod ukam o'zingdamisan bir akamiz bilan yoningga bormoqchi edik yaxshi kelaveringlar tinchlikmi o'zi borganda gaplashamiz anvar aka uning xonasiga ellikni qoralab qolgan tepakal odamni boshlab kirdi bu kishi mening eng yaqin akaxonlarimdan biri shavkat aka bo'ladi senda bir ishi bor ekan rozi qiladi shavkat aka deganlari xuddi yalinayotgandek ovozda gap boshladi ochig'ini aytsam dardimni kimga aytishni bilmay ancha boshim qotgandi yaxshiyam anvarjonga yorilganim ukamiz sizni tavsiya qildilar <laughs> gap shundaki mening yigirma uch yashar o'g'lim bor er <laughs> xotin besh yil deganda ko'rgan yakkayu yagona farzandimiz yolg'iz merosxo'rim shu o'g'lim farzandim shuhrat bir qizga ilakishib qoldi xotinim ham men ham sevgani bilan oila qurishiga qarshi emasmiz lekin bu qiz bizning shahardan emas kelib chiqishi noma'lum eng yomon shubham avval oila qilgan bir ikki er ko'rgan haliginaqa ayollarga o'xshayapti o'g'limni o'ziga shunchalar rom qilib olganki mening boyligim ilinjida yurgan bu pixini yorganga qarshi biror chora topolmayapman o'g'lim bu haqdagi gaplarni eshitishni istamayapti agar shubhalarim tasdig'ini topsa o'g'lim o'z uz o'zidan bu niyatidan qaytarmidi deyman sherzod javob bergunicha bo'lmay anvar salomovich gapni ilib ketdi sherzodjon yaxshi yigit albatta hammasini chiroyli qilib beradi agar o'g'lim shu niyatidan qaytsa og'zingizga siqqanini bemalol bering. pul men uchun muammo emas lekin ko'ngil ishiga ojizlik qilib qoldim shavkat aka deganlari stol ustiga ikkita surat qo'ydi Mana bu o'g'lim yonidagi bmw o'zining mashinasi ikkinchisi o'sha megajin u shuhratdan 3 yosh katta qarang o'g'limdan lacetti undirishga ulguribdi sherzod suratlarni qo'liga olib diqqat bilan tikildi oxirgi rusumdagi bmw roliga suyanib suratga tushgan yigitning ko'zlari soddalik bilan boqib turardi ikkinchi suratdagi qip qizil lasetti yonida suratga tushgan malla sochlari shamolda sharsharadek o'ynab turgan go'zal qizning ko'zlarida aksincha qandaydir sehrjo bo'lgandi shavkat aka xuddi sherzod ham darrov qizga oshiq bo'lib qoladigandek qo'shib qo'ydi bu qizning bir jodusi bor bo'lmasa o'g'lim bunchalik yopishmasdi Lasetti lasettisiyam boshdan qolsin oilamni tinch qo'ysa shahar markazidan uy olib berishga ham tayyorman lekin nazarimda u ko'prog'ini xohlayapti urushma urushdek bo'lsin men uning ko'ziga ko'rsataman hali shavkat aka stol ustiga pul tashladi bu yerda ko'kidan mingta kam bo'lsa behijolat so'rayvering yo'q yetarli menga ye kamida o'n besh kun muddat kerak men shoshayotganim yo'q muhimi o'sha alvastining barcha sirlarini ochib tashlash o'g'limni bu yo'ldan qaytaradigan dalillarni to'plab bersangiz bo'lgani ikkalasi ham o'rnidan turishdi chiqib ketayotganlarida anvar salomovich bir muddat sherzodning yonida to'xtadi va sekin shipshidi kenaying rosa xursand bo'ldida da ishqilib sen hazilimga xafa bo'lmadingmi ko'nglingga olma mana shu bahona ikkimiz ancha sinashda bo'lib qoldik okaning ishlarini mixday qilib to'g'irlab ber juda qo'li uzun beli baquvvat odam bu olganing xamir uchidan patir anvar aka sherzodning yelkasidan qoqib chiqib ketdi ularni kuzatib qaytgandan keyin pullarni tekshirib seyfga joyladi va shuhratni qidirib shavkat aka aytgan manzilga ravona bo'ldi tamaddi qilib olish uchun qahvaxonaga kirgan sherzod koka kola olib tashqaridagi stollardan biriga borib joylashdi ofitsiant buyurilgan taomlarni olib kelgunicha ichimlikdan zimirib o'tirdi uch kundirki u buyurtmaga ko'ra shuhrat bilan sevgilisini kuzatdi ikkalasi har kuni uchrashishadi o'smirlardek istirohat bog'larini aylanishadi muzqaymoq yeyishadi kinoga tushishadi sherzod ham ularni izma kuzatadi suratlarga tushiradi lekin bu ishlardan nima foyda axir hamma biladigan narsani qayta tasdiqlashning kimga keragi bor sherzod qizga aloqador ma'lumotlarni uning g'arazli niyatini tasdiqlovchi dalillarni to'plashi kerak lekin aksiga olib kuzatuv bot bot boshi berk ko'chaga kirib qolyapti har safar shuhrat qizni kvartirasiga olib kelib qo'ygandan keyin qiz hech qayoqqa chiqmaydi mashinani ham navbat bilan boshqarishadi ba'zan qiz o'z mashinasida shuhratni biror joydan olib ketadi va yana birgalikda shahar kezishadi kuzatuv davomida shuhrat biror marta qizning xonadonida qolmadi qiz ham biror marta nojo'ya harakatni sezdirmadi sherzodning qiz haqida aniqlaganlardan biror narsa chiqarish qiyin ismi sevinch 1000 kilometr naridagi viloyatdan kelgan oliy ma'lumotli oliy ma'lumotni moskvadagi nufuzli institutlardan birida olgan hozirgi xonadonda ijarada turadi ijara pulini tabiiyki shuhrat to'laydi xullas shavkatboyning yuragiga dalda bo'lgulik shuhratboyvachchani bu qizning changallab olishga arzigudek hech ma'lumot yo'q bokalga yana ichimlik quyayotganida to'g'risidagi stol yonidagi stulga bir qiz kelib o'tirdi ofitsiyant kelib buyurtma olgunicha bejirim sumkasidan angliyada chiqadigan hello jurnalini olib varaqlay boshladi keyin diqqat bilan o'qishga kirishdi sherzod bu nashrni yaxshi biladi asosan shou biznes olamini yoritadigan bu jurnal xorijda ancha mashhur ruscha varianti ham bor lekin qizig'i shundaki qizning qo'lidagi jurnal uning inglizcha nashri edi ajoyib shundaylar ham bor ekan ku sherzod amerikadan qaytib kelib ish qidirganida qaysi tashkilotga kirmasin og'zini to'ldirib inglizchani yaxshi bilishini aytib maqtanar deyarli hamma uning bu gapiga yelka qisib qo'ya qolardi o'tgan yillar ichida intiluvchan yoshlarning anchagina qismi chet tillarni o'rganayotgan ingliz tilini bilish sherzod o'ylagani qadar maqtangulik hislat bo'lmay qolgandi lekin shuncha odam til o'rgansa da hali hech kimning qo'lida xorijiy nashrni ko'rmadi bu qiz esa nafaqat o'qiyapti balki shu qadar tez o'qib tahlil qila olganidan kulib ham qo'yyapti sherzod qizga zimdan razm soldi bo'ynidan qirqilgan qop qora sochlari sutga chayilgandek oppoq yuziga andek sochilib turibdi Ko'zlari shu qadar chiroyliki sherzod qahvaxonaning oynasiga boqdi yorug' ta'sirida qahvaxonaning oynavand devori hamma narsani xuddi ko'zgudek aks ettirib turardi oynaga tikilgan aksida sherzod kelishgan qaddi qomatni kaltaqlab qirqilgan sochlar ostidagi ki keng peshonani odati faqat bo'ydoqlardagina bo'ladigan qiziquvchan nigohlarni ko'rdi uning ham yoshi o'ttizga qarab ketyapti biror kishidan kam joyi yo'q moddiy muammolarni hal qilgan o'zicha yangilik deb hisoblovchi soha ishlayapti shunday go'zal qiz bilan tanishishga qanday to'siq bo'lishi mumkin sherzod qizga burilib qaradi va inglizchalab so'radi xelloning yangi soni ancha qiziq chiqibdimi deyman a qiz hayron bo'lib qaradi beg'ubor nigohlari uni yanada go'zal qilib ko'rsatardi qiz inglizchada xuddi ona tilida gapirayotgandek javob berdi ha juda ajoyib jurnal ayniqsa anjelina joli va bred pitning ajrashayotgani haqidagi maqola rosa qiziqarli ekan sherzod muloqot uchun ikkalasi tanlab olgan tilda suhbatni davom ettirdi lekin bu nashrdagi ko'plab ma'lumotlar tasdig'ini topmaydi xorij shou biznesi mish mishlarga to'la lekin o'zimiznikiyam ularnikidan qolishmaydi sherzod qizning chiroyli ko'zlari katta katta bo'lib ketdi keyin o'zbek tilida de dedi iye o'zbekmisiz mening ismim malika tanishganimdan xursandman sherzod yeguliklarni malikaning stoliga qo'ydirdi 10 daqiqadan so'ng ular xuddi ming yillik tanishlardek suhbatlasha boshlashdi malika nafaqat inglizchani mukammal o'rgangan balki o'sha xorijlik qizlar singari kirishimli tez til topishib ketishni ham yaxshigina o'zlashtirgandi qizning so'zlarini tinglar ekan, sherzod o'zi qidirib yurgan olamini topib olgandek tobora ko'ngli yorishib borar oxirgi kunlarda unmayotgan ishlar to'g'risidagi fikrlar xayolidan borgan sari uzoqlashardi malika angliyada o'qib kelgan hozir dadasining firmasida ish boshlash niyatida ekan iqtisod sohasiga nafaqat o'zining qiziqishlari balki oilaviy bizneslarning ehtiyoji uchun ham o'qiganligi bu yo'nalishda ancha yutuqlarga erishmoqchiligini aytib berdi bir soatcha davom etgan shirin suhbatdan keyin malika uzr so'rab o'rnidan turdi va cho'ntagidan plastik karta chiqardi ofitsiant unga hammasi uchun to'langanini aytganida sherzodga qarab ma'nodor jilmayib qo'ydi keyin baqani eslatuvchi rangi ham baqa singari yam yashil yarqiroq avtomobil yoniga bordi eshikni pult yordamida ochib sherzodga o'girildi bu dadamning diplom olib kelgan kunim bergan sovg'asi iltimos kulmang shundoq ham dugonalarim baqangni choptirib yuribsanmi deb masxara qilishadi aslida juda qimmatbaho mashina lekin tushunishmasa qiyin ekan bir marta jahlim chiqib sotib yubormoqchi ham bo'ldim hamma qiziqib tomosha qildi lekin hech kim sotib olmadi hatto o'z narxining 3 dan biriga ham sota olmaganimdan keyin taqdirga tan berib mina boshladim lekin o'zi juda qulay mashina sherzod baqani yaxshi bilardi kamida 50 ming ko'kidan tursa kerak u yonida kamtarlik bilan turgan matiziga ishora qildi istasangiz almashtiramiz malika chiroyli kuldi e bu mashinani yigitlar boshqarsa rosa kulgili bo'lsa kerak mening matizim ham bor endi o'shani mina qolaman xop bo'lmasa ko'rishguncha sherzod u bilan xayrlasharkan ko'nglida ajib hislar qoldi shu darajada keng imkoniyatlar eshigining kalitiga ega bo'lsa da malika juda samimiy qiz edi hozirgina uning raqami saqlangan qo'l telefoniga yana bir marta qarab oldi yana uchrashisharmikin uchrashishlari kerak sherzodga qolsa shart uchrashishlari keyingi kun ko'zlar kuzatuvda bo'lsada da xayol malikaning beg'ubor ko'zlarida bo'ldi har <laughs> safar qizga sim qoqish istagida raqamni qidirgan barmoqlar yashil tugmani bosishga ojizlik qilib qoladilar avvalo andisha keyin shunchaki boshni aylantirishni odat qilib olgan yigitlarga o'xshamaslikka intilish hissi sherzodni to'xtatib qolaverdi hech bo'lmasa bir kun o'tishi bir muddat ichida hammasini yaxshilab o'ylab ko'rish kerak chunki hamisha ishq muhabbat degan hislarni pisand qilmay kelgan ko'ngil hozir o'rtanayotgan bo'lsa da baribir sabr qilish kerak hali malika nima deydi balki odob doirasida yigit bilan ochilib gaplashgandir ozgina suhbat qurgani uchun shartda muhabbat da'vo qilish bema'nilikdan o'zga narsa emas qarama qarshi hislar tug'yonida yana bir tong otdi ertalab kabineti eshigini ochgan sherzod shoshib kirib jiringlayotgan telefon go'shagini ko'tardi sherzodjon inim yaxshimisiz men shavkat akangizman o'g'limning ishi qay darajada siljiyapti shuni so'ramoqchi edim hozircha sizni xursand qila olmayman lekin tinimsiz kuzatyapman biror narsa topishim bilan sizga xabar beraman sherzodjon siz bilan ko'rishsak bo'ladimi o'sha kuni aytishga istihola qilgan ba'zi gaplarim bor edi marhamat eshigim hamisha ochiq oradan yarim soat o'tar o'tmas shavkat aka kirib keldi negadir uning qo'lida ingliz boyvachchalari ichadigan bir shisha viski ham bor edi xorijga oxirgi safarimda olib kelgandim ikkovlashib bir otamlashaylik sherzod qarshilik qilmadi ikkita qadaxga qo'yilgan tiniq ichimlikdan ozgina xo'plaganlaridan keyin shavkat aka yana o'ziga xos o'kinch ohangida gap boshladi o'g'lim onasi ikkimizning yakkayu yagonamiz ko'zimizning oqu qarosi ekanligini sizga tushuntirgandim lekin o'sha kuni anvar ukamizning oldida aytolmagan gapim shuki anvarjonning ham yakkayu yolg'iz farzandi oy desa oydek kun desa kundek kund qizi kund bor onasi ikkimiz shu qizga hamisha havas qilib kelganmiz hali og'iz solmagan bo'lsak da niyatlarimiz juda ajoyib anvarjon ham rozi edi to'g'rirog'i hali hanuz rozi u yigitlikda bo'ladigan bunaqa ishlarni juda yaxshi tushunadi darvoqe u bilan bog'liq ishni ko'ngildagidek yopganingiz uchun sizni hamisha alqaydi endi bu beboshlik biz erkaklarning qonimizga singib ketgan bo'lsa kerak da men ham 50 dan o'tib 60 ga qarab ketyapman lekin ko'ngil qurg'ur hamon go'zallarni qo'msab qoladi juda o'tlab ketdim yana mavzuga qaytadigan bo'lsak xullas anvarjon inim o'g'limning bu yurishini bilsa da menga bergan va'dasidan qaytmadi hali bolalarimiz bu rejalarimizdan bexabar lekin shuni aniq bilamanki o'g'limni o'sha jodugarning to'ridan eson omon qutqarib olsam uning uchun anvarjonning qizidan yaxshiroq kelin topilishi dargumon anvarjonning ham tuzukgina mol mulki bor hozircha kelin ikkilari boshqarib turgan kompaniya baribir qiziga qolishi aniq gaplarimni noto'g'ri tushunmang men uning boyligi ilinjida emasman o'zimniki yetarli lekin bu oilaning intilishlari do'stligimiz eng muhimi aqlli qiz bizning qudachiligimizga yaxshigina asos bo'la oladi tushunarli lekin menga bu jihatlarning unchalik ahamiyati yo'q men shundoq ham vazifamni sidqidildan bajaryapman hamma gap shunda inim meni sizning oldingizga yana yetaklab kelgan iltimos salgina boshqacha tus olyapti qo'lingizdan nafaqat bor narsalarni yo'qotish balki yo'q narsalarni bor qilish ham kelishiga ishonaman siz harakat qilsangiz bas hammasi ko'ngildagidek bo'ladi gapingizga tushunmadim tushundingiz inim tushundingiz ochig'iga -ko ko'cha qolay menga shu qizdan o'g'limning ko'nglini qoldirishga qodir dalillar kerak ularning rost yolg'onligini ahamiyat yo'q bor bo'lsa borini ko'rsating yo'q bo'lsa yarating axir gapimni eshiting shavkat akaning so'zlari tobora jaranglab chiqa boshladi agar men istasam shu qizni bir soat ichida qaytib topilmaydigan qilib yo'qotish qo'limdan keladi lekin bu holatda o'g'lim birinchi navbatda mendan gumonsiraydi ikkimizning o'rtamizdagi jarlik yanada kengayadi hozir uning bu yo'ldan qaytishi har qachongidan ham muhim chunki shuni aniqladimki bugun ertalab ikkovlari birgalikda rasmiy nikohga ariza berishgan bor boyligim eng muhimi o'g'limning unga qo'shilib mening oilam ham taqdiri allaqanday yengiltakning izmiga o'tishi qonimni qaynatmoqda oxirgi so'zlarni aytayotganda shavkat akaning avvalgi mayin ovozidan asar ham qolmay tobora jahlga minib borardi u xuddi hammasiga sherzod aybdordek qo'llarini sermab gapini davom ettirdi nikoh qayd qilingungacha bir oy vaqt beriladi lekin o'g'lim istasa bu muddatni qisqartirish yo'lini albatta topadi shuning uchun ikki oyog'im bir etikka tiqilib bo'ldi ishlang qidiring yo'q bo'lsa o'ylab toping lekin nima qilsangiz ham bu qizning domidan o'g'limni qutqaring sherzod hayron bo'lib qarab turardi bu odam nimalarni o'ylayapti axir sherzod ko'ngilga ayniqsa birovning ko'ngliga buyruq bera olmaydi ku to'g'ri shubhaga arzigulik suratini kompyuterda ishlash ovozni o'xshatib yozish mumkindir lekin bu yolg'onning umri qisqaligi aniq sherzod ishlagan surat qanchalik mukammal bo'lmasin kompyuterni ozgina tushungan maktab bolasi ham qalbakiligini darrov payqaydi bularning bari puch xom xayoldir sherzodning o'ylanib qolgani sababini o'zicha tushungan shavkatboy cho'ntagidan avvaldan tayyorlab qo'yilgan konvertni chiqarib stol ustiga qo'ydi mana bu sizning yaxshiroq fikrlashingiz va to'g'ri yo'l topishingizga yordam beradi hammasi ko'ngildagidek bitsa boshingizdan zar sochaman hazillashyapti yoki maqtanyapti demang bunga har qanday ma'noda qudratim yetadi har biri kundan kunga kengayib borayotgan yettita ishlab chiqarish korxonam shaharning yigirma bitta nuqtasida zargarlik do'konlarim bor oltin ilinji pul topganning hammasini mening huzurimga yetaklab kelaveradi lekin bu oltinlar anovi megajinni chorlayotganini o'ylasam g'azabdan titrab ketaman shuncha narsaga kelib kelib tagi zoti noma'lum yengil oyoq burnini suqadimi shavkatboy stolni mushtlab o'rnidan turdi men sizdan yaxshi xabarlarni kutaman uni kuzatib qo'ygan sherzod boshini changallab o'ylanib qoldi bu ishni qanday hal qilish mumkin nahotki g'irromlikka yo'l qo'ysa u stol ustidagi konvertni ochib ko'rdi kutganidan yuztalik dollarlar faqat ularning soni bu safar o'ttiztaga chiqibdi uch ming dollarning javobi bir insonni yomon otli qilishdir endi halolligini pesh qilib bu ishdan bosh tortsa ham ishonishmaydi chunki dastlabki ishdanoq nohaqlikka yo'l qo'yib bo'lgan sherzod chuqur xo'rsindi birinchi ishida uzoqni ko'zlab shunday yo'l tutishga majbur bo'lgandi o'zi ko'zlagan uzoq manzilga mana yetib kelib turibdi endi nima qiladi birorta yigitni yollab o'sha qizni quchtirib rasmga tushirib oladimi g'irt bema'nilikku bu pulga tikilib turgan nigohlar joyini topa olmagan qadaxdagi viskiga ko'chdi shisha ham kimgadir maqtaldek turardi o'zi xo'plagan qadaxni shartta ko'tardi vujudini qizdirayotgan ichimlik baribir yechim topishga imkon bermadi o'ta chigal ish bu bo. yechimi bormikan o'zi endi malikaning sog'inchi bilan shuhratboyvachchaning bo'lmag'ur ishi miyasida qorishib ketdi biri to'g'risida o'y surganida shirin bir titroqni his qilar ikkinchisini o'ylaganida boshini devorlarga urib yuborgudek bo'lardi malikaga nisbatan hislar qafasdagi qushdek potirlayotgan bir paytda ikkinchi ishida keskin burilish yuzaga keldi sherzodning joniga oro kiruvchi voqea sodir bo'ldi shuhrat kuzatuvdagi qizni kvartirasiga qo'ydi yu o'zi jo'nab ketdi sherzod yana har kungi holat takrorlanishi qizning kirib ketib qaytib chiqmasligini taxmin qilsa da odatiga ko'ra yana biroz kutdi bu safar sabr samarasini berdi podyezddan qaytib chiqqan qiz yigiti ketganiga ishonch hosil qilgandek u yoq bu yoqqa bir qarab oldida da qo'l telefonida kim bilandir gaplasha boshladi ko'p o'tmay chorraha tomondan toyota kompaniyasining avalon modelidagi hashamatli mashina chiqib keldi va aynan qizning yonida to'xtadi sevinch tezgina mashinaga o'tirdi sherzod matizini burib ular yoniga yaqinlashganida avalonni minib kelgan yigit qizning bo'yniga qo'l yugurtirib bag'riga tortayotgan edi sherzod mashinani qulay joyiga qo'ydi va shosha pisha oldi shiqillatib suratga tushira boshladi shavkatboyning gaplarida jon borga o'xshaydi baquvvat yelkalari sportchilarni eslatuvchi yigitning yo'g'on qo'llari qizning yelkasida xodiday turar bu qo'llarga arzirlik barmoqlar sevinchning sochlarini silardi qora ko'zoynak taqib olgani bois yigitning ko'zlarini ko'rib bo'lmasdi lekin aksariyat bokschilarni singari sochlari kalta qilib olingan sergo'sht bo'yin keng yelkalarga tutashib ketgandi eng qizig'i va sherzod uchun muhimi qizning bu yigit bag'riga singib ketishida hali shuhrat bilan kuzatilmagan nozli bir erkalanish bor edi sherzodning fotoapparati har safar shiqillarkan uning vazifasi ado etilar cho'ntagi daromadga to'lib borardi endi bir amallab mikrofon o'rnatish yo'lini topish lozim shunda ish mukammal bo'ladi sherzodning yelkasini bosib turgan tog'lar nihoyat ag'darildi bu safar xato qilishi mumkin emas ovozlarni yozib olish va videoga olish imkoniyati ikkilari qo'ltiqlashib ko'p qavatli uylar tagida qurilgan bouling klubga kirib ketayotganlarda tug'ildi yigit bilan sevinch bu o'yinga usta bo'lib ketgan ekanlar shekilli qiyqirganlaricha og'ir to'pni dumalata boshladilar ayniqsa qizning to'pi ko'proq mo'ljalga yetib bordi va u zavqlanib chapak chalib qo'yardi sherzod ham bouling o'yinini yaxshigina o'ynar xorijdaligida bu o'yin uning asosiy ermaklaridan biri edi bir yo'lakni band qildi va u ham hech gap bo'lmagandek to'pni o'ynay boshladi oxirgi otganida to'p barcha ustunchalarni yiqitgan bo'lsa da sherzod o'z yutug'iga e'tibor bermay o'yin zalidan chiqdi va zal biqinidagi qahvaxona sari yo'l oldi usta boulingchi <muchos> sifatida u yaxshi biladi har qanday havaskor o'rtacha yarim soat bir soat o'yindan zerikadi charchaydi ularning o'yindan keyingi kiradigan birinchi joylari mana shu qahvaxona bo'lishi kerak qahvaxonada sakkizta stol o'rnatilgan ularning to'rttasi mijozlar tomonidan band qilingandi zudlik bilan reja tuzib olgan sherzod xizmatchi yigitni imlab chaqirdi o'rtoqlarim kelishmoqchi edi mana shu uchta stolni band qilib tursangiz xizmatchi qo'lini ko'ksiga qo'ydi sherzod uzatgan pulning kuchi bilan uchta stolda band qilingan degan lavh paydo bo'ldi sherzod o'zi band qilgan o'rtadagi stol tagiga sekinlik bilan xuddi chaynalgan saqichni berkitib yopishtirib qo'yayotgan boladek harakat qilib mikrofon o'rnatdi keyin yonidagi stolga o'tib deraza yoniga gugurt qutisidek mitta kamerani joylashtirdi joylashtirdiuskunalarning barcha diqqati shu o'rtadagi stolga jamlanganiga ishonch hosil qilgandan keyin band qilingan degan qog'ozni olib chetdagi stolga qo'yib qo'ydi va o'zi ham shu stol yonidagi stullardan biriga o'tirdi xizmatchi yigit uning bu harakatlariga e'tibor bermadi sherzod stol ustiga noutbugini chiqarib monitoringni ochib kamera tiniqligini sozlay boshladi ishini oxiriga yetkazishga ulgurmay sevinch yigit bilan qo'ltiqlashib kirib kelishdi va xuddi sherzod o'ylagandek o'sha yagona bo'sh stol yonidagi stullarga o'tirishdi xizmatchi yigit ulardan buyurtma ola boshladi sherzod ularga ko'rinmayotgan bo'lsa ham ehtiyot yuzasidan monitordagi tasvirni yashirdi va qulog'iga ovoz uzatish moslamasini taqdi ko'p o'tmay biroz shovqin aralash ovozlar yetib kela boshladi ular rus tilida so'zlashishardi Maratchik, har doimgidek bugun ham yutqazding mag'lub bo'lganingning avvalgi qarzlari ham bo'yningda osilib yotibdi qachon uzasan mening o'zim sen hayotda topgan eng katta yutuq emasmi ma? marat deganlari shunday deya sevinchning bo'ynidan quchib yonog'idan yengil bo'sa oldi qiz nozlanib kuldi monitordagi tasvir qotib qotib qolayotgan bo'lsa da har ikkalalarning yuzlarini qamrab olayotgandi yigit bir qo'lini qizning yelkasidan olmay ikkinchi qo'li bilan qadahlarga tiniq ichimlik quydi xo'sh boyvochchi bilan ishlar bitayaptimi qiz qadahdan bir xo'pladi va javob berdi shurikni eslasam qilayotgan ishlarimdan afsuslanib ketaman vijdonim azob beradi bechora shunaqayam beg'uborki vijdon qanaqa vijdon yigit hazil aralash do'qlab gapirdi bizning ishimizda vijdon degan narsaga o'rin yo'q uni xayolingdan chiqarib tashla bilaman o'rgatmay qo'ya qol hozir otajonisi menga mashina bilan kvartira sovg'a qilishga tayyor yana ozgina qo'shtirishim mumkin bunaqa mayda chuydalar uchun boshingni ham qotirib o'tirma bizning mo'ljalimiz boshqa sen u bolakay bilan qonuniy nikohdan o'tishing bu oila ichiga kirib borishing kerak aksiyalar mana bizning maqsadimiz otaxonning boyligi ko'p ular ertami kechmi o'g'liga qoladi bu sen chol o'lguncha o'sha yigit bilan yashab o'tishing kerak degani emas muhimi o'sha oila a'zosi bo'lsang bas qolgani xamirdan qil sug'urgandek bitadi hammasini o'ylab qo'yganman buni yaxshi tushunaman lekin otasi izimga tushganmi deb qo'rqaman har bir qadamimni kuzatib yurgandek qo'rqma sening tirnog'ingga ham zarar yetkazishlariga yo'l qo'ymayman otasi baribir erka o'g'lidan voz kecholmaydi seni qabul qilishga majbur bo'ladi eng muhimi cholning moskvadagi mehmonxonasini qo'lga kiritish shunday qilishimiz kerakki u o'z ixtiyori bilan mehmonxonasini qo'limizga topshirsin bu ikkimiz uchun butun umrga yetadigan biznes bo'ladi qarabsanki yigit barmoqlarini qarsillatib hammasi a'lo bo'ladi degandek qildi kim uchunligi noaniqu lekin bu tasvirlarning hammasi sherzod uchun hammasi a'lo bo'layotganini ko'rsatardi buyog'i silliq kechdi boshqa bu, bu mavzuga qaytmagan bo'lsalarda də, har daqiqada bir birlariga ehtiroslarni izhor qilib ovqatlanishdi keyin ikkovlashib tun kirganiga qaramay ummon to'lqinlaridek qalqib yotgan shahar qo'yniga hashamatli mehmonxonalardan biriga kirib ketishdi sherzodga bu tomonga eshik yopiq edi lekin u bu vaziyatdan ko'p ham afsuslanmadi bugun yozib olganlari shavkatboyning va'dasi ustidan chiqib boshidan zar sochishiga shuhratning u qizdan voz kechib dadasining o'rtog'ining qizi bilan bemalol oila quraverishiga asos bo'la olardi ishxonasiga qaytib kelganida tun yarmidan og'gan uning ofisi joylashgan ko'p qavatli binoning deyarli barcha derazalaridagi chiroqlar o'chib bo'lgandi sherzod barcha tasvirlarni kompyuterga ko'chirdi va tartibga solib chiqdi har ehtimolga qarshi diskka ham yozib mashinasiga tashlab qo'ydi bir ko'ngli shavkat akaga tunda bo'lsa ham qo'ng'iroq qilib hammasini topshirmoqchi bo'ldi keyin oilasida gap o'rmalashni o'ylab yarim kechasi bezovta qilishi mumkinligini fikrlab bu rejasidan voz kechdi qolaversa shavkat aka va'da qilgan suyunchilarni olish uchun u bilan bafurja gaplashgan ma'qul sherzod uyiga borib o'ringa cho'zildi ishidagi yutuqlardan xursand bo'lsa da xayolida malika charx uraverdi nahot sevgi deganlari shu bo'lsa telefonni oqish nur taratdi va xat kelganini mayin ovozda bildirdi qo'liga olib ochib qaradi nega agent 00 dek yo'qolib qoldingiz savol ortidagi jilmayib turgan bo'g'irsoq surati malikaning ko'zlaridek behubor edi xat yozibdi demak qiz ham uchrashuvlarni sherzodni unutmabdi bugun ajoyib kun shekilli şey haqiqatan ajoyib shosha pisha javob yozdi <laughs> men jeyms bond kabi ortingizdan <laughs> kuzatib yuribman lekin oldingizga borishga jur'at qilolmayapman uzatish tugmasini bosdi yuragi dukillab urgancha ekrandan ko'z uzmay tikilib turdi javob ko'p kuttirmadi o'ttiz soniyalardan keyin yana ekranda satrlar paydo bo'ldi jur'at sizdan kutish bizdan oxirgi xat bu hayajonli suhbatga mantiqiy yakun yasadi ertaga soat o'n biru nol nolda o'sha joyda kutaman intizor bo'lib qachon tong otarkin ertalab shavkat aka bilan gaplashadi va qushdek yengil bo'lib uchrashuvga boradi nima sovg'a olsa ekan u kabinetiga kirib kechagi suratlar va video tasvirlarni qaytadan tekshirib chiqdi ovozlarni eshitib ko'rdi ayrim qismlarini kuchaytirdi keyin hammasini bir papkaga joylab shavkat akaning cho'ntak telefoniga qo'ng'iroq qildi lekin ulana olmadi abonent apparati o'chirilgan degan javob keldi tashrif qog'oziga qarab uning kabineti raqamini terdi kotiba soldi shavkat aka kerak edi shavkat botirovich bugun ertalab xorij safariga jo'nab ketdilar hm qachon qaytadilar siz kim bo'lasiz nima masalada qo'ng'iroq qilyapsiz sherzod indamay go'shakni qo'ydi ish ortga surildi kecha qo'ng'iroq qilaversa bo'larkan lekin bu ish bitib bo'lgan bugunning eng muhim masalasi malika bilan uchrashuv butun vujudi bilan o'shanga intilyapti u papkani seyfga joylab pastga tushdi keyin ko'cha qirg'og'i bo'ylab sochilib ketgan do'konlardan malikaga munosib sovg'a qidirishga tushdi ko'zlari chaqnab turgan momiq quyoncha sotib oldi quyonchaning qo'liga tariqdek olmosli uzukni qutichasi bilan qistirib qo'ydi bu uzukni amerikadan olib kelgandi ko'ksini yorib chiqqudek potirlayotgan yuragi bu sovg'aga malikadan munosibroq nomzod uchramasligini har urishida ta'kidlab turibdi nega ko'rinmay ketdingiz tonggi zabodek yoqimli ko'zlarini yerga tikib so'radi malika ishlaringiz ko'p edimi qizning ohista so'zlashi u ham shu kunlar ichida sherzodni o'ylab yurganidan dalolat berardi go'yo sherzod hali biror marta bu qadar hayajonlanganini eslay olmaydi g'o'ldirab javob qaytardi ha ishlarim ko'payib ketdi keyin sizning ham vaqtingizni olmay deb o'zingizda nima gaplar hammasi joyida sizga bir kitob olib kelgandim malika al kimyogar asarning inglizcha variantini sherzodga uzatdi kecha kechqurun o'qib tugatdim shunchalar ta'sirlandimki inson o'zi shunaqa baxtni uzoqlardan izlaydi yu yonginasida turganini sezmaydi ham o'qib bo'lganimdan keyin sizga xat yubordim sherzod qizarib ketdi u nimani kutyapti nahot malika sevgi izhor qilishini kutsa axir bulbulning ham erkagi sayraydi ku u shosha pisha paket ichidagi quyonchani oldi va malikaga uzatdi men sizga sovg'a qidirib yurgandim topishim bilan oldingizga yugurdim malika quyonchani olib momiq quloqlarini yuzlariga bosdi keyin qo'liga bog'lab qo'yilgan qutichani oldi qiz nozik barmoqlari bilan qutichani ochdi ingichka uzukni oldi va hayrat bilan sherzodga tikildi sherzod shundagina ikkinchi uchrashuvdayoq bunday sovg'a berish noqulaylik tug'dirishini anglab yetdi lekin g'isht qolibdan ko'chib bo'lgandi u bor irodasini jamlab malikaning ko'zlariga nigohini qadadi bu ham sizga axir nega bunday qildingiz noqulay qizning ovozida xijolat bilan qorishib ketgan o'zgacha bir o'tinch bor edi sherzod baribir shu davondan oshib o'tishi lozimligi bois bor kuchini jamladi shu kunlarda faqat sizni o'yladim har daqiqada xayolan so'zlashdim har soniyada ko'zlaringizni qidirdim malika ko'zlarini uzukdan qo'llarini quyonchaning quloqlardan olmadi uning unsiz javoblari sherzodning hayoti butunlay yangi bosqichga kirayotganidan dalolat berib turardi keyingi ikki kun ichida sherzod baxt ummonida suzib yurdi malika bilan kuniga ikki martalab uchrashishdi muhabbat ularni qayoq qayoqqa yetaklasa o'sha tomonga ketaverishdi xo'rlik, kino deganlardek. sherzodga endi avval ko'rsa ensasi qotadigan tijorat filmlari ham juda qiziqarli tuyuladi chunki ularda ham sevgi tarannum etiladi da shu kunlarda u malikani ancha yaqindan bilib oldi bilganlari ichida eng muhimi malikaning qalbi hali zabt etilmagan qolaversa o'zining aytishicha ota onasi ham u tanlaganiga qarshilik qilishmaydi hozir bu qizning hayotini tasavvur ham qila olmaydigan sherzod ikkovlarining kelajagi to'g'risida o'ylasa yuragi entikadi endi ota onasini sovchilikka jo'natish qiz tarafni rozi qilish chiroyli to'y tomosha to'g'risida ham o'ylab ko'rish lozim shirin xayollar osmondek orzular ichida ishi haqida ham o'ylanib qoldi malikaga o'zini xususiy tadbirkor deb tanishtirgan bu ham noto'g'ri emas vaqti kelsa ochig'ini aytadi tushuntirib beradi uchinchi kuni malika bilan istirohat bog'idagi o'rindiqda suhbatlashib o'tirganlarida sherzodning qo'l telefoniga xabar keldi so'ralgan abonent xizmat doirasida demak shavkat aka ham qaytib kelibdi tezroq uchrashib barcha ma'lumotlarni topshirib boyning ko'nglini xotirjam qilib qo'yish lozim u bu haqda o'ylab qo'ng'iroq qilgunicha bo'lmay telefoni jinglab boshladi aftidan shavkat akaga ham sherzodning qo'ng'iroqlari to'g'risida xabar yetib borgan u ham shoshilib sim qoqqandi sherzod o'rindiqdan turib yashil tugmani bosdi salom shavkat aka sherzod inim omonmisiz rahmat o'zingiz yaxshimisiz shukur shoshilinch safarga jo'nashga to'g'ri keldi moskvada edim so'ragan ekansiz moskvadagi mehmonxonadan xabar olib keldingizmi shavkat aka bir muddat jim qoldi moskvadagi mehmonxonamni siz qayerdan bilasiz sherzod hamsuhbatiga ataylab eshittirib kulib keyin javob qaytardi biz aka hamma narsani bilamiz ishimiz shunaqa lekin uning o'z nazdida quvnoq hazili shavkat akani kuldirmadi aksincha shavkat aka ovozi titrab javob qaytardi sizda meni qiziqtiradigan ma'lumotlar borga o'xshaydi qachon ko'rishamiz bir ikki soat ichida hozir bir joyda uchrashuvdaman bo'shashim bilan sizga qo'ng'iroq qilaman kutaman qizil tugmani bosishi bilan sherzodning qo'l telefoni quvvati tugaganidan zorlangandek ovoz chiqardi butunlay o'chdi sherzod malika bilan yana ozgina o'tirdi suhbatlari ancha sokin bosqichga kirgan endi ikkalasi ham kelajak to'g'risida gaplashishardi keyingi haftada uydagilarni jo'nataman ishqilib biz g'ariblarni noumid qaytarishmasa bo'lgani nega unaqa deysiz niyatni yaxshi qiling shunaqa deysiz deysizu har bir ota ona farzandining hech narsaga zoriqmay to'kis hayot kechirishni istaydi bu tabiiy hol aybi yo'q mening ota onam esa oddiygina odamlar ular meni ulg'aytirib o'qitganlar lekin biror bir aytarlik moddiy boylik qoldirishga imkoniyatlari bo'lmagan oilalarimiz o'rtasidagi ana shu tafovutni o'ylasam rosta ozgina qo'rqib ham ketaman malika unga arazlagandek qaradi nahotki siz meni boylikka o'ch deb bilsangiz mening fikrimcha har bir odam o'z hayotini o'zi qurishi lozim axir buni ikkimiz ham yaxshi bilamiz ku sherzod malikaning qo'lidan ushladi va ko'zlariga tikilib javob berdi siz mening hayotim davomida topgan eng katta boyligimsiz sizni baxtli qilish uchun bor kuchimni ayamayman malika jilmayib yerga qaradi sizga ishonaman rahmat ketayotganlarida sherzod shavkat akaga xabar berish uchun yon atrofdan telefon qidira boshladi malika unga o'z telefonini uzatdi mana menikidan qo'ng'iroq qila qoling sherzod qizning oxirgi rusumdagi yapaloq telefonini qo'liga oldi va raqamlarni terish uchun ekranga tikildi balki uning boshiga bolg'a bilan urganlarida bunchalik holga tushmagan bo'lar qo'llari titrab telefon tushib ketay dedi ekrandan ko'zini uzib malikaning ko'zlariga savollarga to'lib ketgan nigohini qadadis siz? siz bu odam kim ikkovlashib telefon ekraniga qarashdi unda barvasta erkak malikaning yelkasidan quchib turardi malika hayron bo'lib javob berdi kim bo'lardi dadamlar sherzodning butun vujudini sovuq ter bosdi siz anvar salomovichning qizimisiz ayangizni ismlari gulnoza opa ha? ha siz ota onamni taniysizmi sherzod holsizlanib o'rindiqqa qayta o'tirdi nega taqdir uni bunchalik o'yinchoq qilyapti o'zi olib kirgan yangi sohada faqat bir to'da odamlarning o'rtasida tepki bo'layotgandik kim unga murojaat qilmasin faqat bir guruh tanish bilishlarning xizmatini qilib yuribdi ishiga ham achinmaydi lekin topgan duru gavhari sevgilisi malikaning anvar salomovichning qizi bo'lib chiqqani hayotning achchiq bir sinovimi eng yomoni hozir sherzod shavkat aka bilan uchrashadi tayyorlab qo'ygan ma'lumotlarni topshiradi shuhratboyvachchaning yo'li ochiladi shu tarzda sherzod o'z qo'llari bilan malikani shuhratga topshiradi bundan ko'ra o'zini jarga uloqtirgani yaxshi emasmi malika uning rangi oqarib ketganini ko'rib yelkasiga qo'lini qo'ydi sizga nima bo'ldi mazangiz bo'lmayaptimi oilamizni qayoqdan taniysiz sherzod qizning mehr ila boqib turgan ko'zlariga qarab yuragi tilka pora bo'lib ketdi nima qilib bo'lsa ham bu vaziyatdan chiqish lozim ha boshimga ozgina og'riq kirdi dadangizning kompaniyasi bilan bir oshnam oldi berdi qilgandi shunda qulog'imga chalingan yuring sizni kuzatib qo'yaman qiz indamay unga ergashdi malika mashinasiga o'tirib ketgandan so'ng ancha vaqt o'rnidan qimirlamay o'ylanib qoldi keyin ishxonasiga yo'l oldi bino tagiga yetganida mashinaga tormoz berdi shavkat akaning haydovchisi boshqarayotgan qora jip endigina bino yonidagi maydonchadan chiqib ketayotgan edi hammasi tushunarli shavkat aka uning qo'ng'irog'ini kuta kuta o'zi ham bog'lana olmay xunob bo'lib oxiri sabri chidamay o'zi qidirib kelgan buncha shoshilmasa boyning ishi bitgan sherzodning ma'lumotlari qo'liga tegishi bilan maqsadiga yetadi lekin papka bilan sherzodning baxti ham boy berilishi hech gap emas jip uzoqlashib ko'rinmay ketishi bilan sherzod matizini maydonchaga olib kirib qo'ydi va zinadan yuqoriga ko'tarildi kirish joyida turgan qo'riqlash xizmati xodimi uni ko'rib ko'zlari chaqnab gapira ketdi bitta ogaxon sizni kutib kutib rosa diqqat bo'ldi hozirgina ketdi ya sizga xat tashlab ketgandi mana sherzod xushlamaygina qog'ozchani oldi unda shunday so'zlar bo'lgandi bu juda muhim soat nechi bo'lishidan qat'iy nazar men bilan bog'laning shavkat akangiz sherzod uchun bu xat mazmuni yangilik emasdi hozir u ikki o't o'rtasida qovrilyapti. hammasini yaxshilab o'ylab ko'rishi lozim ichkariga kirdi yu telefonini elektr tarmog'iga uladi lekin yoqmadi keyin boshini barmoqlari bilan changallab yana uyga cho'mdi bu vaziyatdan chiqish yo'li bormi nahotki u o'z muhabbatiga erishish uchun nohaqlikka yo'l qo'yishi shart bo'lsa bu juda oson ozgina qizarsa da shavkat akaga shubhalari asossiz ekanligini aytadi shuhrat sevinchdan voz kechmaydi o'z Uz o'zidan malika ikkalasining yo'li ochiladi garchi anvarboy qizini qo'shqo'llab tutqazib qo'ymasa da har qalay shunday vaziyatdagina sherzodda qandaydir imkoniyat tug'ilishi mumkin u papkani ochib suratlarga tikildi ikki chetidan ushlab yirtishga chog'landi xona telefoni ezilib jiringladi ko'tarmadi telefon ham qasdma qasd dega uzluksizdi bu odam sherzodni topmasa qo'ymaydi ilojsizlikdan go'shakni qo'liga oldi o'sha şe. shavkat akaning ovoziga kuchli hadik qorishib ketgan edi sherzodjon inim qayerda edingiz sizni anchadan beri qidiryapman hozirgina keldim telefonim o'chib qolgandi endi yoqaman ishlar juda teskarisiga ketyapti moskvadagi mehmonxonam qo'ldan ketishi mumkin gap shundaki men o'sha mehmonxonani garovga qo'yib kredit olganman bu qarz aytarli katta emas mehmonxonaning to'rtdan biriga ham arzimaydi kredit o'g'limning nomidagi firmaga rasmiylashtirilgan bu kredit bo'yicha barcha pullar vaqtida to'langan to'g'rirog'i o'g'lim to'lash uchun pulni uning firmasiga tushirib turganman lekin oxirgi uch oy ichida biror marta pul to'lanmabdi menga jo'natilgan ogohlantirish xatlarining nusxalarini ko'rsatishdi lekin menga bu xatlar yetib kelmagan pul to'lanmagani uchun sud ham bo'lib o'tibdi hozir sud qonuniy asosda mehmonxonamni olib qo'yyapti men buni tasodifan bilib qoldim ertaga to'lovning oxirgi kuni pulni ham topaman lekin muammo boshqa joyda o'g'lim shuhrat ertalabdan buyon yerga kirib ketgandek yo'qolgan telefon javob bermayapti o'rtoqlari ham qayerdaligini bilishmaydi moliyaviy ishlarni bajarish uchun o'g'limning imzosi kerak kelgunimcha ham qidirishdi hozir o'zim ham shaharning tit pitini chiqarib tashladim yo'q hech joyda yo'q ishonchim komil bularning hammasi o'shaning ishi lekin qo'limda birorta dalilim yo'q gaplaringizga qaraganda siz nimanidir bilasiz shekilli sherzodning peshonasidan sovuq ter chiqib ketdi demak marat bilan qiz kuzatilayotganlarni sezishgan va darhol izlarni yo'qotishga kirishganlar balki hozir ular sherzodga ham qasd qilishgandir uning miyasi yashin tezligida ishlab ketdi rejasi amalga oshsa six <imkimai> ham kuymaydi kabob ham marat bilan sevinchni kuzatayotganida shahar chetidagi bu uyga ikki marta kelgandi taxminicha shuhratni ixtiyoriy yoki majburiy ushlab turish uchun bundan qulayroq joy yo'q qizning egri qadam tashlashi va maqsadlari aniq bo'lgandan keyin sherzod maratni avalon mashinasi ortidan shu mahallaga kelganida ishning bu darajada murakkablashib ketishini xayoliga ham keltirmagandi hozir o'zida jur'at topib kelgani bilan aniq pishgan rejasi yo'q hammasi taxminlar va tavakkalchilikka asoslangan agar shuhratni bu yergacha olib kelishgan va ikki kundan buyon saqlashayotgan bo'lsa demak ishga jiddiy kirishganlar lekin ularga qanday qilib xalaqit berish mumkin sherzod mashinasini hovlidan yuz odimcha nariga qo'ydi va salondan chiqmay kuzata boshladi kuzatish va kutishning o'ziga xos bir jihati bor inson avvalo diqqatini bir joyga jam qilib turadi keyin ming urinmasin baribir xayol har tomonga yuguraveradi hozir sherzodning suradigan xayollari juda mo'l muhabbat ummonida qulochkashlab suzib yurgan sururli kunlarning birida malika unga hazil tarzida bir savol bergandi sherzod agar meni boshqa birovga uzatib yuborishsa nima qilasiz sherzod avvaliga hazillashib to'yingiz kuni kuyovingiz bilan mushtlashaman demoqchi bo'ldi yu o'zini tutdi savol gap orasida gap sifatida aytilgan bo'lsa da unda yurakni o'rtab yuboruvchi hazildan haqiqatga yaqinroq hayot sinovi borligi uchun o'yga cho'mib qoldi aslida ham u har qancha zamonaviy va uddaburon yigit bo'lmasin begona buning ustiga juda badavlat oilaning kuyovi bo'lish orzusi orzuligicha qolib ketishi hech keç gap emas o'shanda sherzod qizning samimiy ko'zlariga qarab iltimos meni qiynamang niyatni yaxshi qilaylik deya gapni qisqa qilgandi keyinchalik malika anvar salimovichning qizi ekanligi ma'lum bo'lgach uning shundoq ham arzimas imkoniyatlari yanayam kamayib ketdi kim ham o'zining ortidan kuzatib yurgan yana eng nozik sirlarni biladigan yigitga qizini berardi lekin endi sherzod o'z hayotini malikasiz tasavvur ham qila olmaydigan darajaga yetgan aynan shu hislar uni shu joylarga yetaklab kelgan yagona ilinji malikaning qat'iyatida ota onasini o'z tanloviga rozi qila olishida endi hovli darvozasi tirqishidan mashina chiroqlarining yog'do'si ko'rindi sherzod shosha pisha o'zini panaga oldi hovlining pult yordamida boshqariladigan darvozasi ochildi va maratning avaloni sirg'alib chiqdi katta yo'lga chiqish oldidan bahayvat avtomobil marat oqimga kirib ketish uchun qulay paytni topgunicha bir necha soniya o'tdi avtomobilning old o'rindig'ida o'tirgan ayol sevinchga o'xshamasdi ko'chadagi avtomobil chiroqlarining bir lahza yoritib sherzodning ayolni tanib olishi uchun kifoya qildi sherzod yana hayrat jariga quladi bunisi endi tasodif emas chunki tasodif bu darajada bo'lmaydi avalon oqimga qo'shilib ketishi bilan sherzod matizini g'izillatganicha ularning ortidan tushdi shahar markaziga qarab intilayotgan mashina o'zliksiz ishlaydigan oynavand devorlari tungi chiroqlar kuchi bilan charog'on bo'lib turgan aviakassalardan biri yoniga kelib to'xtadi ular kirib ketishi bilan sherzod oyna yoniga borib poylay boshladi marat uzatgan ikkita pasport xorijniki bittasi yashil rangiga qaraganda milliy pasport edi shiqillatib suratga oldi va bir chetga o'tib fotoapparatdagi suratni kattalashtirib ko'rdi rossiya fuqarosi pasporti demak ikkalasi ham qayoqqadir uchishyapti lekin qayoqqa aviakassa xodimi chiptani pasportning ichiga solib bergani uchun suratga tushirish aniqlashning imkoni bo'lmadi marat pulni to'lab ortiga burildi ikkovlari mashinaga o'tirib yo'lga tushishdi sherzod ularning ortidan qolmadi marat yo'l yo'lakay uyali telefonda gaplashib ketdi tungi kafelardan biri yonidagi daraxtzorga borib to'xtashdi ko'p o'tmay sevinch boshqarayotgan lasetti ularning yoniga kelib to'xtadi marat mashinadan tushdi va sevinchning yoniga keldi ikkovlari ozgina gaplashib turishdi sherzod mashinasidan tushib daraxtlarni oralab ularning yoniga yaqinlashdi sevinch mashinasining orqa o'rindig'idan kodli diplomatni oldi va maratga uzatdi marat raqamlarni terib diplomatni qiya qilib ochdi uning ichida taqib uzilmagan dollar va yevrolar bor edi marat diplomatni taqillatib yopdi va mashinasidagi ayolga uzatdi ayol ham uni ochib ko'rib ishonch hosil qilgandan so'nggina mashinadan tushib sevinchning yoniga keldi va ruschalab gapirdi tongda moskvaga uchamiz pulni o'zim bilan olib ketaman sen borib boyvachchadan xabar ol shunday qilginki ertaga tushdan keyingacha uyg'onmasin biz yetib borganimizdan keyin ota onasiga telefon qilib qayerda ekanligini aytasan bu paytda ish bitgan bo'ladi mening haqqim nima bo'ladi buyog'idan xavotir olma anvardan undirilganning hammasi sening hisob raqamingga tushadi moskvaga yetib borgandan keyin hisob kitob qilamiz kafolat sifatida ertaga bankka o'zing bor mana ishonchnoma bunisi esa hisob raqamimdagi mablag' to'g'risidagi ma'lumotnoma pulni o'zing ko'chirasan bankdagilarni ogohlantirib qo'yganman bu senga olingan chipta endingga kechqurun moskvada maratning kvartirasida ko'rishamiz shuhratni nima qilay nima qilarding bugun oxirgi marta ko'nglini ovla muhimi ertaga tushgacha banklarda ish to'xtaguncha sendan ajralmasa bo'lgani haligindan ko'proq ber muhabbati yana bir sutkaga yetsa kifoya ertaga tushdan keyin qayoqqa ketsa ketaversin keyin hech narsa qila olmaydi sendan shubhaayaptimi yo'q aksincha mendan umuman ajralgisi kelmaydi ayol jarangdor ovozda kuldi ishqilib o'zingni ham ishqing ketib qolmadimi bizni oldinda bulardan ham kattaroq boyvachchalar kutib turibdi men undiradiganimni undirdim endi yangi o'ljalarni surishtiraversam bo'ladi moskvada ozroq dam olganingdan keyin astanaga uchasan u yerda yana bir yigit bilan tanishishing kerak sherzod mashinasiga minib qo'llari titragancha telefondagi ro'yxatni titkilay boshladi anvar salomovichning raqamini topib yashil tugmani bosdi uzun chaqiriq tovushlari go'yo qulog'ini teshib yuborgudek bo'lar yuragi dukullab urardi oltinchi chaqiriqdan keyin yani anvar salomovich go'shakni ko'tardi i̇şte eshitaman anvar aka bu men sherzodman sizga muhim gapim bor anvar aka tanib turgan bo'lsa da xotini yonidaligi uchun gapni burdi ish masalasida ertaga qo'ng'iroq qiling hozir dam olyapman zarur bo'lsa o'zim bog'lanaman go'shak qo'yildi sherzod o'zini qo'yarga joy topa olmay qoldi bu paytda sevinch lasettiga minib tushdi sevinch o'n olti qavatli uylardan birining yonida to'xtadi ba, va kirib ketdi sherzod uning ortidan kirmoqchi bo'lganida telefoni jiringladi anvar salomovich qo'ng'iroq qilayotgan edi sherzod ortiga qaytib mashinaga o'tirdi va go'shakni ko'tardi sherzod ukam tinchmisan kenaying yonimda edi gaplasha olmadim anvar aka uzr juda zarur gap chiqib qoldi bu ikkimiz uchun ham muhim ayting chi jasmin xonim bilan shu kunlarda kattaroq oldi berdi qilganmisiz nima gap o'zi tinchlikmi iltimos savolimga javob bering sherzod mashinaning old oynasi orqali ko'p qavatli uyning chiroqlariga bo'ynini cho'zib tikilgancha so'radi hali bu uydan sevinchning izini topishim kerak jasmi xonim bilan shaxsiy munosabatlarimizdan tashqari o'zaro biznesimiz ham bor shuning uchun oldi berdi bo'lishi tabiiy kuni kecha yangi dastgohlarga buyurtma berdim bir oy ichida yetkazib kelish kerak qancha pul bergansiz buning senga aloqasi yo'q mening biznes sirlarim nega seni qiziqtirib qoldi gap shundaki shavkat akaning o'g'li shuhratning sevgilisi ortida ham jasmi xonim turibdi anvar akaning ovozi jadallashdi nimalar deyapsan bergan pullaringiz qora diplomatda dollar va yevro aralashmidi ha ha ko'kidan besh yuztaga hisoblab naqd qilib berganman sen bularni qayerdan bilding hoziroq yetib kelmasangiz pulingizdan ayrilasiz sherzod unga jasmin xonim va marat yashayotgan hovlining manzilini tushuntirdi go'shakni qo'ygandan so'ng sevinchni qidirib u kirib ketgan padezga kirdi shu padezning o'zida o'ttiz ikkita kvartira bor endi uni qanday qilib topadi yechim kutilmaganda topildi liftning yuqorisidagi olti raqami tagida chiroq yonib turardi demak oxirgi marta oltinchi qavatga chiqilgan sherzod buni tasdiqlab olish uchun 6 qavatga piyoda chiqdi va lift tugmasini bosdi Qo'sh qo'shtavaqali eshik shaqillab ochildi lift haqiqatan ham shu qavatda chaqiriqni kutib turardi bu qavatda ikkita kvartira bor sherzod qizil ranga bo'yalgan temir eshikka quloq tutdi yosh bolalarning yugurib o'ynayotgani ovozi eshitildi demak bu xonadon emas oq eshik ortida esa umuman ovoz eshitilmadi sherzod eshikdagi qulfga e'tibor berdi o'zidagi asboblar bilan bu eshikni ochish hech gap emasdi bir ko'ngli shavkat akani chaqirib unga bor gapni aytib eshikni ko'rsatib qo'ymoqchi ham bo'ldi lekin o'zining rejasi chippakka chiqishini o'ylab bu fikrdan qaytdi sherzod shuhratni bu yerdan bir o'zi olib chiqishni unga bor gapni tushuntirib malika ikkilarining munosabatlarini ham bildirib qo'ymoqchi edi pastga tushib noutbugini yoqdi va klaviaturani taqillatganicha manzil bo'yicha uy telefoni raqamini qidira boshladi topib qo'ng'iroq qildi uchinchi chaqiriqdan so'ng go'shak ko'tarildi va sevinchning ovozi eshitildi alo sherzod oldindan o'ylab qo'ygan gapini aytdi do'kon qorovuliman ikki yuz o'n beshinchi raqamli lacetti siznikimi yo'lni to'sib turibdi yuk tushirmoqchi edik uyning narigi yonidagi stoyankaga de olib borib qo'ysangiz 5 daqiqada tushaman. Xo'p. sherzod go'shakni qo'ydi yu tepaga qarab yugurdi u zinadan chiqib poylab turganda sevinch eshikni ochib chiqdi va o'zi qulflanadigan eshikni itarib yopib lift tomonga ketdi lift pastga sho'ngqiganiga ishonch hosil qilgan sherzod mushukdek chaqqonlik va ehtiyotkorlik bilan eshik yoniga bordi uning ixtiyorida ko'pi bilan o'n daqiqa vaqt bor ochqichni tiqib bir burashdayoq eshik shiqillab ochildi ichkariga kirdi ikki xonali xonadon juda shinam edi yotoqxonadagi divanda shuhrat yarim yalang'och bo'lib uxlab yotardi sherzod uni turtib uyg'ota boshladi shuhrat turing tezroq shuhrat ko'zlarini qiya ochdi u nimaningdir ta'sirida qattiq mast edi ko'zlarini ochgan bo'lsa da voqelikni anglab yetmadi va yana yumib oldi sherzod uning qo'lidan ko'tarib yelkasiga oldi va sudragancha eshik tomon yo'naldi shuhrat mastona gapirdi kimsiz nima istaysiz mendan sevinch shuhrat o'zingizni tuting gapimni eshityapsizmi zudlik bilan bu yerdan ketishimiz kerak ketmayman hech qayoqqa borishni istamayman sen ham dadamning yugurtaklaridanmisan qo'yvor meni ko'zimdan yo'qol shuhratning ovozi juda past shivirlagancha arang gapirar qarshilik qilishga urinar lekin sherzodning baquvvat qo'llari uni mahkam tutib olgandi sherzod yigitni yelkasiga opichlab chiqdi eshikni qulflab zina tomon yo'naldi <imitation> ming azobda pastga tushib shuhratni mashinasiga o'tqazdi va padez tomonga qaradi sevinch kalit o'ynatganicha padezdga kirib ketayotganida sherzod mashinasini yurgizib ketdi ishxonasi yoniga borib do'kondan muzdek suv sotib oldi va shuhratning yuziga sepdi shuhrat seskanib ko'zlarini ochdi atrofga alanglab mashinadan tushishga urindi shoshilmang o'sha sevgilingizning yoniga borishga ulgurasiz kimsiz nima istaysiz mendan besh daqiqa vaqt bersangiz hammasini tushuntirib beraman avval manavini eshiting anvar salomovich ikki yigiti bilan sherzod tushuntirgan manzil bo'yicha o'sha hovlini topib borishgan bir paytda tun yarmidan oggan marat bilan jasmin avalonni o'chirganlaricha shahar markaziga qarab ketishayotgandi sherzod bilan suhbat chog'ida kayfi uzil kesil tarqalib bo'lgan shuhrat eshitganlari va o'z nazdida pok muhabbatga nisbatan qilingan xiyonat ta'sirida boshini changallab turardi ayniqsa marat bilan sevinchning suhbatidan keyin asabiylashganicha o'rnidan turib ketdi va sherzodga dedi hammasi tushunarli men sevinch bilan ko'rishishni istamayman uning ko'zlariga qarab aytadigan ikki og'iz gapim bor sherzod yaxshi biladi xiyonatga uchraganlar o'zlariga ozor berganlar bilan yuzma yuz ko'rishish hammasi uchun hisob berishni talab qilishni istaydilar go'yo xiyonat qilguvchi oyoqlarga yiqilib kechirim so'raydiyu deydi g'urur bilan kechirmaydigandek lekin bu ishni o'zga ep ko'rganlarga biror so'z ta'sir qilishi dargumon u qizga sizning gaplaringiz kor qilmaydi buyog'ini endi dadangizga qo'yib beraverganingiz ma'qul yordam bermoqchi bo'lsangiz men bilan yuring bo'lmasa o'zim ketaveraman shu ahvoldaya Şirzad, mana bularni kiyib oling sherzod doim mashinasida olib yuradigan sport kiyimini shuhratga uzatdi ikkovlashib yo'lga tushishdi yana o'sha oq eshik oldiga borishdi men o'zim kirib chiqaman iltimos aralashmang sherzod yelkasini qisgancha padezdda qoldi shuhrat kirib borganida marat sevinchga qarab baqirayotgan edi bitta so'takni tutib turolmadingmi qanday qilib ketib qolishi mumkin o'zi keta olmasdi kimdir yordam bergan bo'lsa kerak ular ishning bu darajada teskari ketganidan asabiylashib turganlarida o'zi qaytib kirib kelgan shuhratni ko'rib sevinch ham marat ham bir lahza kalovlanib qolishdi birinchi bo'lib qiz o'ziga keldi shuhrat jonim men sizga hammasini tushuntirib beraman bu kishi kursdoshim marat o'chir ovozingni qanaqa kursdoshing ekanligini yaxshi bilaman bunaqa holatlarda nima qilishni yaxshi biladigan marat istehzo bilan gapirdi bilsang juda yaxshi endi yana bir kungina oshiqlik qilib tur sen o'rtaga suqilma men sevinch bilan orani ochiq qilgani keldim shuhrat lasettining stol ustida turgan kalitini oldi va cho'ntagiga tiqdi mashinani senga yangi o'ynashing olib bersin bo'yningdagi isming o'yib yozilgan olmosni ham yech Xayf senga bunday sovg'a shuhrat shah bilan qo'llarini oldinga cho'zib sevinchga yaqinlashdi lekin yetib bora olmadi maratning mushti uni yerga qulatdi shuhrat yerga yiqilganida labidan qon sizib chiqdi alam bilan og'riq ta'sirida bo'ralab so'kindi keyin o'rnidan turib maratga tashlandi lekin marat uchun shuhrat bilan olishish suvarakni chertib uchirib yuborish bilan teng edi yelkasiga tushgan zarbadan shuhrat bu safar sevinchning oyoqlari tagiga yiqildi qiz egilib uni o'rnidan turg'izishga urinmagani ketmagandek zaharli jilmayib qo'ydi va maratga dedi o'zining bir mushtlik holi boru dimog'i osmonda ya bo'ldi qil o'lib qolsa uvoliga qolmaylik endi buni ertalabgacha bog'lab qo'yish kerak otasiga xabar berganligi aniq hali zamon yugurtaklari bilan yetib keladi buni endi boshqa joyga olib borish kerak agar ertaga kechgacha qo'ldan chiqib ketsa ish pachava bo'ladi shuhrat bu gaplarni eshitib turgan bo'lsa da biror qarshilik qilishga ojiz labidan sirqirab oqayotgan qon og'zini tahir qilib tashlagan edi marat uning yelkasidan ko'tarib qo'llarini qayirdi o'zingni bos boyvachcha menga sening joning kerakmas lekin bersang, o'z joningga o'zing qasd qilgan bo'lasan sevinch ketdik bu yerdan sherzod xonaga otilib kirganida hali nima qilishini o'zi ham bilmas muhimi shuhratga hozir yordam bermasa bo'lmasligini tushungan edi u yugurib kelib maratning ko'kragini mo'ljallab tepdi kutilmagan zarbadan marat gandiraklab ketsa da yiqilmadi uning qo'lidagi shuhrat gursillab polga quladi marat o'zini o'nglab olguncha sherzod uning yuzini mo'ljallab musht tushirdi lekin marat chap berdi va sherzodning qo'lini qayirib tirsagi bilan yuziga qattiq turtdi keyin oyog'ini chalib yiqitmoqchi bo'ldi sherzod ham anoyilardan emasdi munkib ketayotganida maratning boldiriga tepdi og'riqning zo'rida marat tizzalab o'tirib qoldi va ruschalab so'kina ketdi eshik ochilib jasmixonim kirib keldi sherzod unga qarayotganida bir lahza xayoli qochdi marat aynan shu paytdan foydalandi va sakrab turib yelkasi bilan sherzodni urib yiqitdi kuchning zo'ridan <laughs> shuhratning yoniga yumalab tushgan sherzod ustma ust tushayotgan tepkilardan himoyalanish uchun yuzini mushtlari bilan to'sib oldi ko'ksiga tushgan peshonaning zarbidan keyin dunyo chirpirak bo'lib ketgandek bo'ldi ko'z oldida chaqnagan chaqin nigohini qamashtirib tashladi tuman tarqalgandek ochilayotgan manzarada avval shavkat aka bilan anvar salomovich keyin to'rtta barzangi yigit ularning ortidan og'zi va ko'zlariga qaraganda chinqirib o'zi tomon otilayotgan malikani ko'rdi u tushlik qilish uchun kirgan chog'ida telefoni jiringladi shuhrat qo'ng'iroq qilayotgan edi sherzod qayerdasiz anhor bo'yidaman qorinning ko'nglini ovlash uchun tamaddi qilishga kirgandim hozir yetib boraman ikkovlashib chaqchaqlashgancha ovqatlanishdi keyin shuhrat maqsadga ko'chdi hozir notariusga boramiz tinchlikmi borganda bilasiz bordilar sherzodga shartnoma tutqazishdi unda shuhratga tegishli lacetti avtomobili sherzodga hadya qilinayotgani yozilgan edi sherzod imzo chekmay shuhratning ko'zlariga tikildi faqat yo'q demang xafa bo'laman e'tirozga o'rin qoldirmadi shuhrat sherzod jilmayib qo'ydi yo'q deb aqlimni yebmanmi bu mashina avval boshqa birovga sovg'a qilingandiku qanday qilib rasmiylashtiryapsiz deb so'ramoqchi edim shu joyida aqlim ishlab ketib faqat ishonchnoma orqali bergandim o'sha şey, ishonchnomani hozirgina yirtib tashladim mashina endi sizniki qulluq bo'lsin to'yda xizmatning kattasini o'zimga yuklaysiz sherzod endilikda qalin do'stiga aylangan shuhratning yelkasidan quchdi tashqariga chiqqanlarda anvar salomovich bilan shavkat aka yetib kelishdi anvar salomovich uning qo'liga bir dasta qog'oz uzatdi bu yerda uch yuzta taklifnoma qarindosh urug'laringga tarqatarsan yetmasa yana beraman yetadi endi bir savolimga javob bering birinchi uchrashuvimizdayoq qanday qilib mening isimga tushgandingiz anvar salomovich yoyilib kuldi esingdami kelinoyingdan oldin yoningga bir qiz borgandi sherzod peshonasini ushlab qoldi ha yigitini kuzatishni iltimos qilgan qiz stol ostiga telefonini tushirib yuborgandek qilgandi demak mikrofon o'rnatib ketgan ekanda anvar salomovich ayyorlik bilan kulib turardi topding kelinoying senga telefon qilganini tasodifan eshitib qolib undan oldinroq o'sha qizni jo'natgandim xullas o'sha sho'xliklarning hammasi sal qoldi boshimga yetishiga yaxshiki hushyorlik qilibsan bo'lmasa ham puldan ham obro'dan ayrilardim buyog'ini eshit gap mundoq endi sen mening kuyovimsan shu kungacha nima ish bilan shug'ullanganingni malikaga aytmay yaxshi qilibsan bu ishlar bizga yarashmaydi bundan buyon yangi korxonani boshqarasan men esa boshqa nojo'ya qadam bosmayman oilamga sadoqatli bo'laman shavkat aka gapga aralashdi biz endi anvarjon bilan dam olamiz hammasi siz yoshlarning qo'lingizga o'tadi endi shuhrat do'stingizga ham ayting birortaning qulog'ini tishlasin shuhrat qizarib javob berdi xorijga o'qishga ketaman birorta negr olib kelsammikan hammalari sharaqlab kulib yuborishdi ikki ming o'ninchi yil kitob nihoyasiga yetdi